insonni haqiqatan Bismillahirrohmanirrohim. Biz insonni haqiqatan layning javhiridan yaratdik. Ondan uni bir puxta qarorgoh, ya'ni bachidanda joylashgan abi ma'ni qildik. Ondan abi ma'nini laxti qonga aylantirdik. Ondan laxti qonni bir parcha go'shtga aylantirdik. Ondan parcha go'shtni so'ngakka aylantirdik. Ondan so'ngakka go'sht qo'ndirdik. Ondan uni jon kirgizib boshqa maxluqqa aylantirdik. Eng mahir yaratquchi Allah hikmat va qudrat jihatdan ulug'dir. Ondan sizlar cho'qim o'lisizlar. Ondan sizlar haqiqatan qiyomat kuni qabranglardan turg'izilasizlar. Mü'minin suresi 12, 13, 14, 15, 16 ayet to'g'risida. Allah Taala'nın Adem aleyhisselamni tuproqdan va uning avlodlari bo'lgan insonlarni bir tamcha suvdan bosqichma-bosqich taraqqiy qildirib yaratishni o'zining borligiga pokit qilganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda insonni qandoq yaratganligi haqida so'z boshlab, insonlarning dadisi Adem aleyhisselamni qarlaydan yasilib, shaklga kirgizilgan quruq laydan yaratganligini bayon qildi. İbn Jarir Adem aleyhisselam laydan yaratilganlik uchun lay deb ataldi dedi. Qatada Adem aleyhisselam laydan yasilib chiqildi dedi. Bu oyatning oshkora ma'nosidir va shundaqla oyatning bosh oyog'iga berilgan munosib ma'nidir. Chunki Adem aleyhisselam qarlaydan yasilib, shaklga kirgizilgan quruq laydan yaratildi. Layning asli moddasi tuproqdir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Allah Taala'nın sizlarni to'proqdan yaratganligi, ondan sizlarning inson bo'lib zaminda tarilib yurishinglarga Allohning kamoli qudratini ko'rsatadigan alomatlaridandir. Rum surasi 20-oyat. İmam Ahmad Abu Musa'dan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki Allah Taala Adem alayhissalomni zaminning hamma yerlaridan yig'ib olgan bir siqim to'pidan yaratdi. Şoň Adem alayhissalomning avlodi ularning to'psi ilingan zaminga qarta tanlarining ranglari qizil, oq, qora va yoki bularning birisiga moyil tabiatidagi eski yoki yaxshisi va yoki bu ikkisining birini tartgan keladi. Bu hadisni Abu Davud va Tirmizi mo shuningdek rivoyat qildi. Ondan uni bir puxta qarorgoh, ya'ni bachidanda joylashgan abi ma'ni qildik. Bu oyatdagi uni degan almash muayyan bir insonni ko'rsatmasdan, balki inson jinsini ko'rsatdi. Allah Taala insonni yaratishni laydan boshlaganligini bayon qilib mundaq dedi. Dastlabda insonni, ya'ni insonlarning otasi Adem alayhissalomni laydan yaratdi. Ondan ularning naslini arzimas suvning javhiri, ya'ni ma'nidan yaratdi. Secde suresi 7-8 ayet. Yani onun neslini aciz ma'nidan yaratdi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Sizlarni biz aciz ma'nidan yaratmadikmi? Uni biz ma'lum vaqtgacha, ya'ni tug'ilg'icha puxta aramgoh, ya'ni bachidanda qildik. Biz uni abi ma'nidan yaratishga qodir bo'ldik. Biz uni eng chiroyli shaklda yaratishga nima degan yaxshi qodir bo'lg'uchimiz. Mursalat surasi 20-oyatdan 23-oyatgacha. Ya'ni ma'ni bir holatdan yana bir holatga va bir shakldan yana bir shaklga yo'tkilib, mustahkam bir inson qilinib bo'lguncha biz uni uningga tayyorlangan onaning bola yotqisida qildik. Ondan abi ma'nini laxt qonga aylantirdik. Abi ma'ni bo'lsa, erlarning umurtqa so'ngki va ayollarning ko'ksidagi so'ngaklarining orasidan kuch bilan itilib chiqadigan suvdir. Bu suv qizil bir laxt qonning shakliga aylandi. Ikrama qizil bir qonga aylandi dedi. Ondan laxt qonni parcha go'shtga aylantirdik. Ya'ni u hech qanday shakl kirmagan bir parcha go'shtga aylandi. Ondan parcha go'shtni so'ngakka aylantirdik. Ya'ni biz uni bosh, qo'l, put, so'ngak, pay va tomirlari bor shaklga kirgizdik. Ondan so'ngakka go'sht qo'ndirdik. Ya'ni so'ngak, pay va tomirlarni yepish va ularni chingitish uchun u shaklga go'sht qo'ndirdik. Ondan uni jon kirgizib, boshqa maxluqqa aylantirdik. Ya'ni ondan biz uningga ruhni puldiq. Shuning bilan u anglash, ko'rish, bilish va harakat qilish iqtidori bor bir maxluqqa aylandi. Eng mahir yaratquchi Allah hikmat va qudrat jihatdan ulug'dir.
Andın u can kirgizib boshqa maxluqqa aylantirdik. Andın uni can kirgizib boshqa maxluqqa aylantirdik. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida biz ma'nini toki u bola bo'lib tug'ilgan qadar bir holatdan yana bir holatga yo'tkaymiz. U bovoq holatida tug'iladi. Andın kichik bola holatiga taraqqiy qiladi. Andın balog'atga yetadi. Andın yoshlik davri keladi. Andın yosh quramiga to'ladi. Andın qirishga boshlaydi. Andın nihoyatda qirliq holatiga kirdi deganlikni rivoyat qildi. İmam Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Haqiqatan sizlarning biringlarning yaratilishi mundaqdir. U onasining qo'rsqida 40 kun sperma holatida turg'iziladi. Ondan 40 kun laxtqon holatida turg'iziladi. Ondan 40 kun bir tishlam go'sht holatida turadi. Ondan bir farishta avatilib uningga jon kirgizadi. Rizqini, ajlini, amalini va baxtlik yoki baxtsiz bo'lganligidan iborat 4 so'zni yozishga buyuriladi. Uningdan boshqa iloh bo'lmagan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, sizlarning biringlar ahli jannatning amalini qilib, toki uning bilan jannatning orliqi bir gaz qolganda, uningga putuligini ilgari kelib ahli do'zaxning amalini qildi da do'zaxga kirdi. Sizlarning biringlar ahli do'zaxining amalini qilib, toki uningga bir gaz qolganda, uning putuligini ilgari kelib ahli jannatning amalini qildi da jannatga kirdi dedi. Eng mahir yaratquchi Allah hikmet ve kudret cihette ulug'dur. Yani Allah Taala aciz bir suni bir haletin yani bir haletke, bir şekilden yani bir şekilge aylandırıp, onundan beceri mükemmel bir adam yaratqanligini bayan qilib bo'lib, yuqoridagi söz bilan o'ziga o'zi madiha o'qidi. Andın sizler çoqum ölüsüler, yani yo'q yerden yaratilib tug'ilgandan keyin yani ölüsüler. Andın sizler hakikaten kıyamet günü qabranglardan turg'izilsizlar, yani bir qitim barliqqa keltirilsizlar. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Andın Allah ularni qiyomat kuni qayta paydo qiladi. Ankabut surasi 20-oyatning bir qismi. Yani bu qayta paydo qilinish barliq ruhlar tanlariga qaytadigan qiyomat kunida bo'ladi. O kunda hamma insonlardan hisob ilinib, her bir kishiga uning qilmishiga qarab, agar qilmishlari yaxshi bo'lsa, to'liq mukofot, yomon bo'lsa, to'liq jazo beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan sizlarning ustonlarda 7 qavat osmonni yaratdik. Biz maxluqotdan g'ofil emasmiz. Mü'minun surasi 17-oyat to'g'risida. Allah Taala'nın osmonlarni yaratganligi to'g'risida. Allah Taala yuqorida insonlarni yaratganligini bayon qilib o'tgan edi. Uning orqasida 7 osmonni yaratganligini bayon qilishga boshladi. Allah Taala ko'pincha hollarda 7 osmon va zaminni yaratganligi bilan insonlarni yaratganligini bir yerda keltirib bayon qiladi. Allah Taala tövendiki oyatida shunday keltirdi. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. G'afir surasi 57-oyat. Payg'ambar alayhissalomning har juma kuni bomdod namozida o'qiydigan surasi bo'lgan Sayzi surasida shuningdek bayon qilinib keldi. Allah Taala bu suraning beshida osmon zaminlarni yaratganligini, undan insonlarning dadasi Adam alayhissalomni laydan yaratganligini bayon qildi. Bu surada ya'ni ulardan boshqa qiyomat kunining ahvollari, u kunda bo'ladigan mukofot jazolarmi bayon qilingan. Biz haqiqatan sizlarning ustonlarda, ya'ni 7 qavat osmonni yaratdik. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. 7 osmon, zamin va ulardagi maxluqotlar Allohni pok deb biladi. G'afir surasi 57-oyat. Sizlar ko'rmadinglarmikin? Allah qandoq qilib 7 osmonni birining ustida birini qilib yaratdi. Nuh surasi 15-oyat. Allah 7 osmonni yaratib, zaminni osmonlarga o'xshash, ya'ni 7 qilib yaratdi. Allah'ның əmri ularning orasida joriy bo'lib turdi.
Sizlarga buni bildirishim Allohning hammaga qodir ekanligini va Allohning hamma narsani to'liq biladiganligini bilishinglar uchundir. Taloq surasi 12-oyat. Shuningdek, bu oyatda shunday dedi: Biz haqiqatan sizlarning ustonlarda 7 qavat osmonni yaratdik. Biz maxluqotdan g'ofil emasmiz. Ya'ni Alloh taolo zaminga kirib ketadigan, zamindan chiqadigan, osmondan tushadigan va osmonga o'rlab chiqib ketadigan narsalarni bilib turg'uchidir. Sizlar qayerda bo'lmanglar, Alloh taolo sizlar bilan birga. Alloh taolo qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Osmon yana bir osmonni, zamin yana bir zaminni dalda qilib, Alloh taolodan o'zini yo'shirib qola olmaydi. Alloh taolo tog'ning cho'qqisidagi va dengizning tagidagi narsalarni bilib turg'uchidir. Alloh taolo tog'lardagi, do'nglardagi, qumlardagi, dengizlardagi, cho'llardagi va daraxtlardagi narsalarning sonini bilguchidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: G'aybning xazinalari Allohning dargohidadir. Uni faqat Alloh biladi. Quruqlikdagi, dengizdagi narsalarning hammasini Alloh biladi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan biror simi yo'q. Mayli qorong'u yer ostidagi bir dona uruq bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yoziqliqdir. An'am surasi 59-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz bulutdan hojatga qarab yomg'ir yog'dirdik. Uni zaminda to'xtatdik. Uni quritishga albatta qodirmiz. Shu yomg'ir bilan sizlarga xurmo bog'chilari va uzum bog'chilarini yetishtirib berdik. Sizlar uchun u bog'larda nurg'un mevalar bor. Ulardan yeysizlar. Shu yomg'ir bilan Tur Sinodan chiqadigan zaytun daraxtini o'stirib berdik. Undan may chiqadi. Yeguvchilar nollarini shu may bilan maylaydi. Chorvalarda haqiqatan sizlarga ibrat bor. Ularning qo'rqidagi narsalar, ya'ni sutlar bilan sizlarni sug'uramiz. Ularda sizlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Ularning go'shini yeysizlar. Ular, ya'ni to'gilar va o'kizlar bilan quruqlikda, kema bilan dengizda yuk to'shaysizlar. Sura Mu'minun 18, 19, 20, 21, 22-oyat to'g'risida. Alloh taolaning yomg'ir, o'simlik, dal-daraxt va to'rt putliq hayvonlarni yaratganligi to'g'risida. Biz bulutdan hojatga qarab yomg'ir yog'dirdik. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda yomg'irni yog'dirib berganligidan iborat bandalariga bergan sanab bo'lmaydigan ne'matini bayon qiladi. Alloh taolo yomg'irni uningga bo'lgan hojatga qarab tushirdi. Uni zaminlarni va uylarni vayrona qiladigan darajada jiq yoki ziroatlarga va mevalarga yetishmaydigan darajada oz tushirmadi. Alloh taolo yomg'irni uning bilan yerlarni sug'urish, ichish va uningdan boshqa ishlar uchun foydalanishda ularning hojatlariga qarab tushirdi. Hatta Misr zaminidek suvni ko'p ichadigan va lekin tuproqi ustiga yomg'irning yog'ishini ko'tarolmaydigan zaminga Alloh taolo suvni boshqa shaharlardan keltirib berdi. Mundaq zamin bir narsa unmaydigan zamin deb ataladi. Masalan, Misr zaminiga Alloh taolo Nil daryosining suyini keltirib berdi. Nil daryosining suyi Habashistondan keladigan bo'lib, Habashistonda yomg'ir yog'adigan fasllarda Nil daryosining suyi Habashistondan seriqlarni eqitib kelib, Misrliklarning ziroat terishi uchun Misr zaminiga tashlaydi. Chunki Misr zamini tuzliq bo'lib, ziroatning unishiga ziyonli bo'lgan sho'r o'rlab turadi. Shafqatlik hamma narsani bilib turuvchi mehribon va gunohlarni kechiruvchi zot Alloh taoloni hamma kamchiliklardan pok deb taniymiz. Uni zaminda to'xtatdik. Ya'ni yomg'ir bulutdan ko'chgan hamon uni zaminda to'xtatdik. Biz zamindan yomg'irni sumirib olib, ondan uni ustidagi o'simliklarga yetkazib beradigan qobiliyatni qildik. Uni quritishga albatta qodirmiz. Ya'ni mubodo biz yomg'ir yog'dirmaslikni xohlagan bo'lsak, albatta uni qilatdik. Mubodo biz yomg'irni sizlarning ustonlarga yog'dirmay, sho'rliq yerlarga va cho'l bayovonlarga yog'dirishni xohlagan bo'lsak, albatta shunday qilatdik. Mubodo biz yomg'irni ichish yoki yerlarni sug'urish uchun foydalangan bo'lmaydigan tuzliq qilatishni xohlagan bo'lsak, albatta shunday qilatdik. Mubodo biz yomg'irning zaminga tushmay, osmonga qaytib chiqib ketishni xohlagan bo'lsak, albatta shunday qilatdik. Mubodo biz yomg'irni zaminga tushganda, uning sizlar bora olmaydigan va foyda olmaydigan yerlarga eqib ketishini xohlagan bo'lsak, albatta shunday qilatdik.
Lekin Alloh taolo rahmat va marhamat qilib, sizlarga osmondan nihoyat tatliq suv tushirib, uni zaminda to'xtatib berdi va uni yerlarga singdirib buloqlarni paydo qildi. Shuning bilan ziroatlar va mevalar sug'uriladigan buloqlar va eriq o'stanglar barliqqa keldi. Sizlarmi mollaringlarmi shu suvdan ichisizlar. U suv bilan yuvinasizlar va poklanasizlar. Bizlarga bergan bu ne'matlar uchun Alloh taologa minglarcha shukrlar bo'lsin. Shu yomg'ir bilan sizlarga xurmo bog'chilari va uzum bog'chilarini yetishtirib berdik. Ya'ni sizlarga osmondan tushirilgan yomg'ir orqali xurmolik va uzumlik chiroyli bo'stonlik bog'larni barpo qilib berdik. Uzum va xurmo arablar yaxshi ko'radigan mevalar edi. Shuningdek Alloh taolo har bir yurt kishilariga shukronasini aytib bo'lolmaydigan darajada ular yaxshi ko'radigan mevalarni berdi. Sizlar uchun u bog'larda nurg'un mevalar bor. Ya'ni sizlar uchun u bog'larda mevalarning hamma turlari bor. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Alloh sizlarga shu yomg'ir bilan ziroatlarni o'stirib beradi. Zaytun, xurmo, uzum va turli mevalarni o'stirib beradi. Nahl surasi 11-oyatning bir qismi. Ulardan yeysizlar. Ya'ni sizlar u bog'larning ko'rkam va chiroyligligiga qarab huzurlanasizlar va uning mevalaridan yeysizlar. Shu yomg'ir bilan Tursinadan chiqadigan zaytun daraxtini o'stirib berdik. Tursina bir tog'ning ismidir. Ba'zi olimlar u tog'da daraxtlar bo'lganligi uchun Tursina deb ataldi. Mubodo uningda daraxtlar bo'lmagan bo'lsa tog' deb ataladi, dedi. Alloh taolo rostni bilguchidir. Tursinada Alloh taolo Musa alayhissalomga so'z qilgan tog' bo'lib, u va uning atrofi tog'larda zaytun daraxtlari bor. Uningdan moy chiqadi. Yeguvchilar nonlarini shu moy bilan maylaydi. Ya'ni uningdan yeguvchilar nonlariga qo'shib yeyish uchun foydali bo'lgan moy va zaytunlar chiqadi. Abdi ibn Humayd Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar nonlaringlarni zaytun moy bilan yanglar, chunki u moy barakatli bir daraxtdan chiqadi. Bu hadisni Tirmiziy va Ibn Majah rivoyat qilgan. Chorvalar haqiqatan sizlarga ibrat bor. Ularning qo'rsqidagi narsalar, ya'ni sutlar bilan sizlarni sug'uramiz. Ularda sizlar uchun nurg'un manfaatlar bor. Ularning go'shtini yeysizlar. Ular ya'ni to'ga va o'kizlar bilan quruqlikda, kema bilan dengizda yuk to'shaysizlar. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda 4 putli hayvonlarda bandalari uchun nurg'unlagan foydalanish yo'llarini qilganligini bayon qiladi. Ular bo'lsa bandalarning bu hayvonlarning mayoq, tezak va qondan ayrilib chiqqan sutlarini ichishlari, go'shtlaridan yeyishlari, yo'nlari, tevitlari va tuklaridan to'qilgan kiyimlarni kiyishlari, ularning ustiga minishlari va yuk taqillarini ularga ortib yiroq yerlarga ilib berishlaridir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: ular yuk taqillaringlarni sizlar jafo mushaqqat bilan aron yetib bora oladigan joylarga ko'tarib boradi. Sizlarning Parvardigoringlar sizlarga haqiqatan shafqatlidir va mehribondir. Nahl surasi 7-oyat. Ular bilmamdiki, ular uchun hayvonlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular u hayvonlarning ba'zisini minadi, ba'zisini yeydi. Ular shu hayvonlardan foydalanadi va sutlarini ichadi. Ular Parvardigorning bu ne'matlariga shukr qilmamdi. Yasin surasi 71, 72, 73-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Nuhni qavmga payg'ambar qilib avatdik. Nuh aytdi: "Ey qavmim, yolg'iz Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'q. Allohning azobidan qo'rqmamsizlar." Uning qavmidagi iymonsiz kattalar aytishdi: "Bu faqat sizlarga o'xshash bir insondir. U sizlardan ustun bo'lib olmoqchi. Agar Alloh payg'ambarni avatishni xohlasa edi, albatta farishtalarni avatadi. Bundaq so'zni burunqi ota-bobolarimizdan anglagan emasmiz. U faqat bir majnundir. Sizlar uni bir mezgil kutinglar." Sura Mu'minun 23, 24, 25-oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom va uning qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo Nuh alayhissalomni, uning qavmlarini Alloh taolaning qattiq azobidan, Alloh taologa sherik keltirgan, buyruqiga qarshilik ko'rsatgan va payg'ambarlarini inkor qilganlardan oldigan intiqomidan ogohlantirish uchun payg'ambar qilib avatgan vaqtdagi ahvoldan xabar berib mundaq deydi:
Biz haqiqatan Nuhni payg'ambar qilib avatdik. Nuh aytdi: "Ey qavmim, yolg'iz Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'q. Allohning azobidan qo'rqmamsizlar." Ya'ni sizlar Alloh taologa sherik keltirishdan qo'rqmamsizlar. Bu chaqda ularning javobi mundaq bo'lgan edi. Uning qavmidagi iymonsiz kattalar aytishdi: "Bu faqat sizlarga o'xshash bir insondir. U sizlardan ustun bo'lib olmoqchi." Ya'ni bu payg'ambarlikni da'vo qilish bilan sizlardan ustun va katta bo'lib olmoqchi. Bu sizlarga o'xshash odamdir. Undoq bo'lgan ekan, vahiy sizlarga kelmasdan qandoq bo'lib buningga kelsin? Agar Alloh payg'ambar avatishni xohlasa edi, albatta farishtalarni avatadi. Bundoq so'zni burunqi ota-bobolarimizdan anglagan emasmiz. Ya'ni ular mubodo Alloh taolo payg'ambar avatishni xohlasa, insondan avatmay, balki qashidagi farishtalardan avatadi. Bir zamonlardan beri ajdodlarimizdan payg'ambar Allahning insonlardan bo'lganini anglamagan edik deydi. U faqat bir majnundir. Ya'ni u ilishib qolg'achqa Alloh taolo meni sizlarga payg'ambar qilib avatdi va menga vahiy tushirdi deydi. Sizlar uni bir mezgil kutinglar. Ya'ni sizlar uning zamonining hodislariga yo'liqishni kutinglar. Biror mezgilgacha sabr qilinglar. Oxiri uningdan qutulasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mu'minun surasi. Makka da nozil bo'lgan 118 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Müminler haqiqatan baxtga erishdi. Shundoq müminlarki, ular namozlarida Allohning ulug'ligidan sur besib ketganlikdan ayminib turg'uvchilardir. Ular behuda so'z, behuda ishdan yiroq bo'lg'uvchilardir. Ular zakot berguvchilardir. Ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Ya'ni avratlarini faqat xotinlaridan, cho'rilaridan boshqalardan saqlovchilardir. Bular bilan yaqinchilik qiluvchilarga malomat qilinmaydi. Bunun sirtidan jinsiy talbini qondirishni talab qiluvchilar haddidan oshquchilardir. Ular, ya'ni mu'minlar o'zlariga topshirilgan omonatlarga va bergan ahdiga rioya qiluvchilardir. Ular namozlarini vaqtida ta'dil arkan bilan ado qiluvchilardir. Ayni shular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega mu'minlar noz-ne'matlik jannatning varislaridir. Ular yuqori darajalik jannat Firdavsga varislik qiladi. Firdavsda mangu qoladi. Sura Mu'minun 1-oyatdan 11-oyatgacha. Mu'minlarning nijotlikqa erishadiganligi va ularning sifatlari to'g'risida. Mu'minlar haqiqatan baxtga erishdi. Ya'ni mu'minlar haqiqatan nijotlik va baxtga erishdi. Nijotlikqa erishganlar bo'lsa, tövendagi sifatlar bilan sifatlangan kishilardir. Shundoq mu'minlarki, ular namozlarida Allohning ulug'ligidan sur besib ketganlikdan ayminib turuvchilardir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular namozlarida Alloh taoladan qo'rquvchi va medir-sidir qilmay shuk turuvchilardir. Mujahid, Hasan, Qatada va Zuhri qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi shundoq bo'ladi dedi. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu bu yerdagi qo'rqishdan dili bilan qo'rqib turish ko'zda tutiladi dedi. İbrahim Naxaimo bu haqda shundoq dedi. Hasan Basri namozda turganda paydo bo'lgan qo'rqinch ularning dillarida bo'lib, ular buning bilan ta'siri bilan ko'zlarini yerga qaratgan holatda namozda butun vujudi bilan kamtarlik bilan turdi dedi. Namozga kirganda dilida paydo bo'lgan qo'rqinch namozda turganda dilini faqat namozga qaratgan, uning boshqasini o'ylamaydigan va butun vujudi bilan namozga yuzlangan kishilar bo'ladi. Bu vaqtda namoz o'qishiga ko'ngil rohatligi va huzur elib keladi dedi. Haqida İmam Ahmad va Nasai payg'ambar alayhissalomning namozning ko'ngil huzuri ekanligi bundaq deganligini rivoyat qiladi. Xo'sh puroq narsalar va ayollar menga sevimli qilinib berildi. Mening shodliqim namozdadir. Ular behuda so'z, behuda ishdan yiroq bo'luvchilardir. Behuda so'z va ishlar bo'lsa, Alloh taologa sherik keltirishni, gunoh ishlar, foydasiz so'z va qilmishlarni o'z ichiga oladi.
Allah Taala müminlerning mushundaq ishlardan yiroq bo'lganligi to'g'risida mundaq dedi. Ular, ya'ni Allah yaxshi ko'radigan bandalar yolg'on guvohlik bermaydi. Yaman so'zni anglab qolgan chaqda oliy janoblik bilan o'tib ketadi. Furqon surasi 72-oyat. Qatada Allah Taalaning nomi bilan qasamki, behuda ishlar bilan shug'ullanadigan kishilarga Allah Taala tarafidan ularni shu ishlardan qaytaradigan buyruq keldi dedi. Ular zakat beruvchilardir. Bu oyat Makkada tushgan. Zakat Madinada Hijriyning 2-yili farz bo'lgan bo'lsa-mu, lekin ko'plagan olimlar bu oyatdagi zakat din mol dunyoning farz zakati ko'zda tutiladi dedi. Bu masalaga bo'lgan asl to'g'ri qarash mundaq. Zakat aslida Makkada farz bo'lgan, ammo mol mulk qanchaga yetganda zakat beriladi, qanchalik beriladi degandek zakatga aloqador masalalar Madinada farz qilingan. Zakatning asli Makkada farz bo'lganligini Alloh taolaning Makkada nozil bo'lgan mevaning usulini yiqqan kunda, ya'ni yiqqan vaqtda uning o'shirsini ado qilinglar. An'am surasi 141-oyatning bir qismi degan bu oyatidanmi ko'rib olg'il bo'ladi. Yuqoridagi oyatdagi zakat degan so'zdan ko'ngilni sherik va yomon ishlardan poklash degan ma'no ko'zda tutilish ehtimalim bor. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: ruhni pok qilgan odam cho'qim murodiga yetadi. Nafsni kufri va fisq fujur bilan kamsitgan odam cho'qim noumid bo'ladi. Shams surasi 9-10-oyatlar. Zakat degan so'zdan mol-mulkning zakatini berish va ko'ngillarni pokizlashdan iborat har ikki xil ma'no ko'zda tutilishi mumkin. Chunki mollarning zakatini berish ko'ngillarni pokizlashning qatoridandir. Kamil mu'min bu ikki ishning har ikkilisini qiladi. Allah to'g'risini bilguchidir. Ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Ya'ni avratlarini faqat xotinlaridan, cho'rilaridan va boshqalardan saqlovchilardir. Bular bilan yaqinchilik qiluvchilarga malomat qilinmaydi. Ya'ni ular o'zlarini haromdan saqlovchilardir. Alloh taolo to'sqan, fohishvozlik va bedchivozlik qatorliq yomon ishlarni qilmaydi. Alloh taolo halol qilib bergan ayollari va yoki cho'rilaridan boshqasi cho'rilaridan boshqalardan saqlovchilardir. Bular bilan yaqinchilik qiluvchilarga malomat qilinmaydi. Ya'ni ular o'zlarini haromdan saqlovchilardir. Alloh taolo to'sqan, fohishvozlik va bedchivozlik qatorliq yomon ishlarni qilmaydi. Alloh taolo halol qilib bergan ayollari va yoki cho'rilaridan boshqasi bilan bir yerda bo'lmaydi. Kimki Alloh taolo halol qilib bergan ishlarni qilsa, u hech qanday toptaniga qolmaydi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: bular bilan yaqinchilik qiluvchilar malomat qilinmaydi. Buning sirtidan, ya'ni ayollari yoki cho'rilaridan boshqa birisi bilan jinsiy talabni qondirishni talab qiluvchilar haddidan oshquchilardir. Ular, ya'ni mu'minlar, o'zlariga topshirilgan omonatlarga va bergan ahdiga rioya qiluvchilardir. Ya'ni ular omonatlarga xiyonat qilmaydi. Aksicha, uni o'z egallariga topshiradi. Va'da qilsa yoki kelishim tuzsa, uningga vafo qiladi. Ular sifatlari jihatda hargizmi payg'ambar alayhissalom munofiqning alomati 3 tur: so'zlisi yolg'on so'zlaydi, va'da qilsa va'dasi turmaydi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi deb sifatlab bergan munofiqlarga o'xshamaydi. Ular namozlarini vaqtida ta'dil arkan bilan ado qiluvchilardir. Ya'ni ular namozlarini o'z vaqtida ado qiladi. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan: ey Allohning payg'ambari, qaysi amal ibodat Alloh taologa bek yaxshi ko'rindi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom o'z vaqtida o'qilgan namoz deb javob berdi. Men ondan qaysi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ota-ona yaxshilik qilish deb javob berdi.
Men andın qalışçı deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo yo'lida qilingan jihad deb javob berdi. Qatada ular namozlarini vaqtida ta'dil arkan bilan ado qiluvchilardir degan oyatning ma'nosi haqida ular namozlarini o'z vaqtida ruku va sajdalariga rioya qilgan holda ado qiluvchilardir dedi. Alloh taoloning baxtga erishuvchilarning bu yaxshi sifatlarini boshlaganda ular shundoq mo'minlarki, ular namozlarida Allohning ulug'ligidan surbesib ketganlikdan ayminib turg'uchilardir deb namoz bilan boshlab tugatgandimi, ular namozlarini vaqtida ta'dil arkan bilan ado qiluvchilardir deb namoz bilan oyoqlashtirganligi namozning ulug' ibodat ekanligini ko'rsatib beradi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqt mundaq dedi: "To'g'ri yo'lda manglar. To'g'ri yo'lda manganning qadrini hargizmi bilib bo'lolmaysizlar. Bilinglarki, amal ibodatlaringlarning ichidagi eng yaxshi ibodat namozdir. Faqat mo'min kishilar doim tahorat bilan yuriydi. Alloh taolo ularni mushundaq esil sifatlar bilan sifatlagandan keyin va ularni yuqoridagi shu yaxshi ishlarni qiladi deb bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq dedi: Ani shular yana yuqorqi sifatlarga ega mo'minlar nozi ne'matlik jannatning varislaridir. Ular yuqori darajalik jannatda Firdavsga varislik qiladi. Firdavsda mangu qoladi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar Alloh taolodan jannat so'rasanglar, Firdavs jannatini so'ranglar, chunki Firdavs jannatning eng oliysi va eslidir. Jannatlarning o'stanglari uningdan itilib chiqadi va uning ustida Alloh taolaning arshi bordir. İbn Abu Hatem Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlarning har biringlar jannatda bir o'rni va do'zaxda bir o'rni bo'lib, ichinglardan biri o'lib do'zaxga kirsa, uning jannatdagi o'rniga jannat kirganlar mirosxo'rlik qiladi. Mana bu Alloh taolaning ana shular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega mo'minlar nozi ne'matlik jannatning varislaridir degan oyatining mazmunidir. Ana shular, ya'ni yuqorqi sifatlarga ega mo'minlar nozi ne'matlik jannatning varislaridir. Ibn Jarir Lays bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Müminler kafirlarning o'rinlariga mirosxo'rlik qiladi. Aslida barliq bandalar sherik yo'q, bir Alloh taologa ibodat qilish uchun yaratilgandir. Müminler o'zlarining ustidagi qilishga tegishli bo'lgan ibodatlarni ado qilib, yaratilishning maqsadi bo'lgan ibodatni tashlavetgan kafirning aslida ular Alloh taologa bo'ysungan bo'lsalar erishadigan jannatdan iborat nasibasini egallab oldi. Tövendeki hadis yuqorqidanmi bakrak xushallik elib keladi. Imom Muslim Abu Buradda bo'lsa dadisidan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qiyomat kuni bir turkum musulmonlar tog'dek gunohlar bilan keladi. Ondan Alloh taolo gunohlarni ularning ustidan elib, Yahudi va xristianlarning ustiga yuklab qo'ydi. Yana bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Qiyomat kuni Alloh taolo har bir musulmonga bir Yahudi va yoki bir xristianni beradi. Ondan uningga mana bu sening gunohingni ustiga ilib, o'rningda do'zaxga kirib, seni do'zaxdan qutuldiradigan kishi deyiladi. Umar ibn Abdul Aziz Abu Buradaning dadisi bu hadisni so'zlab berganda, bu hadisni payg'ambar alayhissalomdan haqiqiy anglaganligini degan yoki demaganligi haqida Alloh taolaning nomi bilan 3 qatim qasam ichishni talab qilgan edi. Abu Burada dadisining bu hadisni payg'ambar alayhissalomdan haqiqiy anglab, ondan o'ziga so'zlab berganligi haqida Umar ibn Abdul Azizga qasam ichib berdi. Alloh taolo yaxshi mo'minlarning jannatlarga mirosxo'r bo'lganligi haqida mundaq dedi: Bandalarimiz ishidagi taqvodorlarga biz miros qilib beradigan jannat ana shu. Maryam surasi 63-oyat. Ular jimi hamdu sana bizni bu ne'matlarni hosil qilishga yetaklagan Allohga bo'lsinki, Alloh bizni yetaklagan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni elib keldi deydi.
Ularga qilgan amalinglar uchun sizlarga berilgan jannat mana shu deb nido qilindi. Ya'ni farishtalar shundoq deb nido qiladi. Arab surasi 43-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh ularning iymon etishidan umidini uzgandan keyin Parvardigorim ular meni yolg'onga chiqarganliklari uchun menga yordam bergan dedi. Biz Nuhga bizning ko'z oldimizda vahiyimiz bo'yicha kema yasagan. Bizning buyruqimiz yetib kelgan va to'nirdan suv itilib chiqqan chaqda kemaga hayvonlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilib olgan. Ailandagilarni mo ilib olgan. Ularning ishidagi halok bo'lishga hukm qilinganlar buningdan mustasno. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida men so'z ochmagan. Ya'ni ularga shafaat qilmagan. Ular cho'qim to'pon balasida g'arq qilindi deb vahiy qildik. Sen bilan birga bo'lgan mu'minlar bilan kemaga chiqqan chig'ingda jimi hamdu sana bizni zolim qavmdan qutqizgan Alloh xosdir degin. Hamda ey Parvardigorim meni muborak manzilga tushirgin. Sen do'stlaringni eng yaxshi o'rinlashtiruvchisan degin. Haqiqatan buningda ya'ni Nuhning ummatining ishlarida aql egalari uchun nurg'un ibratlar bor. Biz bandalarni payg'ambarlarni avatish bilan albatta sinaymiz. Sura Mu'minun 26, 27, 28, 29, 30-oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda Nuh alayhissalomning Alloh taoladan qavmiga qarshi o'ziga yordam berishni tilab duo qilganligidan xabar berib mundaq dedi. Nuh ularning iymon etishidan umidini uzgandan keyin Parvardigorim ular meni yolg'onga chiqarganliklari uchun menga yordam bergan dedi. Alloh taolo yana bir oyatda Nuh alayhissalomning qavmiga qarshi duo qilganligi to'g'risida mundaq dedi. U Parvardigorga haqiqatan men bo'zaq qilindim, yordam qilgin deb duo qildi. Qamar surasi 10-oyat. Bu chog'da Alloh taolo Nuh alayhissalomni nihoyatda puxta bir kema yasashga, o'simliklardan, mevalardan va uningdan boshqa har xil narsalardan ilib kema selishga, har tipdagi hayvonlar va qushlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilishga, oilasidagilardan iymon etmay halok bo'lishi hukm qilinib ketgan ayoli bilan o'g'lidan boshqalarini va iymon etgan ozg'in kishilarni kemaga chiqarishga buyurdi. Alloh rostdan bilguchidir. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida menga so'z ochmagan, ya'ni ularga shafaat qilmagan. Ular cho'qim to'pon balasida g'arq qilindi. Ya'ni ularning ustiga qattiq yomg'irning yog'dirilganligini ko'rgan vaqtingda ularga shafqat va mehribonlik ko'rsatganing kelib qolmasin. Ularni iymon etib qolarmikin deb ularga keladigan azobning kechikishini orzu qilib yurma. Chunki men ular kufri holatida suv balasi bilan halok qilindi deb hukm qilib etdim. Bu qissa Hud surasida tafsiliy bayon qilindi. Sen bilan birga bo'lgan mu'minlar bilan kemaga chiqqan chig'ingda jimi hamdu sana bizni zolim qavmdan qutqizgan Allohga xosdir degin. Alloh taolo qatnash quroliga chiqqanda Alloh taoloni eslash to'g'risida mundaq dedi. Allah bütün mahluqotlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kema va minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Andin sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarimiz degaysizlar. Zuhruf surasi 12, 13, 14-oyat. Nuh alayhissalom Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunib o'ziga ergashgan odamlarga mundaq dedi. Kemaga chiqinglar. Kemaning mangshi va to'xtashi Allohning ismi bilandir. Hud surasi 41-oyatning bir qismi. Ya'ni Nuh alayhissalom kemaning qo'zg'alishi va to'xtashining Alloh taolaning ismi bilan bo'lganligini aytdi. Alloh taolo Nuh alayhissalomni kemadan tushgandimi Alloh taoloni yod etishga buyurib mundaq dedi. Hamda ey Parvardigorim meni muborak manzilga tushirgin. Sen do'stlaringni eng yaxshi o'rinlashtiruvchisan degin. Haqiqatan buningda ya'ni Nuhning ummatining ishlarida aql egalari uchun nurg'un ibratlar bor.
Ya'ni Alloh taolaning mu'minlarni qutuldirib, kafirlarni halok qilishida Alloh taolo tarafidan vahiy ilib kelgan payg'ambarlarning ilib kelgan vahiysida rostchil ekanligini Alloh taolo o'zi xohlaganini qildiganligini, kuchining hammaga yetadiganligini va barliq narsalarni bilib turadiganligini ko'rsatib beradigan nurg'unlagan ochiq paket va hujjatlar bordir. Biz bandalarni payg'ambarlarni avatish bilan albatta sinaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni halok qilgandan keyin boshqa bir qavmni paydo qildik. Biz ularga o'zlarining ichidan bir payg'ambarni, ya'ni Hudni avatdik. U aytdi: Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allohning azobidan qo'rqmamsizlar? Uning qavmining kafir bo'lgan oxirat muloqotini yolg'onga chiqargan va bu dunyoning biz tarafdan bayashat turmushga ega qilingan kattalari aytdi. Bu faqat sizlarga o'xshash bir insondir. U sizlar yeganni yeydi, sizlar ichganni ichidi. Agar sizlar o'zinglarga o'xshash bir insonga itoat qilsanglar, shubhisizki, u chog'da sizlar cho'qim ziyon tortquchilarsizlar. U sizlar o'lib to'pig'a va quruq ustixonga aylangandan keyin tirilisizlar deb ogohlantiradi. Sizlarga ogohlantirilgan ish to'limi yiroqdir. Bizning mushu dunyodagi hayotimizdan boshqa hayot yo'qdir. Biz o'limiz va tirilimiz. Ya'ni biz bir tarafdan o'lib turimiz va bir tarafdan tug'ilib turimiz. Biz qayta tirilmaymiz. U faqat Alloh nomidan yolg'onni to'qigan odamdir. Biz uningga ishonmaymiz. Hud aytdi: Parvardigorim, ular meni yolg'onga chiqarganlik uchun menga yordam bergin. Alloh aytdi: ular uzunga qolmay kafir bo'lganliklariga nadomat chekidi. Ular haqliq ravishda qattiq ovoz bilan halok bo'ldi. Ularni biz lo'ja qilib etdik. Zalim qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mu'minun 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41 oyat to'g'risida. Ad yoki Samud qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Nuh alayhisalomning qavmidan keyin boshqa bir qavmni paydo qilganligidan xabar berdi. Olimlar bu qavmning qaysi qavm ekanligi to'g'risida ixtilof qilishib qoldi. Ba'zi olimlar bu qavm Ad qavmidir, chunki Ad qavmi Nuh alayhisalomning qavmining keyindan kelgan qavmdir dedi. Ba'zi olimlar bular Samud qavmidir, chunki Alloh taolo qavmning qissasining oyog'ida ular haqliq ravishda qattiq ovoz bilan halok bo'ldi. Ya'ni bu qavmning qattiq ovoz bilan halok qilinganligi bayon qildi. Qattiq ovoz azobi bilan halok bo'lib ketgan qavm Ad qavmi emas, Samud qavmidir. Ad qavmi qattiq bo'ron bilan halok bo'lgan dedi. Alloh taolo bu qavmlarga payg'ambar avatdi. Payg'ambar ularni sherigi yo'q bir Allohga ibodat qilishga chaqirdi. Ular payg'ambarni inkor qilib, uningga qarshilik ko'rsatdi. Payg'ambar o'zlariga o'xshash odam bo'lganligi uchun uning agishishdan bosh tortdi. Qiyomat kuni Alloh taologa uchrashishga ishonmay va qayta tirilishni inkor qilib mundoq dedi: O sizlar o'lib to'pig'a va quruq ustixonga aylangandan keyin tirilisizlar deb ogohlantiramdi. Sizlarga ogohlantirilgan ish to'limi yiroqdir. Bizning mushu dunyodagi hayotimizdan boshqa hayot yo'qdir. Biz o'limiz va tirilimiz. Ya'ni bir tarafdan o'lib turimiz va bir tarafdan tug'ilib turimiz. Biz qayta tirilmaymiz. U faqat Alloh nomidan yolg'onni to'qigan odamdir. Biz unga ishonmaymiz. Ya'ni u men Alloh taolo tarafidan avatilgan payg'ambar, men sizlarni do'zaxning azobidan ogohlantirman, qiyomat kunining ahvollaridan xabar beraman degan so'zlarida yolg'onchidir. Shunga biz unga ishonmaymiz. Bu chog'da payg'ambar ularga qarshi o'ziga yordam tilab, Alloh taologa duo qilib mundoq dedi: Parvardigorim, ular meni yolg'onga chiqarganliklari uchun menga yordam bergin. Alloh taolo uning tilagini ijobat qilib mundoq deydi: ular uzunga qolmay kafir bo'lganliklariga nadomat chekidi. Ya'ni ular uzunga qolmay qarshilik ko'rsatganligiga va tarsoqlik qilib, sen ilib kelgan vahiyga ishonmaganligiga pushaymon qiladi. Ular haqliq ravishda qattiq ovoz bilan halok bo'ldi. Ya'ni ular kafir bo'lganligi uchun shundoq halok qilinishga loyiqdir. Agar bu qavmni ba'zi olimlar degandek Ad qavmi deb faraz qilsak, u chog'da Ad qavmini qattiq ovoz va qattiq bo'ron birlashib halok qilgan bo'ladi. Mana bu oyatning oshkor ma'nosidir. Alloh taolo Ad qavmining ichida azob bor bo'ron bilan halok bo'lib ketganligi to'g'risida mundoq dedi:
Ular özlerining vadisiga surilayotgan bulutni ko'rib, mana bu bizga yomg'ir yog'diruvchi bulutdir deyishdi. Hud aytdi, undaq emas, u sizlar baldurroq ishqa ilishni talab qilgan narsadir. U bir bo'ron bo'lib, uning ichida qattiq azob bor. O Parvardigorning bir amri bilan hamma narsani halok qildi. Ya'ni bo'ron kelib ularni halok qildi. Shuning bilan ularning joylarining, ya'ni turgan makonlarining izidan boshqa narsa ko'rinmaydigan bo'lib qoldi. Gunohkor qavmni mushundaq jazolaymiz. Ahqof surasi 24-25-oyat. Ularni biz lo'ja qilib etdik. Ya'ni biz ularni halok qilib, selning ko'piklarida keraksiz qilib yotqizib etdik. Zalim qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Chunki ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: ularga biz zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Zuhruf surasi 76-oyat. Ya'ni ular kufrlik, tarsaliq va payg'ambarlarga qarshi chiqish orqali o'zlariga o'zlari uval qildi. Shunga ularning bu ahvolini anglagan har bir kishi payg'ambar ilib kelgan haqiqatni qabul qilish va uni inkor qilishdan saqlanishi lozimdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni halok qilgandan keyin boshqa bir qavmlarni paydo qildik. Har qanday ummat halok bo'lish vaqti kelmay turib halok bo'lmaydi. Halok bo'lish vaqtidan o'tibmi ketmaydi. Ondan bizning payg'ambarlarimizni orqam-orqa avatdik. Har ummatga uning payg'ambari kelgan chaqda ular uni inkor qilganlikdan ularni orqam-orqa halok qildik. Ularni kishilarga hikoya qilib qoldirdik. Iymon etmaydigan qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mu'minun 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Boshqa ummatlarning bayoni to'g'risida. Ularni halok qilgandan keyin boshqa bir qavmlarni paydo qildik. Ya'ni boshqa bir ummatlarni paydo qildik. Har qanday ummat halok bo'lishi vaqti kelmay turib halok bo'lmaydi. Halok bo'lish vaqtidan o'tibmi ketmaydi. Ya'ni ular hamma narsalar xotirlangan kitobda va ularning qaysi ummatdan keyin ummat bo'lib kelishini, qaysi asrda kelishini va qaysi avloddan keyin avlod bo'lib kelishini bildigan Alloh taolaning ilmida ular halok bo'lib ketadi. Deb tutilgan vaqt ularga kelgan hamon halok bo'lib ketadi. Ondan bizning payg'ambarlarimizni orqam-orqa avatdik. Alloh taolo har bir ummatga payg'ambar avatganligi to'g'risida mundaq dedi: biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Ularning orasida Alloh hidoyat qilganlarmi bor, gumrohlikqa tegishli bo'lganlarmi bor. Nahl surasi 36-oyatning bir qismi. Har ummatga uning payg'ambari kelgan chaqda ular uni inkor qilganlikdan ularni orqama-orqa halok qildik. Ya'ni payg'ambar avatilgan ummatlarning ko'p sondagilari payg'ambarlarini inkor qildi va uni mazoq qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Allohning oyatlarini inkor qiluvchi bandalarga afsuski, ularning biror payg'ambar kelsa uni masxara qilishdi. Yasin surasi 30-oyat. Alloh taolo nurg'unlagan ummatlarni orqama-orqa halok qilganligi to'g'risida mundaq dedi: Nuhdan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Isro surasi 17-oyatning bir qismi. Ularni kishilarga hikoya qilib qoldirdik. Alloh taolo bu vaqtda yana bir oyatda mundaq dedi: ularni biz keyingi kishilarga cho'chaq qilib qoldirdik. Ularni teripsin qilib etdik. Saba surasi 19-oyatning bir qismi. Iymon etmaydigan qavm Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan Musa va uning qarindoshi Harunni bizning oyatlarimiz bilan va ro'shan pokit bilan Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ular haqoratlik qilib iymondan bosh tortdi. Ularmo takabbur qavm edi. Ular bizga o'xshash ikki oddiy insonga iymon etamdiq, holbuki ularning qavmi bizning qulga o'xshash xizmatchilarimizdir deyishdi. Ular u ikkisini, ya'ni Musa bilan Harunni inkor qilishdi. Shuning bilan ular halok bo'ldi.
ular yani İsrail avlodini hidoyat topsin deb biz haqiqatan Musoga kitob yani Tavratni ato qildik. Sura Mu'minun 45, 46, 47, 48, 49 oyat to'g'risida. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning qissasi to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda Musa alayhissalom bilan qarindoshi Harun alayhissalomni Fir'avn va uning qavmlariga ochiq faktlar va keskin hujjatlar bilan payg'ambar qilib avatganligidan xabar berdi. Fir'avn va uning qavmi xuddi ilgirki ummatlarga o'xshashla Musa alayhissalom bilan Harun alayhissalomlarning insonlardan bo'lganligi uchunla u ikkisiga ergashishdan va buyruqlariga bo'ysunishdan cho'nglik qilib bosh tortdi. Bularning dillari ilgirki ummatlarning dillariga o'xshab ketdi. Şoň Allah Taala Fir'avn va uning odamlarining hammasini bir kun ichida suv cho'ktirib deb halok qildi. Allah Taala Fir'avn va uning odamlarini halok qilib bo'lgandan keyin İsrail avlodiga vaz-nasihat bo'lsin uchun Musa alayhissalomga o'zining hukmlari, buyruqlari va cheklovlari var bo'lgan Tavratni tushirib berdi. Allah Taala Musa alayhissalomga Tavratni tushirib bergandan keyin bir ummatni biraqla halok qilib etmay, balki u ummatning ichidagi iymon etganlarini iymon etmaganlari bilan urush qilishga buyurdi. Allah Taala Tavratni İsrail avlodiga vaz-nasihat bo'lsin uchun tushirganligi to'g'risida mundaq dedi. Shubsizki biz Nuhning qavmi Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilarni Bani İsrail avlodining dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular vaz-nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Qasas surasi 43-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Maryamning o'g'lini, ya'ni Isoni va uning onasini, ya'ni Maryamni kamoliy qudratimizning dalili qildik. Ularni tub-tuz iqin so'liq bir egiz joyga o'rnashtirdik. Sura Maryam, Sura Mu'minun 50-oyat to'g'risida. İsa va onasi Maryam alayhissalomlar to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bandisi va payg'ambar bo'lgan Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni butun jahon kishilariga o'zining xohlaganini qila oladiganligini bildiradigan bir paket qilganligidan xabar berdi. Allah Taala Adam alayhissalomni dadasiz va onasiz yaratdi. Havva onamizni ayoldan emas, balki bir er kishidan, ya'ni Adam alayhissalomning qovurg'isidan yaratdi. Isa alayhissalomni bo'lsa ersiz onadan yaratdi. Ulardan boshqa kishilarni bir er bir ayolning birlashishidan yaratdi. Ularni tub-tuz iqin so'liq bir egiz joyga o'rnashtirdik. Zakat bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular o'rnashtirilgan yer bo'lsa, ko'p hosil beradigan yer yuzidan sal egiz kelgan yerdir. Chunki mundaq yerda o'simliklar bak aynidi. Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr va Qatada qatorliqlar bu vaqtda mundaq dedi. İbn Abu Hatim Said ibn Musayyibning u yer Damashqdir deganligini rivoyat qildi. Abdullah ibn Salam, Hasan, Zayd ibn Aslam va Xolid ibn Ma'danlardan bu vaqtda shundoq rivoyat qilindi. Ibn Abu Hatim Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U yaqin bo'lsa Damashqning ustanlaridir. Lays ibn Abu Sulaym Mujohidning ular Damashqning G'uta degan yerlariga o'rinlashtirildi dedi. Abdurazzaq Abu Hurayraning ular o'rinlashtirilgan yer Falastindagi bir qumliqdir deganligini rivoyat qildi. Iqin so'liq haqida deyilgan ko'z qarashlarning ichida eng to'g'ri bo'lgani Ibn Abbosning o iqin sudan Alloh taolaning Jibril uning xo'rim daraxining ostidan nido qildi. G'am qilmagan Parvardigoring sening ostingdan iqib turadigan bir eriqni paydo qildi. Maryam surasi 24-oyat. degan oyatida bayon qilingan. Maryam alayhissalom to'lg'oq tutqanda uning ostida paydo qilingan eriq ko'zda tutiladi degan so'zidir. Bu ko'z qarashni Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Avfi rivoyat qilgan. Zakhak va Qatadalarmo bu vaqtda shundoq dedi. U o'rin bo'lsa Falastindir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey payg'ambarlar, halol narsalarni yanglar, yaxshi amallarni qilinglar. Men haqiqatan sizlarning qilgan amalinglarni obdan bilaman. Ey payg'ambarlar jamoasi, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Men sizlarning parvardigoringlardirman. Mening azobimdan qo'rqinglar.
Ular ya'ni ummatlar diniy jihatdan nurg'un firqalarga bo'lindi. Har bir firqa o'z dini bilan xushaldir. Ularning o'lganlariga qadar gumrohlikda tark etgan. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tiz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas, ular uqmaydi. Sura Mu'minun 51, 52, 53, 54, 55, 56 oyat to'g'risida. Halol narsalarni yeyishga va yaxshi amal ibodatlarni qilish to'g'risidagi buyruq to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarlarini halol narsalardan yeyishga va yaxshi amal ibodat qilishga buyurdi. Bundan ma'lumki, halol narsalar yaxshi amal ibodatlarni qilishga yordamchi bo'ladi. Payg'ambarlar yaxshi amal ibodat qilishni to'liq ravishda o'rinladi. Ular har qanday yaxshi ishlarda so'zi bilan harakatini birlashtirdi. Shuning bilan Alloh taolo ularga ko'p mukofotlarni berdi. Imom Buxoriy va Ibn Majahlar mundaq rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom har qanday bir payg'ambar bo'lishdan burun qo'y boqqan dedi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, senmi boqqanmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ha men Makkaliklarning qo'ylarini Qarorit degan yerda boqqan edim dedi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Davud alayhissalom o'z emgiki bilan turmush kechirdi. Imom Muslim, Tirmiziy va Imom Ahmad Abu Hurayraning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ey kishilar, Alloh taolo haqiqatan pokdir. Pokdan boshqasini qabul qilmaydi. Alloh taolo mu'minlarni payg'ambarlarni buyurgan ishga buyurdi. Alloh taolo payg'ambarni buyurib mundaq dedi: ey payg'ambar, halol narsalarni yanglar, yaxshi amallarni qilinglar. Men haqiqatan sizlarning qilgan amalinglarni obdan bilaman. Va mu'minlarni buyurib, ey mu'minlar, biz sizlarni rizqlantirgan halol narsalardan yanglar. Agar Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar, Allohga, ya'ni Allohning haddi hisobsiz ne'matlariga shukr qilinglar. Baqara surasi 172 oyat dedi. Deb ondan tamoqi, ichishi, kiyishi va yeyishidan haromdan bo'lib kirlashgan va chiroy tatarganligidan rangi o'zgargan holda uzoq yerlarga safar qilib qo'lini osmonga ko'tarib ey parvardigorim deb duo qildigan, lekin duosi ijobat qilinmaydigan bir kishini bayon qildi. Hamma payg'ambarlarning dinining faqat Alloh taoloni bir deb bilish aqidasi ustida ekanligi va bo'lgunchilik qilganlarga qilingan tahdid to'g'risida. Ey payg'ambarlar jamoasi, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Ya'ni ey payg'ambarlar guruhi, sizlarning dininglar birdir. U bo'lsa shirki yo'q bir Allohga ibodat qilishga chaqiradigan dindan iboratdir. Men sizlarning parvardigoringlardirman. Mening azobimdan qo'rqinglar. Bu vaqtdagi mazmunlar Anbiya surasida so'zlanib bo'ldi. Ular, ya'ni ummatlar diniy jihatdan nurg'un firqalarga bo'lindi. Ya'ni payg'ambarlar avatilgan shu ummatlar ko'plagan firqalarga bo'linib ketdi. Har bir firqa o'z dini bilan xushaldir. Ya'ni ularning har biri o'zlarining gumrohligi bilan xushaldir. Chunki ular o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qilishadi. Ularni o'lganlariga qadar gumrohlikda tark etgan. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni kofirlarga muhlat berishga buyurib mundaq dedi: ey Muhammad, kofirlarni halok bo'lishiga oldirmag'in, ularga ozroq muhlat bergin. Uzoq qolmay ularga qandoq qildiganligini ko'rsan. Tarix surasi 17-oyat. Ey Muhammad, ularni, ya'ni kuffarlarni mayliga qo'yib, yeb ichib o'ynab kulib yursin. Ular behuda orzular bilan bo'laversin. Ular uzoq qolmay o'z qilmishlariga yomonliklarni biladi. Hijr surasi 3-oyat. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tiz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Ya'ni go'llanib ketgan va kishilar bizning ularga mol-dunyo va avlodlarni berishimizni o'zlarining oldimizda hurmatlik va izzatlik bo'lganligi uchun berildi deb qaramdi. Hargiz undaq deb qaramag'in. Undaq deb qaramasin. Ish hargiz ular o'zlarini bizning mollarimiz va bolalarimiz eng ko'p, biz azoblanmaymiz. Saba surasi 35-oyatning bir qismi deb o'ylagandek emas. Haqiqatan ular o'zlarining bu qarshida xatolashdi. Bizning ularga mol, dunyo va avlodlarni berishimiz faqat ularni asta-asta gumrohlik yo'lida cho'nqurlashtirish va muhlat berish uchundir. Ular uqmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: ularning mol mulki va avlodi seni ajablantirmasin.
Allah ularni bu dunyoda shu narsalar bilan azoblashni va ularning kofir biti jon uzishini iroda qiladi. Tavba surasi 55-oyat. Ularga muhlat berishimiz va ajalini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qiluvchi azobga duchor bo'ladi. Al-Imron surasi 178-oyatning bir qismi. Bu Qur'onni inkor qilganlarni man qo'yib aytgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlandiramiz. Ularga muhlat beraman. Shubhisizki mening tadbirim puxtadir. Qalam surasi 44-45-oyatlar. Ey Muhammad, men tanha yaratgan kishini, ya'ni Valid ibn Mughirani man qo'yib ayt. Uningga nurg'un mol berdim. Uningga ko'z oldida turadigan o'g'illarni berdim. Uning obro'yini istirdim. Ondan u yana ko'p berishimni tamak qildi. Yo'q. Ya'ni uning xolig'ini bo'lmaydi. Chunki u bizning oyatlarimizga qarshi chiqdi. Muddassir surasi 11-oyatdan 16-oyatgacha. Mollaringlar va bolaringlar sizlarni bizga yaqinlashtira olmaydi. Faqat iymon etgan va yaxshi amal qilganlarla amallari uchun hasrat savob beriladi. Ular jannatning esil uylarida har qanday ko'ngilsizlikdan amin bo'lgan holda turadi. Saba surasi 37-oyat. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Haqiqatan Parvardigorning hayvisidan qo'rquvchi kishilar, Parvardigorning oyatlariga ishonguchi kishilar, Parvardigorga sherik keltirmaydigan kishilar, sadiqa beradigan, ammo Parvardigorning dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar. Ana shular yaxshi ishlarni qilishga aldiruvchilardir. Yaxshi ishlarni boshqalarning oldida qilishga tirishquchilardir. Sura Mü'minun 57, 58, 59, 60, 61-oyat to'g'risida. Yaxshi kishilarning sifatlari to'g'risida. Alloh taolo yaxshi kishilarning sifatlarini bayon qilib mundoq dedi. Haqiqatan Parvardigorning hayvisidan qo'rquvchi kishilar, ya'ni ular Allohga iymon keltirish, yaxshi amal ibodat qilish va yaxshilik qilish bilan birga Alloh taolodan qo'rqadi va Alloh taoloning o'zlarini ozdirishdan ansirab turdi. Hasan Basri bu vaqtda mundoq dedi. Mü'min hem yaxshilik qiladi, hem Alloh taolodan qo'rqib turadi. Kofir hem yomonlik qiladi, hem xotirjam yuradi. Parvardigorning oyatlariga ishonuvchi kishilar, ya'ni ular Alloh taoloning koinot va shariat ahkomlari to'g'risida oyatlariga ishonuvchilardir. Alloh taolo Maryam alayhissalom to'g'risida xabar berib mundoq dedi. Hamda Imronning qizi Maryamni misol qilib ko'rsatdi. U nomusini saqladi. Uningga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni puldiq. Dem uning ichiga kirib Isa g'amildor bo'ldi. U Parvardigorning so'zlarini va nazil qilgan kitoblarini tasdiq qildi va Alloh taologa itoat qiluvchilardan bo'ldi. Tahrim surasi 12-oyat. Ya'ni Maryam ishlarining hammasining Alloh taoloning o'rinlashtirish bilan bo'lganligiga, agar Alloh taolo yo'l qo'ygan ish buyruq bo'lsa, ularning Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ishlardan ekanligiga. Agar Alloh taolo yo'l qo'ygan ish cheklash bo'lsa, uning Alloh taolo yomon ko'radigan va rozi bo'lmaydigan ishlardan ekanligiga. Agar Alloh taolo yo'l qo'ygan ish yaxshi bir ish bo'lsa, uning haq ekanligiga ishondi. Parvardigorga sherik keltirmaydigan kishilar, ya'ni ular Alloh taologa qo'shib boshqa birisiga ibodat qilmasdan, balki Alloh taologa ibodat qiladi. Alloh taoloni bir deb qaraydi. Alloh taoloni uningdan boshqa iloh yo'q. U o'ziga ayol va bol tutmagan, hamma maxluqotlar uningga muhtoj bo'lgan, uning o'xshashi va tangdishi bo'lmagan bir zotdir deb biladi. Sadiqa beradigan, ammo Parvardigorning dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turadigan kishilar, ya'ni ular sadiqa va mollarining zakotlarini bersa-mu, ammo sadiqa va zakot berishning belgilmalariga to'liq rioya qilganimizmi deb ansirab bergan sadiqa zakotlarining Alloh taolaning dargohida qabul bo'lmasligidan qo'rqib turdi. Bu faqat ehtiyot yuzidan bo'lgan qo'rqishdir. İmam Ahmed bu vaqtda mundoq rivoyat qiladi. Ayşe radhiyallohu anhu Alloh taolaning payg'ambari, Alloh taolaning sadiqa beradigan, ammo Parvardigorning dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar degan oyatida bayon qilingan kishilar o'g'irlik yoki zina qiladigan va aroq ichib, ondan Alloh taoladan qo'rqib turgan kishilarmi dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Bakrning qizi, ey Siddiqning qizi,
Undaq emas. Ular namoz o'qib, ro'za tutib va sadaqa berib turib, Alloh taoladan qo'rqib turgan kishilardir dedi. Bu hadisni Imom Tirmizi va Abu Hatimlar rivoyat qilgan. Lekin hadis bularning qilgan rivoyatida Abu Bakrning qizi undaq emas. Ular namoz o'qiydigan, ro'za tutadigan va sadaqa beradigan. Lekin bu ishlarning o'zlaridan qabul bo'lmasligidan qo'rqib turadigan kishilardir. Ular yana ana shular yaxshi ishlarni qilishga aldiruvchilardir, yaxshi ishlarni boshqalarning oldida qilishga tirishquchilardir deb sifatlandi dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Muhammad ibn Ka'b Qurayzi va Hasan Basri qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi haqida shundoq dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz insonni faqat toqati yetadigan ish qila taklif qilamiz. Bizning dargohimizda haqni so'zlaydigan kitob, ya'ni bandalarning yaxshi yomon ishlari xotirlangan nomi amali bor. Ularga savobni kamaytirish yoki azobni oshiritish bilan qilchi zulm qilinmaydi. Ular ya'ni gunohkor kuffarlarning dillari buningdan ya'ni Qur'ondan g'aflatdadir. Uningdan ya'ni kufrdan boshqa ular kelajakda nurg'un yomon ishlarni qiladi. Ularning baylarini azob bilan jazolagan vaqtimizda nagahon ular faryod qiladi. Ularga aytiladi: "Bugun faryod qilmanglar. Haqiqatan sizlar bizning yordamimizga erisha olmaysizlar. Mening oyatlarim sizlarga o'qib beriladi. Uni anglashdan yuz o'rib, orqanglarga chekinib olatdinglar." Ular haram ahli bo'lganligi bilan faxrlanib iymondan yuz o'riydi. Kechlik faranglarida yomon so'zlarni qiladi. Ya'ni Qur'onga ta'na qiladi. Payg'ambar alayhissalomni so'kidi. Sura Mu'minun 62, 63, 64, 65, 66, 67 oyat to'g'risida. Alloh taolaning odilligining bayoni va kofirlarning qilmishlari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda odilligidan dunyoda bandalariga yo'l qo'yib bergan hukmlarida ularning kuchi yetmaydigan ishlarga bo'ringanligidan va qiyomat kuni ularning dunyodagi qilmishlaridan kichikkinami bir narsani qochirib qo'ymaydigan bandalarning barliq qilmishlari xotirlangan kitobda yozilganlarida hisob oldiganligidan xabar berdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Bizning dargohimizda haqni so'zlaydigan kitob, ya'ni bandalarning yaxshi yomon ishlari xotirlangan nomi amal bor. Ya'ni bandalarning yaxshi yomon ishlari xotirlangan kitob bor. Ularga savobini kamaytirish yoki azobini oshiritish bilan qilchi zulm qilinmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amal ibodatlaridan kichikkinami kamaytirilmaydi. Ammo mo'min bandalarning qilib solgan ko'plagan yomon ishlari kechirilib ketadi." Ondan Alloh taolo kofirlarni va Qurayshning mushriklarini tanqidlab mundoq dedi: "Ular ya'ni gunohkor kuffarlarning dillari buningdan ya'ni Qur'ondan g'aflatdadir. Ya'ni ularning dillari Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga tushirgan Qur'ondan g'aflatdadir. Uningdan ya'ni kufrdan boshqa ular kelajakda nurg'un yomon ishlarni qiladi." Bu oyatning ma'nosi haqida Hakim ibn Abon Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ularning bu shirik keltirishi va kufrligidan boshqa kelgusida cho'qim qilgan nurg'un yomon ishlar bor. Boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: "Ularning azobga loyiq bo'lishi uchun ular o'lishdan burun qilishi cho'qim bo'lgan nurg'unlagan yomon ishlar ularga butilib ketdi." Muqatil ibn Hayyan, Sudi va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlardan bu oyatning ma'nosi haqida shundoq rivoyat qilindi. Bu ma'no bu oyatga berilgan ma'nolarning to'g'risi va oyatning oshkor ma'nosidir. Payg'ambar alayhissalomdan bu vaqtda mundoq bir hadis rivoyat qilindi: "Uningdan boshqa iloh bo'lmagan zot bilan qasamki, sizlarning biringlar ahli jannatining amalini qilib, toki uning bilan jannat orliqi birga qolganda uning putilgini ilgari kelib, ahli do'zaxning amalini qiladi, da do'zaxga kirdi. Sizlarning biringlardan ahli do'zaxning amalini qilib, toki uning birga qolganda uning putilgini ilgari kelib, ahli jannatining amalini qiladi, da jannatga kirdi." Buni uzun bir hadisning oxirgi qismidir. Ularning baylarini azob bilan jazolagan vaqtimizda, ya'ni ularning ichidagi bayashat turmushda yashayotgan baxtli kishilarga Alloh taolaning azobi va intiqom olish kelgan vaqtlarda nagah ular faryod qiladi. Ya'ni ular azobni ko'rib faryod qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: "Ey Muhammad, mening oyatlarimni inkor qiluvchi davlatmanlarni men qo'yib o'tgin. Ya'ni ularning jazosini o'zim beraman.
ularga azgın mühlet bergen. Şübhəsizki bizning dərgahimizdə ularga ağır işkəllər və köydürgücü dozaq var. Zaqqum zərridən ibarət qaldan ötməydigan tamaq və qattiq azab var. Muzammil surəsi 11, 12, 13 ayətkiçə. Ulardan ilgiri küfr tüpəylidən nurgun ümmətlərini halak qıldıq. Ular azabını körgəndə fəryad qıldı. Halbuki bu qaçadigan vaqt emas. Sad surəsi 3 ayət. Ularga aytiladi: "Bugün fəryad qılmanglar. Haqiqatan sizlar bizning yordamimizga erişəlməysizlər. Yani sizlar məyli fəryad çəkinglar yoki çəkmanglar. Bu sizlar üçün faydasız. Sizlarga kelgan azobdan hech kim qutuldira olmaydi. Sizlarga bu azobni tetishdan boshqa hech qanday amal yo'q. Bu sizlarga putilib ketgan azobdir." Ondan Alloh taolo ularning o'tkazgan eng cho'ng jinoyatini bayon qilib mundaq dedi: "Mening oyatlarimni sizlarga o'qib beriladi. Uni anglashdan yuz o'rib orqanglarga chekina olatdinglar." Ya'ni ular shu oyatlar tarbiyaga chaqirilsa, oningdan bosh tortdi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni bir deb bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliq butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularni ilohligini e'tirof qilasizlar. Hukm yuksak, buyuk Allohga xosdir. G'ofir surasi 12 oyat. Ular haram ahli bo'lganlik bilan faxrlanib iymondan yuz o'riydi. Kechlik paranglarida yomon so'zlarni qiladi. Ya'ni ular Ka'ba bilan faxrlanadi va o'zlarini Ka'baning egillari deb qaraydi. Lekin ular amaliyotda undaq emasdir. Nasa'i bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin kechada paranglashib o'ltirish yomon ko'rilgan bo'ldi. Qurayshliklar o'zlarini Ka'baning egillari deb Ka'ba bilan faxrlanadi. Uning yinida o'ltirib kechada paranglashadi. Lekin ular Ka'bani yasab ovotlashtirmay tashlab etgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular haq kalam, ya'ni ulug' Qur'on ustida cho'nqur fikr qilmadimi? Yoki ularga Alloh tarafidan ota-bobolariga kelmagan yangi narsa keldimi? Yoki ular o'zlariga kelgan elchini tanimay uni inkor qilyaptimdi? Yoki ular uni Majnun deyishamdi? Hargiz undaq emas. Ularga u haqiqatni elib keldi. Ularning to'lisi haqiqatni yomon ko'rdi. Agar haqiqat, ya'ni Qur'on ularning nafs xohishlariga bo'ysunadigan bo'lsa, albatta osmonlar, zamin va ulardagi maxluqotlar xarob bo'lgan bo'ladi. Undaq bo'lgani yo'q. Ularga vaz-nasihatni o'z ichiga olgan Qur'onni ato qildik. Ular o'zlariga vaz-nasihat bo'lgan Qur'ondan yuz o'riydi. Yoki sen ulardan elchilikni yetkazganligingga haq talab qilamsan. Ya'ni ular shundoq gumon qilamdi. Parvardigoringning sana bergan ajri yaxshidir. Allah rizq berguvchilarning yaxshisidir. Sen albatta ularni to'g'ri yo'lga da'vat qilasan. Oxiratga ishonmaydiganlar haqiqatan to'g'ri yo'ldan chetnaguvchilardir. Agar ular, ya'ni mushriklarga rahim qilsak, ularga kelgan kulpatni ko'tarib etsak, cho'qim gumrohliklarida davomli tingirqab yurishadi. Sura Mu'minun 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75 oyat to'g'risida. Mushriklarga berilgan raddiya va ularni ayblash to'g'risida. Ular haq kalam, ya'ni ulug' Qur'on ustida cho'nqur fikr qilmadimi? Yoki ularga Alloh tarafidan ota-bobolariga kelmagan yangi narsa keldimi? Alloh taolo bu oyatda mushriklarning Alloh tarafidan hech bir payg'ambarga Qur'ondek mukammal va sharafli bir kitob tushirilmagan. Hatto hech qanday bir kitob va ogohlantiruvchining yuzini ko'rmay islom kelishdan burungi davrda o'lib ketgan ajdodlari erishalmagan kitob bo'lgan Qur'onga erishgan turib, Qur'onni tushunmaganligi, u to'g'risida fikr yurgizmaganligi va uni tinglashdan yuz o'rganligi uchun ularga qoida. Aslida bularning xuddi o'zlarining ishchilaridagi hurmatga sazovor kishilar islomni qabul qilib, payg'ambar alayhissalomga ergashganliklari uchun uni o'zlaridan xursand qilgandek, Alloh taolo o'zlariga ato qilgan bu ne'matni xushalliqcha qabul qilib, uni tushunib, berilgan bu ne'matga shukr qilish yuzidan kechimu kunduz Qur'onning ko'rsatmasi bo'yicha ish tutishi lozim edi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, agar kishilar Qur'onni yaxshi tushunsa
va u to'g'risida yaxshi fikr yurgizsa, ular Qur'onning Alloh taolaning dargohida yomon bo'ladigan ishlardan to'sqanligini bilalaydi. Lekin ular Qur'onning ichidagi ma'nosi ochiq bo'lmagan, ya'ni mutashabih oyatlarga eslab oladi. Shuning bilan halok bo'ladi. Ondan Alloh taolo Qurayshning kofirlariga qayib mundoq dedi: yoki ular o'zlariga kelgan elchini tanimay uni inkor qilayotamdi. Ya'ni ular o'zlarining ichida rostchil, ishonchlik va iffetlik sifatlari bilan tanilib o'sgan Muhammadni tanimayyotamdi. U kofirlar Muhammad alayhissalomning mushu sifatlarini inkor qila olamdi. Shunga Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu Habashistonning podshohi bo'lgan Najoshiga mundoq dedi: ey podshoh, shak shubsizki Alloh taolo bizga nasabini, rostchilligini va ishonchli ekanligini hammamiz biladigan bir payg'ambar avatdi. Mughira ibn Shubamu Kisraning odami bilan qilichbozlik qilish uchun maydonga tushgan vaqtda uningga shundoq degan: Rumning podshohi bo'lgan Heraqli Abu Sufyon va uning hamrohlaridan payg'ambar alayhissalomning sifatlaridan so'ragan vaqtida Abu Sufyon payg'ambar alayhissalomning nasabining esilligini, uning rostchil va ishonchli ekanligini aytgan. Abu Sufyon bu vaqtda texi musulmon bo'lmagan bo'lsa-mu, lekin uningdagi rostchillik uni payg'ambar alayhissalomning bu sifatlarining birarsini yo'shirib qolmay, hammasini e'tirof qilib rost so'zlashga majbur qilgan. Yoki ular uni majnun deyishamdi. Alloh taolo bu oyatni ko'p sondagi mushriklarning payg'ambar alayhissalom to'g'risida so'z qilib, u Qur'onni o'zining yenidan to'qib chiqqan yoki u ilishib qolgan, shunga u o'zining nima deganligini bilmaydi deydiganligidan, ularning dillarining Qur'onga iymon etishga bormaydiganligidan va ularning o'zlarimi Qur'on to'g'risidagi bu so'zlarining haq so'z emasligini bildiganligidan xabar beradi. Chunki Qur'on ularga kelgan qarshilik ko'rsatish mumkin bo'lmaydigan Alloh taolaning so'zidir. Chunki Qur'on ulardan va yer yuzidagi barliq kishilardan biror surning o'qishini keltirishni talab qildi. Lekin ular uni keltira olmadi. Ham mangu keltira olmaydi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: hargiz undoq emas. Ularga u haqiqatni ilib keldi. Ularning to'lisi haqiqatni yomon ko'rdi. Haqiqatning havoyi havaslarga bo'ysunmaydiganligi to'g'risida. Agar haqiqat, ya'ni Qur'on ularning nafs xohishlariga bo'ysunadigan bo'lsa, albatta osmonlar, zamin va ulardagi mahluqotlar xarob bo'lgan bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Abu Solih va Suddiy qatorliqlar oyatdagi haqiqat degan so'zdan Alloh taolo ko'zda tutiladi dedi. Ya'ni mubodo Alloh taolo ularning nafs xohishlariga bo'ysunib, barliq ahkomlarni shu bo'yicha yo'lga qo'ydigan bo'lsa, ularning nafs xohishlari buzuq va birining yana biriga o'xshamaydigan bo'lganligi uchun albatta osmonlar, zamin, ulardagi mahluqotlar xarob bo'lgan bo'ladi. Alloh taolo insonlarning xohishlarining o'xshash bo'lmaydiganligi haqida mundoq dedi: ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. Zuhruf surasi 31-oyat. Ondan Alloh taolo ularga javob berib mundoq dedi: Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Zuhruf surasi 32-oyatning bir qismi. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugib ketishdan qo'rqib, cho'qim bexillik qilatdinglar. Inson bexil keladi degan. Isro surasi 100-oyat. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Agar bo'ladigan bo'lsa, ziyoda bexillikdan ular kishilarga qilchalik narsa bermaydi. Nisa surasi 53-oyat. Bu oyatlarning hammasi bandalarning ojiz ekanligini, ularning qarashlarining va xohishlarining o'xshash emasligini, ammo Alloh taolo bo'lsa o'zining barliq sifatlarida, so'zlarida, qilmishlarida, yo'lga qo'ygan hukmlarida, bekitgan ishlarida va mahluqotlarining ishlarini o'rinlashtirishida kamolatga yetgan bir zot ekanligini bayon qiladi. Alloh taolo barliq kamchiliklardan pokdir. Uningdan boshqa iloh va parvardigor yo'qdir. Undoq bo'lgani yo'q.
ularga vaz nasihatdan o'zichi olgan Qur'onni ato qildik. Ular o'zlariga vaz nasihat bo'lgan Qur'ondan yuz o'riydi. Payg'ambarning haq talab qilmasdan to'g'ri yo'lga chaqirdiganligi to'g'risida. Yoki sen ulardan elchilikni yetkazganligingga haq talab qilamsan. Ya'ni ular shundoq gumon qilamdi. Parvardigoringning sana bergan ajri yaxshidir. Ya'ni sen ularni to'g'ri yo'lga chaqirganligingga ulardan kichikkina haq talab qilmaysan. Balki sen buning bilan Alloh taolaning dargohida nihoyatda ko'p mukofotga erishishni o'ylaysan. Payg'ambarning haq talab qilmaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq dedi: "Aytqinki, sizlardan hech qanday haq talab qilganim yo'q. U sizlarga bo'lsin, ajrimni faqat Allohdan tilayman. Alloh hamma narsani kuzatib turuvchidir." Saba surasi 47-oyat. Aytqinki, Alloh tarafidan kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'ondan tug'uvchilardan emasman. Sad surasi 86-oyat. Payg'ambarlikni tabliq qilganligimga sizlardan haq talab qilmayman. Faqat tuqqanchilik haqqi uchun meni do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chaqilmasliklarini tilayman, degin. Shura surasi 23-oyatdan bir qismi. Shaharning Iroq joyidan bir kishi, ya'ni Habib Najar yugurib kelib aytdi: "Ey qavmim, payg'ambarlarga ergashinglar, to'g'ri yo'lda bo'lgan iymonga da'vat qilganligiga sizlardan haq so'ramaydigan kishilarga ergashinglar." Yasin surasi 20-21-oyatlar. Sen albatta ularni to'g'ri yo'lga da'vat qilasan. Oxiratga ishonmaydiganlar haqiqatan to'g'ri yo'ldan chetnuvchilardir. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom mundaq bir tush ko'rgan. Uning yeniga ikki farishta kelib, biri payg'ambar alayhissalomning oyog'ida, ya'ni biri beshida o'ltirdi. Oyog'ida o'ltirgan farishta beshida o'ltirganiga buning bilan buning ummati uchun bir misol keltirmamsan deydi. Beshida o'ltirgan farishta misol keltirib mundaq dedi: "Buning bilan buning ummatining misoli safar ustidagi bir qavmning misoliga o'xshaydi. Ular safar qilib bepoyon ketgan bir cho'lga berib qoladi. Ularning oziqi u cho'lni kesib o'tish va yoki u yerdan orqa qaytib kelishga yetmaydi. Ular shundoq turgan bir paytda yo'lliq poq daraxtdan chiroyli kiyim kiygan bir kishi ularning yoniga kelib, aytib beqinglar, agar men sizlarni hamma meva tepiladigan bir boqqa tatliq suv bor bir ko'lga boshlab borsam, men ergashamsizlar deydi. Ular ergashimiz deydi. Shuning bilan u kishi ularni hamma meva tepiladigan bir boqqa va tatliq suv bor bir ko'lga boshlab olib bordi. Ular u yerda yeb-ichib semirib ketdi. Ondan u kishi ularga: "Men sizlarga sizlar aşağı altınlar turganda uchrashib, sizlarni hamma mevalar tepilgan bir boqqa va tatliq suv bor ko'lga boshlab borsam, men ergashamsizlar desam, sizlar men ergashib kelmadinglarmi?" deydi. Ular shundoq qildik deydi. U kishi: "Undaq bo'lsa, sizlarning oldinglarda mevasi buningdan mo'l bo'lgan bir bog', suv buningdan tatliq bo'lgan bir ko'l bor. Men sizlarni shu yerga boshlab elib boray, men ergashinglar" deydi. Ularning ichidan bir qismlari Allohning nomi bilan qasamki, bu rost so'zlaydi, albatta buningga ergashimiz deydi. Yana bir qismlari biz buningga mushunga rozi bo'ldik, biz mush yerda qilib qolamiz deydi. Kofirlarning ahvoli to'g'risida. Oxiratga ishonmaydiganlar haqiqatan to'g'ri yo'ldan chetnuvchilardir. Agar ular, ya'ni mushriklar rahim qilsak, ularga kelgan kulfatni ko'tarib etsak, cho'qim gumrohligida davomli tangirqab yurishadi. Alloh taolo bu oyatda kofirlarning agar Alloh taolo ularga kelgan kulfatni ko'tarib etgan va ularga Qur'onni tushuntirgan taqdirdami, yana Alloh taologa bo'ysunmaydigan o'zlarining kofirligida, tarsaligida, azg'unliklarida davomlashaveradigan darajada ezib ketganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatdi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'ragan holda bosh tortadi." Anfal surasi 23-oyat. Agar ularni do'zax ustida to'xtatilgan chog'da ko'rsang, dahshatli bir holini ko'ratding. Ular: "Kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydiq va mu'minlardan bo'ladiq" deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yoshirgan ishlari, qabih qilmishlari tufaylidan shundoq orzu qilishidi. Ularga oshkor bo'ldi.
Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubsizki, ular iymon tattoq degan va'dasida yolg'onchilardir. Ular hayotlik faqat mushu dunyodagi hayotimizdir, o'lgandan keyin tirildirilmaymiz deydi. An'am surasi 27-oyatdan 29-oyatgacha. Bu Alloh taolaning texi bo'lmagan ishlarni agar bo'lsa qanday yo'sinda bo'lganligini bilganligidandir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni biz haqiqatan azob, ya'ni qahatchilik bilan jazoladik. Ular Parvardigoriga bo'ysunmadi, iltijo qilib duomi qilmadi. Toki ularga qattiq azobning darvozasini ochgan chog'imizda nagahan ular umidsizlanib ketadi. Alloh sizlar uchun quloqlarni, ko'zlarni va dillarni yaratdi. Sizlar nihoyat oz shukr qilasizlar. Alloh sizlarni zaminda nasllantirish yo'li bilan yaratdi. Hisob berish uchun uning dargohiga yig'ilsizlar. Alloh o'likni tirildirdi, terikning jinini oladi. Kech kunduzning o'zgarib turishi Allohning boshqarishidir. Tushunmamsizlar? Ular Allohning qudratini o'ylab ko'rmadi. Balki ular burunqilar nima degan bo'lsa shuni dedi. Ular aytdi: "Biz o'lib to'pig'a va uvilib ketgan so'ngakka aylangandan keyin cho'qim qayta tirilamdiq." Haqiqatan biz va bizning ota-bobolarimiz ilgari mushundoq ogohlantirilgan edi. Bu faqat qadimgilardan qolgan afsonalardir. Sura Mu'minun 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83-oyat to'g'risida. Ularni biz haqiqatan azob, ya'ni qahatchilik bilan jazoladik. Ya'ni biz ularni musibatlar va qahatchiliklar bilan sinadik. Ular Parvardigoriga bo'ysunmadi, iltijo qilib duomi qilmadi. Ya'ni bu ish ularni kofirligidan va qarshilik ko'rsatishlaridan yondira olmadi. Ular ozg'unliklarida va gumrohliklarida davomlashaverdi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Abu Sufyan payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Muhammad, men sendan Alloh taolaning nomi va urug' tuqqanchiligimizning hurmati bilan o'tinib so'ray. Biz qahatchilikdan yung bilan qonnimi yedik?" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Ularni biz haqiqatan azob, ya'ni qahatchilik bilan jazoladik. Ular Parvardigoriga bo'ysunmadi, iltijo qilib duomi qilmadi. Bu hadisni Imom Nasa'iy rivoyat qildi. Imom Buxoriy va Muslimning rivoyat qilishicha, Qurayshliklar payg'ambar alayhissalomga bek asiylik qilib ketgan bir vaqtda payg'ambar alayhissalom ularga badduo qilib: "Ey Alloh, ularning 7 yilini Yusufning 7 yilidek qahatchilik qilib tish bilan ularga qarshi menga yordam bergin" deb tilagan. Shuning bilan Abu Sufyan payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, yuqoridagi hadisda bayon qilingandek so'zlarni qilgan. Toki ularga qattiq azobning darvozasini ochgan chog'imizda nagahan ular umidsizlanib ketadi. Ya'ni ular toki ularga Alloh taolaning ularni azoblashga bo'lgan buyrug'i qiyomatda tuyuqsiz kelgan va ularni Alloh taolaning ular o'ylab boqmagan azobi tutgan vaqtida hamma yaxshiliklardan va rohat farog'atdan umidsizlandi va ularning arzu-armonlari kesilib ketdi. Alloh taolaning ne'matlarini va katta qudratini eslatish. Alloh sizlar uchun quloqlarni, ko'zlarni va dillarni yaratdi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda bandalariga quloqlarni, ko'zlarni va dillarni qilib berganligi bilan ularga bergan ne'matini eslatadi. Bular bo'lsa bir narsalarni o'ylash, tushunish va bilishning qurolidir. Inson bular bilan Alloh taolaning koinotdagi borligi, birligi va uning xohlaganini qiladigan zot ekanligini bildiradigan mo'jizalar bilan ibrat oladi. Sizlar nihoyat oz shukr qilasizlar. Ya'ni Alloh taolaning sizlarga bergan ne'matlar uchun sizlarning Alloh taolaga shukr qilishinglar nima degan oz. Alloh sizlarni zaminda nasllantirish yo'li bilan yaratdi. Hisob berish uchun uning dargohiga yig'ilsizlar. Alloh taolo bu oyatda o'zining yer sharida turi, tili va sifatlari o'xshash bo'lmagan insonlarni yaratgan. Ondan qiyomat kuni burun va keyin o'lganliklari bo'lsin, kichik yoki cho'ng, er yoki ayol, yuqori yoki to'yin martabali kishilardan birini qo'ymay, ularni dastlabda qanday yaratgan bo'lsa, shu holatida asliga qaytarib, hammasini ma'lum bir kunning bir vaqtida bir yerga to'playdigan qudratining borligidan xabar beradi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Allah o'likni tirildirdi, tirikning jinini oladi. Ya'ni Alloh taolo chirib ketgan so'ngaklarni, ya'ni o'liklarni tirildirdi.
va tiriklarning jinini oladi. Kech kunduzning o'zgarib turishi Alloh taolaning boshqarishidadir. Ya'ni kech kunduz Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunadi. Ularning biri yana birini qo'g'laydi. Ular davomli o'rin almashtirib turadi. O ikkisining oraliqiga boshqa birisi kirib olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda undaq dedi: kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqti kelmasdan kunduzning o'rnini ilishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Yasin surasi 40-oyat. Tushunmamsizlar. Ya'ni sizlarni hamma narsalarni bo'ysundirgan, hamma narsadan ustun va hamma narsalarni bosh egdirgan, barliq narsalarni bilguchi, aziz bo'lgan Alloh taolo tarbiyaga boshlaydigan aqlinglar yo'qmi? Mushriklarning o'lgandan keyin tirilishini yiroq deb qaraydiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'lgandan keyin tirilishini o'zlaridan ilgari o'tgan kishilar inkor qilgandek inkor qilguvchilardan xabar berib mundoq dedi: ular Allohning qudratini o'ylab ko'rmadi, balki ular burunqilar nima degan bo'lsa shuni dedi. Ular aytdi: biz o'lib to'pig'a va o'lib ketgan so'ngakka aylangandan keyin cho'qim qayta tirilamdiq. Ya'ni ular jasadlari chirib ketib, so'ngakka aylangandan keyin cho'qim qayta tirilamdiq. Ya'ni ular jasadlari chirib ketib bo'lgandan keyin qayta tirilishni yiroq deb qaraydi. Haqiqatan biz va bizning ota-bobolarimiz ilgari mushundaq ogohlantirilgan edik. Bu faqat qadimkilardan qolgan afsonalardir. Ya'ni qayta tirilish mumkin emas. Faqat burunqilarning kitoblarini va ularning o'xshalgan qarashlarini o'qigan kishilarla qayta tirilishdan xabar beradi. Alloh taolo ularning qayta tirilishini inkor qilganliklarini bayon qilib mundoq dedi: u bizning chirigan so'ngak bo'lib qolgan vaqtimiz emasmi? Ular aytdi: undoq bo'ladigan bo'lsa, bu ya'ni o'lgandan keyin tirilish ziyonli qaytishdir. Ya'ni biz o'lgandan keyin tiriladigan bo'lsak, do'zax ahli bo'lganligimiz uchun ziyon tortquchilarmiz. Bir sayha, ya'ni Israfilning sur chilishi bilan ular ya'ni jami xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziyat surasi 11-oyatdan 14-oyatgacha. İnsan bilmemdi ki biz haqiqatan uni abiy ma'nidan yaratdik. Endi u Parvardigoriga oshkora husumatchi bo'lib qoldi. U bizga insonlarning qayta tirilishini yiroq sanab, chirigan sumaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan sumaklarni kim tirildira oladi dedi. Aytqinki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Yasin surasi 77-oyatdan 79-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, zamin va uningdagi maxluqot kimning? Agar sizlar bilsanglar, menga buni aytib beringlar. Ular Allohning deydi. Buningdan pand nasihat olmamsizlar. Aytqinki, 7 osmonning va ulug' arshning parvardigori kim? Ular Alloh deydi. Aytqinki, uning azobidan qo'rqmamsizlar. Aytqinki, hamma shayning podshohligi kimning qo'lida? Iltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uning qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan kim? Agar sizlar bilsanglar, menga buni aytib beringlar. Ular Alloh deydi. Aytqinki, sizlar qandoqmi qo'ymoqtirlisizlar? Undaq emas. Ularga biz haq so'zni ilib keldik. Ular cho'qim yolg'onchilardir. Sura Mü'minun 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90-oyat to'g'risida. Mushriklarning Alloh taolaning parvardigor ekanligini e'tirof qildiganligi, shundoq turuqliq ularni Alloh taolaning ilohlik sifatini e'tirof qilishga qistaganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining bir ekanligini, maxluqotlarni yaratish, boshqarish va iqtidorchilik qilish ishlarida o'zining hech qanday sheriki yo'qligini isbotlaydi. Bunda qilishi bandalarga o'zidan boshqa bir ilohning yo'qligini va ibodatning o'ziga qilinishning loyiq ekanligini bildirib qo'yish uchundir. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Alloh taolaning parvardigorlik sifatini e'tirof qilib, bu sifatiga sherik keltirmaydigan, lekin Alloh taolaning ilohlik sifatiga sherik keltirib ibodat qilgan yolg'on ilohlarning kichikkina bir narsani yaratolmaydiganligini va bir narsaga ega bo'la olmaydiganligini e'tirof qilib turib, balki u ilohlarning o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtiradi deb gumon qilib, Alloh taologa boshqa yolg'on ilohlarni qo'shib ibodat qilgan mushriklarga mundoq deyishga buyurdi:
Allah Taala'nın parvardigarlık sübüti degenimiz onun asman ziminlarını idare qilib turuvchi ekanligini ko'rsatadi. Allah Taala'nın ilahlık sübüti degenimiz onun mahlukatlarının ibadetiga o'zining loyiq ekanligini ko'rsatadi. Müşrikler Allah Taala'nın asman ziminlarını idare qilguvchi zot ekanligini ve buningda Allah Taala'nın hiçbir şerikinin yo'qligini e'tirof qiladi. Ammo ular ibodat qilinishga Allah Taala'nın loyiq zot ekanligini e'tirof qilishmay Allah Taala'ga boshqa ilahlarni qo'shib ibodat qiladi. Aytqinki, zimin va uningdagi mahluqotlar kimning? Agar sizlar bilsanglar, men buni aytib beringlar. Ya'ni ziminni va uning ustidagi hayvonlar, o'simliklar, mevalar va ulardan boshqa mahluqotlarni yaratib, ularga ega bo'lib turuvchi kim? Ular Allohning deydi. Ya'ni ular bularning hammasining egasining sherigi yo'q bir Allah Taala'ning ekanligini e'tirof qilishadi. Buningdan pand nasihat olmamsizlar. Ya'ni undoq bo'lgan ekan, ibodat hamma narsalarni yaratgan va ularni ozuqlantirib turadigan Allah Taala'ga loyiq bo'ladi. Aytqinki, 7 osmonning va ulug' arishning parvardigori kim? Ya'ni ustun olamlarni, uning ichidagi nurliq yulduzlarni va qayerda bo'lsin o'ziga bo'ysung'uvchi farishtalarni yaratgan zot va katta arishning parvardigori kim? Allah Taala bu yerda arishning katta ekanligini va bu surning oyog'ida uning ulug' ekanligini bayon qilish bilan arishning keng, egiz va chiroyli ekanligini bildirdi. Shuning uchun ba'zi kishilar arish qizil yaqutdandir dedi. Ibn Mas'ud Parvardigorimning qishida kecha yoki kunduz bo'lmaydi. Arishning nuri uning nuridandir dedi. Ular Allah deydi. Aytqinki, uning azobidan qo'rqmamsizlar. Ya'ni sizlar Allah Taala'nın osmonlarning va katta arishning parvardigor ekanligini e'tirof qiladigan bo'lsanglar, uningga boshqa birisini qo'shib ibodat qilganliginglar va uningga sherik keltirganliginglar uchun uning sizlarni jazolashidan va azoblashidan qo'rqmamsizlar. Aytqinki, hamma shayning podshohligi kimning qo'lida? Ya'ni hamma narsalar Allah Taala'ning qo'lidadir. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: Allohning boshqarishida bo'lmagan biror maxluq yo'q. Hud surasi 56-oyatning bir qismi. Ya'ni Allah Taala mahluqotlarda xohlaganini qilg'uchidir. Barliq mahluqotlarni boshqarish Allah Taalaning qo'lida bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalom kishilarga bir narsa to'g'riliq bergan javobida mundaq deydi: "Yo'q, undaq emas. Jinim ilkid bo'lgan zot Allah Taalaning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhissalom chin qasam qilmoqchi bo'lganda mundaq deydi: "Yo'q, undaq emas. Dillarni o'zgartirib turuvchi zot Allah Taalaning nomi bilan qasam qilamanki, barliq kamchiliklardan pok bo'lgan Allah Taala hammani yaratquchi, hammaga ega bo'lg'uchi va xohlaganini qiluvchi zotdir. Iltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uningga qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan kim? Agar sizlar bilsanglar, menga buni aytib beringlar." Arablar ichidagi xo'jayinlardan biror kishiga panohlik bersa, u kishi u xo'jayinning panohligida qilib qoladi. Hatto u xo'jayinni e'tiborga olmagandek bo'lib qolmaslik uchun ikkinchi bir odam kelib u kishini o'z panohligiga ola olmaydi. Shu Allah Taala mundaq dedi: "Iltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uningga qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan kim?" Ya'ni Allah Taala xo'jalarning xo'jasidir. Yaratish va hukm qilish uning qo'lidadir. Uning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi va qarshilik bildira olmaydi. Uning xohlagani bo'ladi, xohlamagani bo'lmaydi. Allah Taala o'zining qilmishlaridan so'ralmaydigan zot ekanligi to'g'risida mundaq dedi: "Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi, ulardan savol so'roq qilindi." Anbiya surasi 23-oyat. Ya'ni Allah Taala katta, cho'ng, g'olib, hamma narsani tizginlab turuvchi, hikmat bilan ish qiluvchi, adil zot bo'lganligi uchun o'zining nima qilganliklaridan savol so'roq qilinmaydi. Ammo barliq mahluqotlar bo'lsa, hamma qilmishlaridan savol so'roq qilindi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: "Parvardigoringning nomi bilan qasamki, ular, ya'ni xaloyiqning hammasining bu dunyoda qilgan ishlarini cho'qim so'raymiz." Hijr surasi 92-93-oyatlar. Ular Allah deydi. Ya'ni ular iltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uning qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan katta xo'jayinning hech qanday sherik bo'lmagan Allah Taala ekanligini e'tirof qilishadi.
aytqinki, sizlar qandoqmi qaymoqtirlisizlar, ya'ni sizlar uni e'tirof qilgan ekansizlar va Alloh taolaning shu zot ekanligini bilgandan keyin uningga qildigan ibodatga boshqa birisini qo'shib qilishinglarni aqlinglarga qandoqmi qabul qildi? Undaq emas. Ularga biz haq so'zni ilib keldik. Ya'ni biz ularga Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'qligini bildirdik. Uning shundoq ekanligiga to'g'ri ochiq va keskin faktlarni turg'izdik. Ular cho'qim yolg'onchilardir. Ya'ni ularning Alloh taologa qo'shib boshqa birisiga ibodat qilishlarida ularning hech qanday bir fakti yo'qdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: kimki hech qanday dalil bo'lmagan holda Allohga qo'shib, ya'ni bir ma'budga ibodat qildikan, Parvardigorning dargohida hisob beradi. Kofirlar haqiqatan nijot topmaydi. Mu'minun surasi 117-oyat. Ya'ni mushriklar Alloh taoladan boshqa birisiga ibodat qilishni o'zlarini shu ozg'inlikqa boshlab opardigan bir asosga tayinib turib qilmaydi. Balki ular bu ishni faqat o'zlarining nodon ota-bobolariga agishib qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: shuningdek sen ilgari har qachon biror shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatsikla uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubsizki biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Sura Zuhruf surasi 23-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning bolasi yo'q. Uningga barobar boshqa bir ilohmi yo'q. Agar bundoq bo'lsa edi, u chaqda har iloh o'zi yaratgan maxluqni yolg'iz egallaydi. Ba'zidan g'olib keladi. Allah ularning Allohga nisbat bergan narsalaridan pokdir. Alloh g'aybni va oshkorni bilguchidir. Mushriklarning sherik keltirgan narsalaridan ustundir. Sura Mu'minun 91-92-oyat to'g'risida. Alloh taolaning hech sheriki yo'qligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining bolasi bo'lishidan va yoki narsalarga igdorchilik qilishida, ularda xohlaganini qilishida va bandalarning qildigan ibodatlarida o'zining bir sheriki bo'lishidan o'zini poklab mundaq dedi: Allohning bolasi yo'q, uningga barobar boshqa bir ilohmi yo'q. Agar bundoq bo'lsa edi, u chaqda har iloh o'z yaratgan maxluqni yolg'iz egallaydi. Ya'ni agar bir din jiq iloh bor deb faraz qilinsa, albatta har bir iloh o'z yaratgan narsasini yolg'iz egallab oladi. Bu chaqda koinotning tartibi qalaymiqon bo'lib ketadi. Lekin hozir ko'rilayotgani ustunki olamdan boshlab tuvanki olamgacha bo'lgan hamma koinotning chiroyli ritmga tushishi va bir-birining yan biri bilan eng mukammal shaklda bog'lanishidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Allah 7 osmonni birining ustida qilib yaratdi. Mehribon Allohning yaratishida hech nuqsonni ko'rmaysan. Sen osmonlarga takror qarab baqqinki, biror yo'chiqni ko'ramsan. Sura Mulk surasi 3-oyat. Ondan o ilohlarning har biri yan birini tizginlashni va uning ustidan g'olib kelishni izlaydi. Bu vaqtda islom faylasuflari izlanib, buningga har iloh o'zini yan bir ilohdan qo'g'dash dalili degan atalg'uni berdi. Buning tafsiloti mundoq: agar koinotda 2 yoki 2 dan ortiq iloh bor deb faraz qilinsa, o ilohning biri biror jismini harakatlantirishni xohlasa, yana biri o jismni harakatlantira olmaslikni xohlaydi. Mabodo o 2 ilohning xohlaganlari bo'lmay qolsa, bu chog'da o ikkisi ojiz bo'lgan bo'ladi. Aslida haqiqiy iloh degan ojiz emasdir. Harakatlanish bilan harakatlanmaslik bir-biriga qarama-qarshi bo'lganligi uchun o 2 ilohning xohlaganlari birla vaqtda birla narsadan ko'rilishi mumkin emasdir. Shunga bu mumkinsizlikni keltirib chiqargan ilohning birdan ortiq bo'lishi mumkin emasdir. Agar o 2 ilohning birining xohlagani bo'lib, yana birining bo'lmay qolsa, bu chaqda xohlagani haqiqiy iloh hisoblanib, yana birisi haqiqiy iloh hisoblanmaydi. Chunki ilohning sifatlarining ichida boshqa birisiga yangilib berish deydigan sifat yo'qdir. Shu Alloh taolo mundaq dedi: Allohning bolasi yo'q, uningga barobar boshqa bir ilohmi yo'q. Agar bundoq bo'lsa edi, u chaqda har iloh o'zi yaratgan maxluqni yolg'iz egallaydi. Ba'zidan g'olib keladi. Alloh ularning Allohga nisbat bergan narsalaridan pokdir. Ya'ni Alloh taolo o'zlari uvol qilg'uvchilarning va haddidan oshquchilarning Alloh taolaning bolasi va yoki sheriki bor deb choplagan bo'xtonlaridan pokdir.
Allah g'aybni va oshkorni bilguchidir. Ya'ni Allah mahluqotlarning ko'ziga ko'rinadigan va ko'rinmaydigan hamma narsani biladi. Mushriklarning shirk keltirgan narsalaridan ustundir. Ya'ni Alloh taolo ularning choplagan bo'xtonlaridan pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, Parvardigorim, agar menga ularga dunyoda va'da qilgan azobni ko'rsatadigan bo'lsang, Parvardigorim meni zolim qavmlar ishida qilmag'in. Biz ularga va'da qilgan azobni sana ko'rsatishga albatta qodirmiz. Ularning qilgan yomonligiga afv qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim, sana sig'inib shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim, sana sig'inib shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 93, 94, 95, 96, 97, 98-oyat to'g'risida. Azob tushganda duo qilishning, yomonlikqa yaxshilik qilishning va Allohdan shaytonning sharridan saqlanishni tilashning buyurilganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarini azob kelganda, Parvardigorim, agar menga ularga dunyoda va'da qilgan azobni ko'rsatadigan bo'lsang, Parvardigorim, meni zolim qavmlar ichida qilmag'in deb duo qilishga buyurdi. Ya'ni ularni men ko'rsatib azoblamoqchi bo'lsang, meni ularning ichida qilmag'in. Imom Ahmad va Tirmiziy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sen biror qavmga balo avatmoqchi bo'lsang, mening jinimni u baloga tiqmasdan olsang, biz ularga va'da qilgan azobni san ko'rsatishga albatta qodirmiz. Ya'ni agar biz xohlasak ularga tushgan azobni, baloni va qiyinchiliklarni san albatta ko'rsatdik. Ondan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni kishilar bilan aralashishda eng foydali bo'lgan yo'lga boshladi. U yo'l bo'lsa-mu, dilini o'zi tarafga tortish. Uchun o'ziga askilik qilgan kishiga yaxshilik qilishdir. Shuning bilan u dushmanlikni do'stlikqa, nafrat, muhabbatga aylandi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni shu yo'lga boshlab mundoq dedi: ularning qilgan yomonligiga afv qilish bilan yaxshilik qilgin. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunday qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlar erisha oladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egasilar erisha oladi. Fussilat surasi 34-35-oyatlar. Ya'ni mushu tavsiyaga yoki mush xislatga va yoki mush sifatga faqat kishilarning arziyatlariga sabr qilib, ularning qilgan yomonliklariga yaxshi muomala qiladigan kishilarga erisha oladi. Bularga faqat dunyo oxiratda katta nasiba egasilar erisha oladi. Aytqinki, Parvardigorim, san sig'inib shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Ya'ni Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni shaytonlardan panoh tilashga buyurdi. Chunki shaytonlarga ularning yomonligidan Alloh taologa sig'inib panoh tilashdan boshqa choralar kor qilmaydi va ular yaxshilikni qabul qilmaydi. Yuqorida biz payg'ambar alayhissalomning anglab bilib turg'icha Alloh taologa sig'inib qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasasidan va kibrsidan panoh tilayman deb shaytondan panoh tilaganligini bayon qilib o'tdik. Parvardigorim, san sig'inib shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Ya'ni mening qilmoqchi bo'lgan biror ishimga shaytonning hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Shunga payg'ambar alayhissalom shaytonni qo'g'litish uchun yeb ichish, jinsiy munosabat o'tkazish, mol bo'g'izlash va shuningdek boshqa ishlarning beshida bismillahni deyishga buyurildi. Shaytondan panoh tilash to'g'risida Abu Davud mundaq hadis rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom: ey Alloh, men baq qarib ketishdan, tam besivilib o'lishdan, so'g' cho'kib o'lishdan, sakratdagi chog'da shaytonning qasd qilishidan sana sig'inib panoh tilayman deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning, ya'ni kofirlarning biriga o'lim kelsa aytadiki: Parvardigorim, meni dunyoga qaytargin. Men qo'yib kelgan mol-mulkim bilan yaxshilik qilishim mumkin. Uning dunyoga qaytishi mumkin emas. Bu cho'qim shu so'zni qilg'uchidir. Ular qabrlaridan turg'izilgan kunga qadar ularning oldida ularni dunyoga qaytishdan to'sadigan bir to'sma bo'ladi. Sura Mu'minun 99-100-oyat to'g'risida.
Kafirlarning sakratga tushgan vaqtida dunyoga qaytishni orzu qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo kafirlarning yoki Alloh taolaning buyruqlariga beparvolik qilguvchilarning sakratdagi holidan xabar berib, ularning sakratga tushib qolganda burun o'tkazgan yomon qilmishlarining o'rnini yaxshi ishlarni qilish orqali to'ldirish uchun dunyoga qaytishni orzu qildiganligini bayon qilib mundaq dedi. Ularning, ya'ni kafirlarning biriga o'lim kelsa aytadiki, Parvardigorim, meni dunyoga qaytargin, men qo'yib kelgan mol-mulkim bilan yaxshilik qilishim mumkin. Uning dunyoga qaytishi mumkin emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Biranglarga o'lim kelib, Parvardigorim, nemishqa meni yana ajalimni bir oz kechiktirmading, sadaqa qilib yaxshilardan bo'lar edim deyishdan burun o'zinglarga rizq qilib berilgan narsalarni sadaqa qilinglar. Alloh hech odamni ajali kelganda hargiz kechiktirmaydi. Alloh qilayotgan ishlardan to'liq xabardordir. Munofiqon surasi 10-11 oyatlar. Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgan. Bu kunda zalimlar, Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergin, ya'ni dunyoga qaytargin, da'vatini qabul qilayli, payg'ambarlarga agishayli deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyiladi. İbrahim surasi 44-oyat. Ular, ya'ni kuffarlar, faqat o'zlariga va'da qilingan azobning natijasini kutadi. Uning natijasi kelgan kuni, ya'ni qiyomat kuni ilgari kitobga amal qilmaganlar Parvardigorimizning elchilari haqiqatni ilib kelgan edi. Biz ularga iymon etmadik. Bugun bizga shafaat qiladigan shafaatchilar bormidi? Yoki gunoh qilishdan qo'l uzib, yaxshi amallarni qilish uchun dunyoga qaytarilishimizga bo'lamdigando deydi. A'rof surasi 53-oyatning bir qismi. Agar sen gunohkorlarning Parvardigoringning dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rdigan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytadi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargin. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Sajda surasi 12-oyat. Agar ularni dozoq ustida to'xtatilgan chog'da ko'rsang, dahshatli bir holni ko'rating. Ular kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydik va mu'minlardan bo'lardik deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yo'shirgan ishlari, qabih qilmishlari tufaylidan shundoq orzu qilishidi. Ularga oshkor bo'ldi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhisizki, ular iymon etadiq degan va'dasida yolg'onchilardir. An'am surasi 27-28-oyatlar. Zalimlar azobni ko'rgan chog'da ularning dunyoga qaytishga yo'l bormidi deganligini ko'rsin. Shura surasi 44-oyatning bir qismi. Ular, Parvardigorimiz, bizni 2 qatim o'ltirib 2 qatim tirildirding. Biz gunohimizga iqror qildik. Endi chiqish yo'li tepilarmi deydi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni birda bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliqlar butlarga cho'g'inishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. Hukm yuksak, buyuk Allohga xosdir. Mu'min surasi 11-12-oyatlar. Ular dozoqda, Parvardigorimiz, bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib tovlaydi. Alloh aytadi: sizlarga umringlarni uzun qilib vaznasat oldigan odam vaznasat ololug'idek vaqt bermadimi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi. Endi azobni tetinglar. Zalimlarga hech qanday yordam berguchi yo'q. Fatir surasi 37-oyat. Ya'ni Alloh taolo bu oyatlarda kafirlarning sakratga tushib qolganda, qabrdan qo'pirilganda, Alloh taologa yuzlanganda va dozoqqa tashlanganda dunyoga qaytishni so'raydiganligini bayon qildi. Uning dunyoga qaytishi mumkin emas. U cho'qim shu so'zni qilg'uchidir. Ya'ni ularning dunyoga qaytish talabi qabul qilinmaydi. Bu ularning amaliyati yo'q, quruq so'zidir. Agar ular dunyoga qaytarilsa, biror yaxshi ishni hargiz qilmaydi.
va o'zlarining biz dunyoga qaytsak yaxshi ishlarni qilishimiz mumkin degan so'zlarida ularning yolg'on aytganligini oshkora bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhasizki ular yolg'onchilardir. An'am surasi 28-oyatning bir qismi. Qatada Alloh taolaning nomi bilan qasamki, kafir yuqorqi ahvollarda xotin bola vaqillarining yoki urug' tuqqanlarining qishig'iga kelishini va yoki dunyo to'plab o'zining hayvoniy nafsini qondirishni ko'zlab dunyoga qaytishni orzu qilmasdan, balki Alloh taologa yaxshi amal ibodatlarni qilishni ko'zlab dunyoga qaytishni orzu qiladi. Shunga kafir do'zaxdagi azobni ko'rgan chog'da dunyoga qaytib qilishni orzu qilgan. Yaxshi amal ibodatlarni azaldan qilib kelayotgan musulmon kishiga Alloh taolo rahmat qilsin dedi. To'sma va uningdagi azob to'g'risida. Ular qabrlaridan turg'izilgan kunga qadar ularning oldida ularni dunyoga qaytishdan to'sadigan bir to'sma bo'ladi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: u to'sma dunyo bilan oxiratning oraliqidir. Muhammad ibn Ka'b bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: u to'sma dunyo bilan oxiratning oraliqidir. yoki to'smada turgan kishilar yeb ichishda dunyodagi kishilar bilan birga emasdir. yoki qilmishlaridan hisob bergili oxiratdagi kishilar bilan birga emasdir. Abu Sahir Abu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: u to'smadan qabrlar ko'zda tutiladi. Ular qabrlarda dunyodagi yoki oxiratdagi hayotga o'xshamagan bir holatda turadi. Ular qabrlarda toki qiyomat kuni bo'lguncha turadi. Alloh taoloning ularning oldida ularni dunyoga qaytishdan to'sadigan bir to'sin bo'ladi degan oyati hayotini gumrohlikda o'tkazib sakratga tushib qolgan kishilar uchun u to'smada ularga tayyorlangan azobning borligi bilan ularga qilingan bir tahdiddir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: ularni oldida jahannam kutib turadi. Jasiya surasi 10-oyatning bir qismi. Shundan keyin ham qattiq azobga duchor bo'ladi. Ibrohim surasi 17-oyatning bir qismi. Alloh taolaning ular qabrlaridan turg'izilgan kunga qadar degan oyati ularga u to'smada bo'lgan azobning toki qiyomat kuniga qadar davomlashadiganligini bildiradi. Bu vaqtda hadisda mundaq keldi: u zaminda, ya'ni qabrisi ichida toki qiyomat kuni bo'lib hisob berib bo'lguncha azoblanib turadi. Bismillahirrohmanirrohim. Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Tarasi ig'ir kelganlar, ya'ni yaxshiliklari, yomonliklari besib ketganlar baxtga erishguchilardir. Tarasi yenik kelganlar, ya'ni yomonliklari, yaxshiliklarini besib ketganlar ziyon tortquchilardir. Jahannamda mangu qolguchilardir. Ularning yuzlarini o't ko'ydirdi. Qalpoqlari qo'rilib, tishlari ichilib bachchiray bo'lib qoladi. Sura Mu'minun 101, 102, 103, 104 oyat to'g'risida. Surning chinlishi va qilmishlarning tarozida o'lchinlishi to'g'risida. Alloh taolo kishilarni tirildirib, qabrlardan turg'izish uchun sur chilinganda ularning oraliqida urug' tuqqanchilikning tepilmaydiganligidan xabar berib mundaq dedi: sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Ya'ni u kunda dodi bolasiga mehribonlik qilolmaydi va uni kutibmi turolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: har odam o'z holi bilan bo'lib qolganligi uchun do'stdan ko'rib turib hol so'ramaydi. Ya'ni yaqinni ko'rib turib uningdan hol ahvol so'ramaydi. Yaqinning ustida ko'tarolmagida gunohkorlar bo'lsa, u dunyodagi vaqtida u yaqinni uchun eng hurmatli kishi bo'lsa-mu, uningga qarabmi qo'ymaydi va uning ustidagi gunohlardan chivinning qantichilikmi ko'tarish bermaydi. Alloh taolo u kunda yaqin yo'riqlarga qaramaydiganligi to'g'risida mundaq dedi: u kunda kishi o'zining qarindishidan, onasidan, otasidan, xotinidan va bolalaridan qochadi. U kunda har odamning bir holi bo'ladi-ki, uning boshqalarga qarshiga shu holi yor bermaydi. Abasa surasi 34-oyatdan 37-oyatgacha. Ibn Abbos Ibn Mas'ud mundaq deydi:
Qiyomat kuni bo'lganda Alloh taolo burunqilarni va keyingilarni bir yerga to'playdi. Ondan bir chaqiruvchi bilinglarki, kimning boshqa birisida haqqi bo'lsa, kelib haqqini ilib olsin deb chaqiradi. Shuning bilan ota-onasida yoki bolasida va yoki ayolida kichikkina bo'lsa-mu haqqi bor kishilar xush bo'lib ketadi. Mana bu Alloh taolaning sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi, bir-birining ahvolini so'rashmaydi degan oyatining mazmunidir. Bu hadisni Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Tarasi ig'ir kelganlar, ya'ni yaxshiliklari yomonliklarini besib ketganlar, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: yaxshiliklari yomonliklarini bir tal bo'lsa-mu besib ketganlar baxtga erishguchilardir. Ya'ni do'zaxdan qutulib qilib jannatga kirish bilan baxtga erishguchilardir. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: ular tilagan narsalariga yetish va yomonligidan qochgan narsaning yomonligidan saqlanib qilish orqali baxtga erishguchilardir. Tarasi yenik kelganlar, ya'ni yomonliklari yaxshiliklarini besib ketganlar ziyon tortquchilardir. Ya'ni ziyon tortquchi va halok bo'lg'uchilardir. Jahannamda mangu qolg'uchilardir. Ya'ni ular boshqa yerga yetkalmasdan jahannamda mangu qoldi. Ularning yuzlarini o't ko'ydirdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: o't ularning yuzlarini o'rib oladi. İbrahim surasi 50-oyatdan bir qismi. Agar kofirlar u chaqda yuzlaridan, dumbillaridan azobni dafi qilolmaydiganliklarini va hech qanday yordamga erisholmaydiganliklarini bilsa, edi azobning boldir yuz berishini talab qilmaydi. Anbiya surasi 39-oyat. Qalpoqlari qo'rilib, tishlari echilib, bedchiroy bo'lib qoladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida ularning chiroylari turilib ketadi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga sizlarga dunyoda mening oyatlarimni o'qib berilgan, sizlar uni shuncha ro'shan turuqliq inkor qilgan emasmidinglar deyiladi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, badbaxtligimiz ustimizdan g'olib kelib gumroh bu qavm bo'lib qolgan edik. Parvardigorimiz bizni do'zaxdan chiqargan, ondan dunyoga qaytargan. Agar biz shundan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim bo'lib qolamiz. Sur Mu'minun 105, 106, 107-oyat to'g'risida. Do'zaxga kirib qolganlarni tanqid qilish, ularning o'zlarining badbaxtliklarini e'tirof qilishi va do'zaxdan chiqishni talab qilishi to'g'risida. Alloh taolo do'zaxga kirib qolganlarning o'zlarini shu yerga elib boradigan kofir bo'lish yoki cheklangan harom ishlardek yomon ishlarni qilganligi uchun ularni ayblab mundaq dedi: ularga sizlarga dunyoda mening oyatlarim o'qib berilgan, sizlar uni shuncha ro'shan turuqliq inkor qilgan emasmidinglar deyiladi. Ya'ni men sizlarga payg'ambarlarni avatdim, kitoblarni tushirdim va sizlarning dilinglardagi shubhini tozildim. Shonsizlarning agar bizga payg'ambar kelgan bo'lsa va kitob tushirilgan bo'lsa, bizmo iymon etdik degan so'zlarni qilib kofir bo'lganliginglar uchun ko'rsatadigan hech qanday bahonanglar qolmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: avatilgan payg'ambarlardan keyin Allohning oldida kishilar, ya'ni payg'ambar avatilgan bo'lsa, albatta iymon etadi va itoat qiladi. Deguvchilarga bahona bo'lib qolmaslik uchun itoat qiluvchilarga jannat bilan xushxabar berguchi, osiylik qiluvchilarni do'zaxdan ogohlantiruvchi payg'ambarlarni avatdik. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Nisa surasi 165-oyat. Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isro surasi 15-oyatning bir qismi. Do'zax g'azabdan parchalanib ketishga tez qoladi. Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan, biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda deydi. Ular agar biz payg'ambarning so'zini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik deydi. Ular gunohini toniydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Mulk surasi 8-oyatdan 11-oyatgacha.
Şuna kafirlar mundaq dedi. Parvardigarimiz badbaxtligimiz üstümüzden g'olib kelib gumroh qavm bo'lib qolgan edik. Ya'ni bizga dalil paketlar turg'izildi, lekin biz u paketlarni qabul qilishdan va uning agishishdan badbaxtlik qildik. Shunga biz ezib ketdik va u paketlarga agishishga nisb qilinmadik. Ondan ular mundaq dedi. Parvardigarimiz bizni do'zaxdan chiqargan, ondan dunyoga qaytargan. Agar biz shundan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim bo'lib qolamiz. Ya'ni bizni dunyoga qaytargan. Agar biz burun qilgan gunoh ishlarni yana qilishga qaytsak, o chaqda biz sening jazolashingga haqli bo'lgan zolimlardan bo'lgan bo'lamiz. Alloh taolo ularga dunyoga qaytishni talab qilganligini bayon qilib mundaq dedi. Biz gunohimizga iqror qildik. Endi chiqish yo'li tepilarmi deydi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni birda bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliq butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. Hukm yuksak, buyuk Allohga xosdir. Mu'minun surasi 11-oyatdan 12-oyatgacha. Ya'ni sizlarning dunyoga qaytishinglar uchun yo'l yo'q. Chunki mu'minlar Alloh taolani bir deb tonigan vaqtida sizlar uningga sherik keltirdinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytadi. Jahannamda xor holda qilinglar. Ustonlardan azobning ko'tarilib ketishi haqida men so'z ochmanglar. Shubsizki bandalarimdan bir turkum kishilar Parvardigorimiz biz iymon etdik, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin, sen bo'lsang eng rahim qiluvchisan deydi. Ularni masxara qildinglar. Hatto ular sizlarga mening zikrimni unuttirdi. Ya'ni ularni masxara qilish bilan bo'lib ketib, menga itoat qilishni unutdinglar. Sizlar ulardan kulatdinglar. Sizlardan yetgan arziyatlarga sabr qilganliklari uchun men ularni bugun mukofotladim. Ular haqiqatan maqsadga erishguchilardir. Sura Mu'minun 108, 109, 110, 111-oyat to'g'risida. Alloh taolaning kofirlarga bergan javobi to'g'risida. Alloh taolo do'zaxdan chiqarilib dunyoga qaytishni talab qilgan kofirlarga javob berib mundaq dedi. Jahannamda xor holda qilinglar. Ya'ni sizlar jahannamda ezilgan va xorlangan holda qilinglar. Ustonlardan azobning ko'tarilib ketishi haqida men so'z ochmanglar. Ya'ni sizlar bu savolni qayta so'ramanglar. Chunki menda bu savollar qarta beradigan javob yo'q. Jahannamda xor holda qilinglar. Ustonlardan azobning ko'tarilib ketishi haqida men so'z ochmanglar. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu kofirlar Alloh taologa deydigan so'zlarini deb bo'lgandan keyin Alloh taoloning ularga bergan javobidir. İbn Abu Hatem Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Do'zaxiy bo'lganlar do'zaxga vakil farishtani chaqirdi. Farishta ularga 40 yil javob bermay, keyin sizlar azobda cho'qim qolasizlar. Zuhruf surasi 77-oyatning bir qismi degan javobni berdi. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, ularning faryod qilib chaqirgan chaqiriqi farishtaning oldida hech e'tiborga ilinmaydi. Ondan ular Parvardigori bo'lgan Alloh taolani chaqirib mundaq deydi. Parvardigorimiz badbaxtligimiz ustimizdan g'olib kelib gumroh qavm bo'lib qolgan edik. Parvardigorimiz bizni do'zaxdan chiqargan, ondan dunyoga qaytargan. Agar biz shundan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim bo'lib qolamiz. Ularga dunyo ömrünün ikkisiga to'g'ri kelgudek vaqt o'tgucha javob berilmay, keyin jahannamda xor holda qilinglar, ustonlardan azobdan ko'tarilib ketish haqida menga so'z ochmanglar degan javob beriladi. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilmanki, shundan keyin ular Alloh taoladan bir narsa tilash uchun og'zini midiriltolmaydi. Ular jahannamda faqat eshak hangragandek tovlab noli faryod chekidi. Ondan Alloh taolo ularning dunyoda o'tkazgan gunohlarini, ularning Alloh taolaning mu'min va yaqin bandalarini mazaq qilganligini ularga eslatib mundaq dedi. Shubsizki bandalarimdan bir turkum kishilar Parvardigorimiz biz iymon etdik, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin, sen bo'lsang eng rahim qiluvchisan deydi. Ularni masxara qildinglar. Ya'ni ularning menga duo qilishini va menga yenilishini mazaq qildinglar. Hatto ular sizlarga mening zikrimni unuttirdi. Ya'ni ularni masxara qilish bilan bo'lib ketib, menga itoat qilishni unutdinglar. Ya'ni sizlarning o mu'minlarni yomon ko'rishinglar, sizlarning menga bo'ysunib amal ibodat qilishni unutib qilishinglarga ilib bordi.
Sizlar ulardan kulatdinglar, ya'ni ularning men ibodat qilishlaridan va men bo'ysunishlaridan kulatdinglar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Kafirlar haqiqatan mu'minlarni masxara qilib kulatdi. Mu'minlar ularning oldidan o'tganda ular o'zaro ko'z qishyapti. Muttaffifin surasi 29-30 oyatlar. Ondan Alloh taolo yaxshi bandalarga beradigan mukofotni bayon qilib mundaq dedi: Sizlardan yetgan arziyatlarga sabr qilganliklari uchun, ya'ni ular sizlarga keltirgan arziyat va mazoq qilishlarga sabr qilganligi uchun men ularni bugun mukofotladim. Ular haqiqatan maqsadga erishguchilardir. Ya'ni men ularni baxt, saodat, xotirjamlik va jannatga erishtirish, shundaqla do'zaxdan qutuldirish bilan maqsadlariga yetkazdim. Bismillahirrohmanirrohim. Allah ularga zaminda qancha yil turdinglar deydi. Ular bir kun bir kundan oz turdiq, oy kunlarni hisoblovchi farishtadan so'rag'in deydi. Ular do'zaxga chekayotgan azob tufaylidan zaminda qanchalik turganligini unutdi. Allah agar sizlar bilsanglar dunyoda faqat ozg'in turdinglar deydi. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek bizni hech qanday savob bermaydigan, jazo bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar. Haq podsho Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech iloh yo'q. Alloh ulug' arishning parvardigoridir. Sura Mu'minun 112, 113, 114, 115, 116 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarida ularning dunyodagi qisqagina hayotida shirki yo'q bir Alloh taologa bo'ysunish va ibodat qilishni qo'ldan berganligidan agar ular mushu qisqagina dunyoda sabr qilib Alloh taoloning ibodati bilan bo'lgan bo'lsa, ularning Alloh taoloning yaxshi bandalari erishgandek baxt saodatga erishadiganligidan xabar beradi. Allah ularga zaminda qancha yil turdinglar deydi. Ya'ni sizlar dunyoda qanchalik vaqt turdinglar? Ular bir kun yoki bir kundan oz turdiq. Oy kunlarni hisoblovchi farishtadan so'rag'in deydi. Ular do'zaxda chekayotgan azob tufaylidan zaminda qanchalik turganligini unutdi. Allah agar sizlar bilsanglar dunyoda faqat ozg'in turdinglar deydi. Ya'ni agar sizlar shuni bilgan bo'lsanglar, yo'qolib ketadigan dunyoni mangu qiladigan oxiratdan a'lo bilmaytinglar, o'zinglarga yomon oqibat elib keladigan bu yomon ishlarni qilmaytinglar. Qisqagina shu hayotinglarda Alloh taolaning g'azabiga yo'liqib ketadigan ishlarni qilmaytinglar. Agar sizlar mu'minlardek Alloh taologa bo'ysunish va uning ibodat qilishlarida kelgan jafo mushaqqatlarga sabr qilgan bo'lsanglar, albatta sizlar ulardek nijotlikqa erishgan bo'lardinglar. İbn Abu Hatem, Eyfa ibn Abdu Kalaidin Payg'ambar alayhissalomning hadis qudusida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Alloh taolo jannatga kirdiganlarni jannatga, do'zaxga kirdiganlarni do'zaxga kirgizib bo'lgandan keyin jannatga kirganlarga: "Ey jannatiylar, sizlar zaminda qancha yil turdinglar?" deydi. Ular bir kun yoki bir kundan oz turdiq deydi. Ondan Alloh taolo sizlarning mushu bir kun yoki bir kundan oz vaqtda qilgan ishlaringlar nima degan yaxshi? Sizlar mening rahmatim, roziliqim va jannatim ichida mangudan mangu qilinglar deydi. Ondan Alloh taolo do'zaxga kirganlarga: "Ey do'zaxiylar, sizlar zaminda qancha yil turdinglar?" deydi. Ular bir kun yoki bir kundan oz turdiq deydi. Ondan Alloh taolo sizlarning mushu bir kun yoki bir kundan oz vaqtda qilgan ishlaringlar nima degan yomon? Sizlar mening do'zaxim va g'azabim ichida mangudan mangu qilinglar deydi. Alloh taolaning bandalarni bekorga yaratmaganligi to'g'risida. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek biz hech qanday savob bermaydigan, jazo bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar. Ya'ni sizlar o'zinglarni hech qanday bir maqsadsiz, g'oyasiz va hikmatsiz bekorga yaratilib qoldik deb o'ylamsizlar. Bu oyatning ma'nosi sizlar o'zinglarni biz xuddi mukofotmi jazo berilmaydigan hayvonlardek o'yin tomosha uchun bekor yaratildik deb o'ylamsizlar deganlik bo'ladi degan ko'z qarashim bor. Bilinglarki, biz faqat sizlarni menga ibodat qilish va mening buyruqlarimni ijro qilishinglar uchun yaratdik. Hamda sizlar o'zinglarni oxiratga qaytmaymiz deb o'ylamsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: inson o'zini bekor qo'yib beriladi, ya'ni shariat ishlariga taklif qilinmay mayliga qo'yib berilgan hayvonga o'xshash deb o'ylamdi. Qiyomat surasi 36-oyat. Haq podsho Alloh ustundir.
Ya'ni Alloh taolo mahluqotlarni hech qanday bir maqsadsiz yaratishdan pokdir. Chunki u barliq kamchiliklardan pok bo'lgan haq podshohdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah ulug' arishning parvardigoridir. Arish bo'lsa barliq mahluqotlarni ularning ustun tarafidan yo'gab turadigan bir narsadir. Alloh taolo bu oyatda arishni ulug', ya'ni ko'rinishi va shakli chiroyli deb sifatladi. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki hech qanday dalili bo'lmagan holda Allohga qo'shilib, yana bir ma'budga ibodat qildigan Parvardigorning dargohida hisob beradi. Kofirlar haqiqatan nijot topmaydi. Parvardigorim mag'firat qilgin, rahim qilgin, sen rahim qiluvchilarning yaxshisisan degin. Sura Mu'minun 117-118 to'g'risida. Alloh taologa sherik keltirishning eng og'ir gunoh ekanligi va mushrikning nijot topmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'ziga sherik keltirgan, Alloh taologa boshqa birsini qo'shib ibodat qilgan kishilarga tahdid silib va Alloh taologa sherik keltirganlarning sherik keltirishida hech qanday asosi yo'qligini bayon qilib mundoq dedi. Kimki hech qanday dalili bo'lmagan holda Allohga qo'shib yana bir ma'budga ibodat qiladigan Parvardigorning dargohida hisob beradi. Ya'ni Alloh taolo buning hisobini oladi. Kofirlar haqiqatan nijot topmaydi. Ya'ni qiyomat kuni kofirlar qutulish va nijotlikka erishish yo'li yo'qdir. Parvardigorim mag'firat qilgin, rahim qilgin, sen rahim qiluvchilarning yaxshisisan degin. Ya'ni bu Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga uning Alloh taolo o'zining gunohlarini kechirishni, gunohlarni kishilarning ko'zlaridan maxfiy tutishni, o'zini to'g'ri va so'z va to'g'ri ish qilishda tutuqliq qilishni tilashga qilgan bir tavsiyasidir. Bu amaliyotda Alloh taolaning payg'ambar alayhissalom orqali uning ummatlariga qilgan tavsiyasi bo'lishi mumkin. Alloh taologa minglar shukr. Shuning bilan Mu'minun surasining tafsiri tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Nur surasi Madinada nazil bo'lgan 64 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, bu bir surdirki, uni biz sana nazil qildik. Uningdagi ahkomlarni farz qilib bekitdik. Ey mu'minlar, sizlarning vaznasat elishinglar uchun uningda sizlarni amal qilsin deb shariat ahkomlarini o'z ichiga olgan ro'shan oyatlarni nazil qildik. Zina qiluvchi ayol va zina qiluvchi erning har birini 100 darajdan uringlar. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga iymon etadigan bo'lsanglar, Allohning dinining ahkomini ijro qilishda ularga yordam qilmanglar. Ularni jazolagan chaqda mu'minlardan bir turkum kishi hozir bo'lsin. Sura Nur 1-2 oyat to'g'risida. Bu suraning ahamiyati to'g'risida. Alloh taolaning ey Muhammad, bu bir surdirki, uni biz sana nazil qildik degan oyati bu suraning muhimligini ko'rsatib beradi. Uningdagi ahkomlarni farz qilib bekitdik. Mujohid va Qatada bu oyatning ma'nosi haqida biz uningga halol haromni, buyruq cheklimlarni va jinoyatlarga bekitilgan belgilamalarni bayon qildik dedi. İmam Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida biz uningdagi ahkomlarni sizlarga va sizlardan keyin keldiganlarga farz qilib bekitdik degan bo'ladi deydiganlarmi bor dedi. Ey mu'minlar, sizlarning vaznasat elishinglar uchun uningda sizlarni amal qilsin deb shariat ahkomlarini o'z ichiga olgan ro'shan oyatlarni nazil qildik. Zina qiluvchilarga beriladigan jazoning bayoni to'g'risida. Zina qiluvchi ayol va zina qiluvchi erning har birini 100 darajadan uringlar. Bu oyatda zina qiluvchilarga beriladigan jazoning hukmi bor. Zina qiluvchilarga beriladigan jazo ularning ahvoliga qarata bo'ladi. Tafsiloti mundaq. Zina qiluvchi mayli er yoki ayol bo'lsin, to'y qilgan yoki qilmagan, aqli hushi joyida, hur, balog'atga yetgan turib zina qilgan odam bo'ladi. Zina qiluvchi texi to'y qilmagan bo'lsa, uning berilgan jazo oyatda bayon qilingandek 100 qamchi urishdir. Urilgan 100 qamchidan sirt u yana boshqa yurtqa 1 yil palindi. Tuvandagi hadis boshqa yurtqa 1 yil palindiganligining dalilidir. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra va Zayd ibn Xolid Junahiylarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sahrolik ikki arab Payg'ambar alayhissalomning qishig'a davolashib kelib, biri ey Alloh taolaning payg'ambari, mening o'g'lim buning qishida nimka ishlamchi edi.
O'g'lim buning ayol bilan zina qilibdi. Shuning bilan men o'g'limning o'rniga buningda 100 qo'y va bir cho'ri berdim. Andin ilmli kishilardan bu vaqt so'rasam, ular menga o'g'limni 100 qamchi urish va 1 yil palashni, buning ayolini chalma-kesak qilishni aytdi dedi. Payg'ambar alayhissalom, jinim qo'lida bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men ikkanlarning oraliqida Alloh taolaning kitobi bilan hukm qilaman. Agar biri Payg'ambar alayhissalom men ikkanlarning oraliqida Alloh taolaning kitobi bilan hukm qilaman deb eliq ayolni chalma-kesak qilishga buyurdi. Alloh taolaning kitobida chalma-kesak qilish haqida oyat bo'lmasa, bu hadisda deyilgan kitobdan zodi nima maqsad qilindi deb so'rasa, biz uningga javoban tövendikilarni bayon qilamiz. Payg'ambar alayhissalomning hadisdagi Alloh taolaning kitobi bilan degan so'zidan bunda ikki xil ish maqsad qilindi. Biri bandalarning ijro qilish uchun tushirilgan Alloh taolaning hukmlari. Ikkinchi, Alloh taolaning ayollaringlardan fahish qilganlarni isbotlash uchun aranglardan 4 guvohchi keltiringlar. Agar ular guvohlik bersa, ya'ni ular guvohlik berib ayolining jinoyatini isbotlasa, toki ayollaringlar vafot bo'lganga yoki ularga biror chiqish yo'li berganga qadar ularni uyda tutinglar. Nisa surasi 15-oyat degan oyatining hukmini amaldan qoldirib, zina qiluvchilarni 100 qamchi urishga buyurgan. Nur surasidagi mazkur oyat tushganda Payg'ambar alayhissalom, sizlar mendan bu hukmni ilib olinglar. Haqiqatan Alloh taolo zina qilib qolganlarga bir chiqish yo'l berdi. To'y qilmagan er bilan to'y qilmagan ayoldan biri zina qilib qolsa, ularning jazosi 100 qamchi urish va 1 yil palashdir. To'y qilgan er bilan to'y qilgan ayoldan birisi zina qilib qolsa, ularning jazosi 100 qamchi urish bilan chalma-kesak qilishdir dedi. Ya'ni hadisda tilga ilingan Alloh taolaning kitobidan ko'zda tutilgan maqsad bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning Nisa surasidagi yoki Alloh ularga bir chiqish yo'l bergan qadar degan oyatini o'z ichiga olgan. To'y qilgan er bilan to'y qilgan ayoldan birisi zina qilib qolsa, ularning jazosi 100 qamchi urish bilan chalma-kesak qilishdir degan so'zidir. Shunga Payg'ambar alayhissalom to'y qilmay turib zina qilgan xizmatkorni 100 qamchi urish bilan 1 yil palashqa, to'y qilib bo'lib zina qilgan ayolni chalma-kesak qilishga buyurdi. Cho'ri va qo'ylar san qaytiriladi. Ammo o'g'ling 100 qamchi uriladi va 1 yil palindi. Ondan Aslam qabilasidan bo'lgan bir kishiga Unayis saharda bu kishining ayolining qishig'iga berib, uningdan zina qilganligini yoki qilmaganligini so'ragan. Agar u ayol zina qilganligini e'tirof qilsa, uni chalma-kesak qilgan dedi. Ertasi saharda Unayis ayolning qishig'iga berib, uningdan zina qilgan yoki qilmaganligini so'radi. U ayol o'zining zina qilganligini e'tirof qildi. Shuning bilan Unayis uni chalma-kesak qildi. Mana bu hadis to'y qilmay turib zina qiluvchining 100 qamchi urilishi bilan birga 1 yil palandiganligining dalilidir. 1 yil palash hozirgi zamonda 1 yil turmaga tashlash bilanmi ijro qilinsa bo'ladi. İmam Malik, Şafii ve Ahmed ibn Hanbal qatorliq imomlar 1 yil palash zina qiluvchilarga beriladigan jazoning turidandir deydi. Bularning dalil paketi yuqorida bayon qilingan hadisdir. Ammo Hanafi mazhabidagilar bo'lsa 1 yil palash zina qiluvchilarga berilishi lozim bo'lgan jazoning turidan emas. U asli zina qiluvchilarga berilishi lozim bo'lgan jazoning sirtida ahvolga qarab beriladigan bir jazodir. Agar hokim xolisa bu jazoni beradi, xolisa bermaydi deydi. Bularning bundoq deyishining dalil paketi tuvandikilardan iborat. Birinchi, hadisda bundoq rivoyat qilindi. Agar cho'rining zina qilganligi oshkorlansa, xo'jayini uni jazolash yuzidan qamchilasin va lekin uningga taptani qilmasin. Agar u yana zina qilsa, uni bir tal arg'amchig'i bo'lsa-mu setib beraversin. Mana bu hadisdan 1 yil palashning zina qiluvchilarga beriladigan jazoning qatorida bayon qilinmaganligini ko'rilishga bo'ladi.
Agar 1 yil palash zina qiluvchilarga beriladigan jazoning ichida bo'ladigan bo'lsa, u bu yerda albatta bayon qilingan bo'ladi. Ikkinchi, Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Agar to'y qilmagan qiz-o'g'il zina qilsa, ular faqat qamchilindi, lekin palanmaydi. Chunki ularni yiroqlarga palatish ularning texmo ezib ketishiga sabab bo'ladi. Uchinchi, Umar radhiyallohu anhu Rabiya ibn Umayyani aroq ichganlik uchun Xaybarga palagan edi. U Xaybarda xristian diniga kirib, Iroqlarning qashig'iga ketdi. Shuning bilan Umar radhiyallohu anhu men bundan keyin hech kimni palamayman degan. Umar radhiyallohu anhu bu so'zni qilganda zina qiluvchilarni palayman, boshqalarni palamayman demasdan hech kimni palamayman degan. 4. Oyatda zina qiluvchilarni 100 qamchi urish bayon qilindi. Ammo 1 yil palash bo'lsa, 1 yoki 2 kishi orqali rivoyat qilingan hadisda bayon qilindi. Agar 1 yil palashni zina qiluvchilarga berilishi lozim bo'lgan jazoning turidan deb qarasak, bu qarash mazkur oyatning hukmini amaldan qoldirgan bo'ladi. 1 yoki 2 kishi orqali rivoyat qilingan hadis bilan oyatning hukmini amaldan qoldirish hargiz durust emasdir. Shunga to'y qilmaygan turib zina qiluvchilarning jazosi faqat 100 qamchi urishdir. Ammo 1 yil palash bo'lsa, u jazodan ayrim bir jazodir. Agar hokim bu jazoni ijro qilganda uning biror foyda olib kelganligini nazarda tutsa, uni ijro qilsa bo'ladi. Agar hokim bu jazoning bir yomon oqibatga olib borganligini ko'rib yetsa, bu jazoni yurgizmasmi bo'ladi. Ammo to'y qilgan aqloshi joyida hur balog'atga yetgan turib zina qilgan odam bo'lsa, uning jazosi chalma-kesak qilishdir. Tuvandagi hadis buning dalili pakitidir. Imom Malik mundaq rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu kishilarga tashviq qilishni boshlab, avval Allohga hamd sano aytdi. Unda mundaq dedi: Maqsadga kelsak, ey xaloyiq, shak shubsizki Alloh taolo Muhammad alayhissalomni haqiqat bilan payg'ambar qilib avatdi. Uningga kitobni tushirdi. Uningga tushirilgan oyatlarning ichida zinaxo'rni chalma-kesak qilishga buyuradigan oyatmi bor edi. Biz u oyatni o'qigan va ma'nosini tushungan edik. O'z vaqtida payg'ambar alayhissalommi zina qiluvchilarni chalma-kesak qilgan edi va bizmi payg'ambar alayhissalomdan keyin zina qiluvchilarni chalma-kesak qildik. Men zamonning o'tishi bilan kishilarning Alloh taolaning kitobi bo'lgan Qur'onda zina qiluvchilarni chalma-kesak qilishga munosabatli oyatlarni ko'rmadik deb zina qiluvchilarni chalma-kesak qilishdan iborat bir farzni tashlab etish orqali ezib ketishdan qo'rqaman. Bilib qo'yinglarki, mayli er yoki ayol bo'lsin, bir kishining to'y qilib bo'lib zina qilganligi dalil pakit orqali yoki qo'rsoq ko'tirish va yoki e'tirof qilishi bilan isbotlansa, uni chalma-kesak qilish Alloh taolaning kitobida bor bo'lgan bir haqiqatdir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Chalma-kesak qilish jazosi to'y qilib bo'lgandan keyin zina qiluvchilarni chalma-kesak qilish hukmi musulmonlarga payg'ambar alayhissalomning zamonasida yo'l qo'yilgandan boshlab toki Ali radhiyallohu anhuning zamonida paydo bo'lib chiqqan xavorijlarning zamoniga kelgunga qadar hech bir kishining inkor qilishiga uchramay ijro qilinib kelingan edi. Ali radhiyallohu anhuning zamonida musulmonlarning sepidan ayrilib chiqqan xavorijlar o'z oldiga prinsip tuzib, din nomidan ba'zi hukmlarni paydo qilish bilan birga hech bir dalil asos yo'q tutamsiz safsadillari bilan to'y qilib bo'lgandan keyin zina qilgan kishini chalma-kesak qilishdan iborat Alloh taolaning hukmini inkor qildi. Alloh taologa shukr. Xavorijlar tugab asosiy jihatdan izi qolmagan bo'lsa-mu, lekin ular o'ttiriga chiqargan u safsatlar ba'zan u yer bu yerlarda baxlanib turganligi uchun biz ularning qarashlarini bu yerda keltirib, ularga berilgan radiyalarni bayon qilib o'tmoqchimiz. Xavorijlar to'y qilib bo'lib zina qilganlarni chalma-kesak qilish hukmini inkor qilishda o'zlarining bunday 3 xil ko'z qarashiga asoslandi. 1. Chalma-kesak qilish jazosi islom dinida gunohkorlarga berilgan jazoning eng og'ir hisoblandi.
Undaqda bu jazoning hukmi albatta Qur'on Karimda ochiq bayon qilinishi lozim. Ammo u Qur'onda ochiq bayon qilinmagan ekan, albatta uni islom dinida yo'q bir hukm deb qarashga bo'ladi. Ikkinchi, Alloh taolaning agar ular erga tekkandan keyin fohish qilsa, ularga hur ayollarga berilgan jazoning yerim berilishi kerak degan Nisa surasi oyatida cho'riga zina qilganligi uchun berilgan chalma-kesak qilib o'ldirish jazosi bo'lsa, yerim-yerimdan qilib ikkiga bo'lgili bo'lmaydigan bir jazodir. Ya'ni chalma-kesak qilib bir insonning yerimini o'ldirib, yerimini terik qo'yg'il bo'lmaydi. Shuning uchun bu oyatdagi jazodan chalma-kesak qilish jazosi emas, qamchi bilan urish jazosi maqsad qilindi. To'y qilib bo'lib zina qilgan cho'rning chalma-kesak qilishi emas, qamchilash bo'lgan ekan, to'y qilib bo'lib zina qilgan hur ayolning jazosi qamchilash bo'lishi lozim. 3. Qur'onda ochiq bayon qilingan zina qilganlarni 100 qamchi urish hukm bo'lsa, mayli to'y qilib bo'lib zina qilgan bo'lsin yoki to'y qilmay turib zina qilganlar bo'lsin, zina qilgan hamma kishiga umumiydir. To'y qilib bo'lib zina qilganlarni 100 qamchi urish hukmidan ayrilib chiqarib chalma-kesak qilish bo'lsa, Qur'onga amal qilmaganlik bo'ladi. Mana bu xavorijlarning o'tirib qo'ygan safsatlarining dalillaridir. 1. Chalma-kesak qilish hukmining Qur'onda ochiq bayon qilinmaganligi hargizmi bu hukmning islom dinida yo'l qo'yilmagan bir hukm ekanligini bildirmaydi. Chunki islom dinida Qur'on Karimda ochiq bayon qilinmagan, ammo payg'ambar alayhissalom hadislarida bayon qilish orqali yo'l qo'ygan nurg'unlagan hukmlar bor. Chalma-kesak qilish hukmi shu hukmlarning biridir. Masalan, Alloh taolo Qur'onda sut onalarni va imildash hemshiralarni ilishni harom qildi. Ammo bir ayolni emgan qiz bolani uni emitgan shu ayolning erining ilishining halol yoki haromligi haqida Qur'onda ochiq bir hukm kelmadi. Ammo payg'ambar alayhissalom hadis orqali u kishining shu qizni ilishining haromligini bayon qildi. Alloh taolo Hashr surasidagi payg'ambar sizlarga bergan ilonlar, payg'ambar cheklagan narsadan cheklaninglar degan oyat orqali bizlarni payg'ambar alayhissalomning qilgan ishlarini qilishga va uning deganlariga bo'ysunishga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa Alloh taolaning hukmlarini ijro qilish uchun tanlangan bir zotdir. Uning yo'l qo'ygan har bir hukmi Alloh taolaning hukmidir. Payg'ambar alayhissalom o'zining to'y qilgan bilan to'y qilgan ayoldan birisi zina qilib qolsa, ularning jazosi 100 qamchi urish bilan chalma-kesak qilishdir degan hadisi va zina qilib salgan bir necha sahobini chalma-kesak qilish orqali so'zi va amaliyati bilan bu hukmni rasmiy yo'sinda yo'l qo'ydi. Buni islom dinining bir hukmi qilib bekitdi. Shunga xavorijlar Umar ibn Abdul Azizning uning to'y qilib bo'lib zina qilganlarni chalma-kesak qilindi deganligi uchun tanqid qilganda Umar ibn Abdul Aziz ularning oldiga Qur'onda bayon qilinmagan, ammo hadislarda bayon qilingan namozlarning rakat soniga va zakotning miqdoriga o'xshash masalalarni qo'yish bilan ularning og'zini tuvoqlagan edi. Ya'ni Umar ibn Abdul Aziz xavorijlarga agar sizlar Qur'onda bayon qilingan hukmga amal qilamiz, hadisda bayon qilingan hukmga amal qilmaymiz desanglar, namoz o'qish va zakot berish Qur'onda bayon qilindi. Ammo namozning qaysining qancha rakat ekanligi, mol-mulkning qanchalik miqdoriga yetganda uning qanchalik zakot beradiganligi haqida Qur'onda hech qanday bayon kelmadi. Sizlar bularga qanday qaraysizlar degan savolni qo'ydi. Ular bularni payg'ambar alayhissalom hadislari orqali bayon qildi. Biz hadisda qanday bayon qilgan bo'lsa, shunda qaraymiz dedi. Umar ibn Abdul Aziz undaq bo'lsa to'y qilib bo'lib zina qilganlarni chalma-kesak qilish hukmi hadisda bayon qilindi dedi. Shuning bilan ular so'zni yanglib gap qila olmay qoldi. 2. Alloh taolaning agar ular eriga tekkandan keyin fohish qilsa, ularga hur ayollarga beriladigan jazoning yerimi berilishi kerak degan Nisa surasining bu oyatida xavorijlarning ko'z qarashi kuchlantiriladigan hech qanday dalil pakit yo'qdir. Bu oyatning to'y qilib bo'lib zina qilgan cho'rlarning jazosini bayon qilib kelgan bir oyat ekanligi
Rast, biroq bir insonning yerimini o'ltirib, yerimini tirik qo'yish mumkin bo'lmaganligi uchun bu oyatdan maqsad qilinadigan jazo bo'lsa, chalma-kesak qilish jazosi emas, balki qamchilash jazosidir. Ammo bu jazo xavarishlar degandek to'y qilib bo'lib, zina qilgan cho'rilar va hur ayollarga nisbatan o'rtaq qo'llanilgan umumiy jazo emasdir. Aql orqali oyatlarning umumiy ma'nosini xoslashtirish qoidasi bo'yicha qaraganda bu jazoning faqat to'y qilib bo'lib zina qilgan cho'riga beriladigan jazo ekanligini tushunib olamiz va oyatning hukmini Oyatning hukmini faqat to'y qilib bo'lib zina qilgan cho'riga xoslashtiramiz. Aql orqali oyatlarning umumiy ma'nosini xoslashtirish olimlar o'rtasida qabul qilingan bir masaladir. Qur'onda yana buningdan boshqa aql orqali ma'nosi xoslashtirilgan oyatlar bor. Yana bir tarafdan olganda, chalma-kesak qilingan zinaxo'rlarda tepilish lozim bo'lgan shartlar cho'rilarda tepilmaydi. To'rt mazhab imomlari bir insonning chalma-kesak qilinishi uchun uning balog'atga yetgan, aqloshi joyida bo'lgan, hur, zina qilgan va rostilla to'y qilib bo'lgan bo'lishdek 5 xil ishining bo'lishi shart qilindi. Ularning bu sharti bo'yicha bo'lganda, kimda bu shartlarning birasi tepilmay qolsa, u chalma-kesak qilinmaydi. Cho'rda hur bo'lish degan shart bo'lmoqligi uchun u chalma-kesak qilinmasdan aksicha qamchi bilan urildi. 3. Xavarishlarning Qur'onda ochiq bayon qilingan zinaxo'rlarni 100 qamchi urish, mayli to'y qilib bo'lib zina qilgan bo'lsin yoki to'y qilmay turib zina qilgan bo'lsin, barliq zina qilinganlarga umumiydir degan so'zi shariat hukmlari haqida bir narsa bilmaganlikdan kelib chiqqan nodon so'zdir. Islom dinida Qur'onda umumiy holatida kelgan ammo hadis orqali xoslashtirib bayon qilingan hukmlar bor. Masalan, Alloh taolaning o'g'irlik qilguvchi erning va o'g'irlik qilguvchi ayolning qilmishini jazolab, Alloh tarafidan ibrat qilish uchun qo'llarini kesinglar degan. Maida surasidagi bu oyati umumiy oyatdir. Bu oyatga asosan o'g'irlik qilgan kishi mayli u eng oddiysi, yangi chog'liq bir narsa o'g'irlasin yoki undan cho'ng bir narsa o'g'irlasin, o'g'irlik qilganli bo'lsa, uning qo'lini kesish lozimdir. Lekin Payg'ambar alayhissalomning hadisi bu oyatning umumiy ma'nosini xoslashtirib, agar o'g'ri eng oddiysi 10 tanganing qiymatiga barobar kelgudek bir narsa o'g'irlasa, uning qo'lining kesildiganligini, agar undan oz bir narsa o'g'irlasa, uning qo'lining kesilmaydiganligini bekitdi. Payg'ambar alayhissalomning to'y qilib bo'lib zina qilganlarni chalma-kesak qilish hukmi zinaxo'rlarni 100 qamchi urishga buyurib tushgan Nur surasining oyati tushishdan burun bo'lib Nur surasidagi mazkur oyat nozil bo'lib chalma-kesak qilish hukmini amaldan qoldirib o'tdi deb qaraydiganlarmi bo'lishi mumkin. Biz bu vaqtda azroq izlansakla masalaning undaq emasligini bilib olamiz. Zinaxo'rlarni 100 qamchi urishga buyurgan oyat Hijrining 6-yili yuz bergan. Aysha radhiyallohu anhaga bo'xton chaplash voqeasining sababi bilan tushgan. Payg'ambar alayhissalom Maiz g'amidlik ayol va o'zining xizmatkori bilan zina qilgan hiliq ayol qatorliq bir net sahobini zina qilganligi sababi bilan chalma-kesak qildi. Bu chalma-kesak qilish jazolarini ijro qilishning ba'zisiga Abu Hurayra va Ibn Abbos radhiyallohu anhular qatnashdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bo'lsa Hijrining 7-yili musulmon bo'lgan. Ibn Abbos bo'lsa Hijrining 9-yili onasi bilan Madinaga kelgan. Demak, ularning yuqorqi jazoni ijro qilishga qatnashgan vaqtida qaraganda chalma-kesak jazosi 100 qamchi urishga buyurib oyat tushgandan keyin davom qilgan. Undaq bo'lgan ekan 100 qamchi urish hukmi chalma-kesak qilish hukmidan amaldan qoldirmagan bo'ladi. Chunki biror hukmni amaldan qoldiradigan hukmning amaldan qoldiruvchi hukmdan keyin nozil bo'lishi va bu hukm tushib bo'lgandan keyin hukm amaldan qoldirilgan hukmga qayta qat'iy amal qilinmasligi lozimdir. Ammo bu masaladan chalma-kesak qilish hukmiga amal qilishning 100 qamchi urishga buyurib nozil bo'lgan hukmdan keyinmi davomlashganligini ro'shan ko'rilishi bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq dedi:
Allah Taaladan başqa bir ilahning yo'qligiga va mening Alloh taolaning payg'ambari ekanligimga guvohlik etganlardan tövendagi 3 turli kishidan boshqa bir musulmonning qinini to'kish halol bo'lmaydi. Bu 3 turli kishi turmushga chiqib bo'lib zina qilgan kishi, nahaq odam o'ldirgan kishi va islom dinini tashlab musulmonlarning sefidan chiqib ketgan kishidir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Mana bu hukmi amaldan qoldirilmagan hadisdir. Çalma kesak qilish hukmi payg'ambar alayhissalomdan keyin 4 xalifaning zamonidanmi ijro qilingan bo'lib, tövendiki asar buning dalilidir. Ali radhiyallohu anhu bir juma kuni zina qilgan bir ayolni çalma kesak qilib bo'lib, men buni payg'ambar alayhissalomning hadisiga amal qilib çalma kesak qildim degan. Mana bular çalma kesak qilishning hukmining amaldan qoldirilib boqmaganligini va qiyomat kuniga amaldan qoldirilmaydiganligini ko'rsatib beradigan isbotlardir. Bismillahirrohmanirrohim. Zina qiluvchilarga jazo bergan vaqtida ularga ich og'ritmaslik to'g'risida. Allohning dinining ahkomini ijro qilishda ularga rahim qilmanglar. Ya'ni sizlar Alloh taolaning hukmlarini ijro qilishda u ikkisiga rahmdillik qilmanglar. Bu yerda cheklanganni bu jazoni yurgizmoqchi bo'lganda insonda tabiiy tepilgan rahimdillik bo'lmasdan, balki jazoni ijro qilishga mas'ul bo'lgan hokim qozilarni ijro qilish farz bo'lgan bir hukmni ijro qilmaslikka elib boradigan rahimdillikdir. Rahimdillik qilish yusidan hukmni ijro qilmaslik to'g'ri emasdir. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: hukmni ijro qilish masalasi podshohga yetkazilsa, u hukmning amaldan qoldirilmay ijro qilinishi lozimdir. Said ibn Jubayr va Ata ibn Abu Riba qatorliqlardan bu vaqtda shunday rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqt mundoq dedi: biror jinoyat uchun berilish lozim bo'lib qolgan jazo hukmlarini o'zaro kechirib o'tinglar. Mubodo u menga yetkazilib qolsa, uni ijro qilish lozim bo'ladi. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga iymon etadigan bo'lsanglar, ya'ni sizlar Allohga va oxirat kuniga iymon etib, ishongan kishilar bo'lsanglar, hukmlarni zina qiluvchilarga ijro qilinglar va ulardek zina qilishni o'ylashib turayotganlar ibrat ilib qilmoqchi bo'lgan ishlaridan qaytish uchun ularni qattiq urib, bir yerlarini sundirib o'tkudek darajada emas, uringlar. Imom Ahmad mundoq hadis rivoyat qildi. Sahobalarning ishidan biri: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men qo'y bo'g'izlab uningga rahimim keladi" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Uning uchun sana savob yozildi" dedi. Jazo hukmlarini kishilarning oldida ijro qilishning lozimligi to'g'risida. Ularni jazolagan chaqda mu'minlardan bir turkum kishi hozir bo'lsin. Ya'ni zina qiluvchilarni kishilarning oldida qamchilash ularni hijolatchilikka tashlaydigan va o'sal ahvolga qo'yadigan bir ish bo'lib, bu ish ularni shu yomon qilmishdan yondirish uchun bek foydalidir. Shunga Hasan Basri bu oyatning ma'nosi haqida, ya'ni ularni qamchilash ochiq oshkora bo'lsin deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Zina qiluvchi faqat zina qiluvchi ayolni yoki mushrik ayolni oladi. Zina qiluvchi ayol faqat zina qiluvchi erga yoki mushrikka tegadi. U ya'ni zina mu'minlarga harom qilindi. Sura Nur 3-oyat to'g'risida. Zina qiluvchi faqat zina qiluvchi ayolni yoki mushrik ayolni oladi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda zina qiluvchi erning zina qilish talbiga faqat o'ziga o'xshash istili buzuq zina qiladigan ayol va yoki zinani harom deb qaramaydigan mushrik ayollar qo'shiladi deb xabar berdi. Zina qiluvchi ayol faqat zina qiluvchi erga yoki mushrikka tegadi. Ya'ni shuningdek zina qiluvchi ayolning zina qilishi talbiga faqat o'ziga o'xshash istili buzuq zina qilgan er va yoki zina harom deb qaramaydigan mushrik erlar ma'qul bo'ladi. U ya'ni zina mu'minlarga harom qilindi. Ya'ni zina qilish istili buzuq ayollar bilan to'y qilish yoki shipatlik ayollarni istili buzuq erlarga yotliq qilishlarning hammasi haromdir. Qatada va Muqotil ibn Hayyan mundoq dedi: Alloh taolo mu'minlarning istili buzuq ayollarni ilishni harom qildi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: sizlardan mu'min ayollardan ilishga qurbi yetmaydiganlar qo'l ostidagi mu'min cho'rlardan olsin.
Allah imananlarını obdan biladi. Yani onlarning sirtqi ko'rinishiga qarab elayveranglar. Ichki ahvolni Allohga topshiranglar. Sizlar bir-biringlar bilan dindasizlar. Ularning xo'jallarining qo'shilishi bilan ularni xotinlik qilsanglar bo'ladi. Ularga mahrlarini kemaytmasdan va kechiktirmasdan beranglar. Lekin ular oshkora zina qilmaydigan, yoshirin oshni tutmaydigan afifa bo'lishlari kerak. Nisa surasi 25-oyatning bir qismi. Bulardan, ya'ni yuqoridagi elish durust bo'lmaydigan ayollardan boshqalarini zinadan saqlanib, iffetlik bo'lganlar holda mollaringlarni sarf qilib, ya'ni mahrini berib, nikohlab elishanglar halol qilindi. Nisa surasi 24-oyatning bir qismi. İmam Ahmad Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhumaning bundaq deganligini rivoyat qiladi. Ummu Mahzul ismli zina qilgan bir ayol bor edi. Mo'minlarning ishidan bir kishi bu ayol bilan to'y qilish to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan ruxsat so'rab keldi. Agar u kishi u ayol bilan to'y qilsa, u ayol kishi u kishining chiqimlarini ko'tarib, uni boqadiganga kelishgan edi. Shon u kishi payg'ambar alayhissalomdan u ayolni elish olmaslik to'g'risida ruxsat so'rab kelganda payg'ambar alayhissalom uningga zina qiluvchi faqat zina qiluvchi ayolni yoki mushrik ayolni oladi. Zina qiluvchi ayol faqat zina qiluvchi erga yoki mushrikka tegadi. U ya'ni zina mu'minlarga harom qilindi degan oyatni o'qib berdi. İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qamchilangan zinaxo'r o'ziga o'xshash zinaxo'r bilan to'y qiladi. Bu hadisni Abu Davud shunday rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Iffetlik ayollarni zina bilan qarlagan, buning rostligiga adil 4 guvohchini keltirilmagan kishilarni 80 dara urunglar. Ya'ni birovga zina bilan tuhmat chaplagan har bir odamni qamcha va shunga o'xshash narsa bilan 80 ni urunglar. Chunki ular afifa ayollarga yolg'ondan tuhmat chaplagan va kishilarning obro'yini to'kkan odamlardir. Ularning guvohligini ular yolg'onchilik va tuhmat chaplash maydonida ching turadiganlar bo'lsa, hargiz qabul qilmanglar. Ular fosiqlardir. Ya'ni ular bo'hton chaplashdan iborat cho'ng gunohni ishlaganliklari uchun Allohning toatidan chiqquvchilardir. Keyin tavba qilgan va amallarini tuzatganlar, ya'ni afifa ayollarga qayta tuhmat chaplamaganlar, buningdan mustasno. Ularni kajronglar, guvohligini qabul qilinglar. Chunki Alloh mag'firat qiluvchidir. Ya'ni banda tavba qilib o'zini tuzatsa, uni Alloh mag'firat qiladi. Ya'ni Alloh to'limi mehribondir. Sura Nur 4-5-oyat to'g'risida. Zina qildi deb bo'hton chaplovchilarning jazosi to'g'risida. Bu oyatda hur balog'atga yetgan iffetlik ayollarni zina qildi deb qarlovchilarning jazosi bayon qilindi. Agar qarlanuvchi ayol bo'lmay hur balog'atga yetgan iffetlik erlar bo'lsa-mu, qarlovchi yanada qamchilindi. Agar qarlovchi degan gapining rost ekanligiga pokit turg'izilsa, qamchilanmaydi. Shon Alloh taolo mundaq dedi: iffetlik ayollarni zina bilan qarlagan, buning rostligiga adil 4 guvohchini keltirolmagan kishilarni 80 dara urunglar. Ya'ni birovga zina bilan tuhmat chaplagan har bir odamni qamcha va shunga o'xshash narsalar bilan 80 ni urunglar. Chunki ular afifa ayollarga yolg'ondan tuhmat chaplagan va kishilarning obro'yini to'kkan odamlardir. Ularning guvohligini ular yolg'onchilik va tuhmat chaplash maydonida ching turadiganlar bo'lsa, hargiz qabul qilmanglar. Ular fosiqlardir. Ya'ni ular bo'hton chaplashdan iborat cho'ng gunohni ishlaganliklari uchun Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Ya'ni bu oyat qarlovchi degan gapining rost ekanligini pakt bilan isbotlay olmagan sharoit ostida uningga 3 turli hukm bilan hukm qildi. Birinchisi 80 qamchi urish, ikkinchisi guvohlik mangu qabul qilinmaslik, uchinchisi fosiq deb qaralash. Ya'ni Alloh taolaning va kishilarning oldida adil hisoblanmaydi. Bo'hton chaplovchining tavbasining bayoni to'g'risida. Keyin tavba qilgan va amallarini tuzatganlar, ya'ni afifa ayollarga qayta tuhmat chaplamaganlar, buningdan mustasno. Ularni kechironglar, guvohligini qabul qilinglar. Chunki Alloh mag'firat qiluvchidir. Ya'ni banda tavba qilib o'zini tuzatsa, uni Alloh mag'firat qiladi.
Allah to'liq mehribondir. Ya'ni uning tavba qilishi bilan uningdan guvohlikning qabul qilinmasligi va uningga berilgan fosiqlik sifati ko'tarilib ketadi. Ammo uningga berilgan qamchi jazosi mayli u tavba qilsin yoki qilmasin ijro qilindi. Agar tavba qilsa uning guvohligi qabul qilindi va uningdan fosiq degan sifat ko'tarilib ketadi. Adil degan sifat beriladi. Bu hukm tabiinlarning peshvasi bo'lgan Said ibn Musayyibdan va bir turkum salaf olimlaridan rivoyat qilindi. Shabi va Zakhok qarlovchi taki o'zining qarchaplaganligini e'tirof qilmoqcha tavba qilgan taqdirdami guvohligi qabul qilinmaydi. U o'zining qarchaplaganligini e'tirof qilsa, undan uning guvohligi qabul qilindi dedi. Alloh rostdan bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Xotinlarini zina bilan qarlagan va o'zlaridan boshqa guvohchisi bo'lmaganlar guvohlik so'zining rost ekanligini dalillash uchun Allohning nomi bilan 4 qatim qasam qilsin. 5-qatimda agar yolg'onchi bo'lsam, men Allohning la'nati bo'lsin desin. Xotin kishi erining yolg'onchi ekanligiga Allohning nomi bilan 4 qatim qasam ichsa, jazoga tortilishdan saqlab qilindi. 5-qatimda u agar rasullardan bo'lsa, ya'ni erimning gapi rost bo'lgan bo'lsa, men Allohning g'azabi bo'lsin deb qasam qiladi. Agar sizlarga Allohning fazli va rahmati bo'lmasa edi, cho'qim rasvo bo'lotdinglar. Alloh tavbani bekmi qabul qilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Nur surasi 6, 7, 8, 9, 10-oyat to'g'risida. La'nat aytish to'g'risida. Bu oyatda ayollarini zina qildi deb qarlagan, lekin gapining rostligiga pok turg'izish qiyin kelgan erlar uchun chiqish yo'li bordir. U bo'lsa-mu Alloh taolaning buyurgandagidek ayolni musulmonlarning mas'ulining oldiga elib kelib zina qildi deb ayolning ustidan da'vo ochadi. Mas'ul kishi erni 4 guvohchining o'rnida o'zining ayolini qarlab aytgan so'zida rasul ekanligini isbotlash uchun Alloh taolaning nomi bilan 4 qatim qasam qildirdi. 5-qatimda agar yolg'onchi bo'lsa, men Allohning la'nati bo'lsin desin. Ya'ni 5-qatimda mushundoq degan hamolla ayoli bilan bo'lgan nikoh uzilib ketadi. U ayolni ilish u kishiga mangu harom bo'lib ketadi. Ayolning to'yliqini beradi. Ayolga zina qiluvchilarga berilgan jazo berildi. Bu jazoni ayoldan ko'tarilmaydi. Bu jazo ayoldan ko'tarilmaydi. Ammo ayol erning o'ziga chopilgan bo'xtonda yolg'onchi ekanligini isbotlash uchun Alloh taolaning nomi bilan 4 qatim qasam ichib, 5-qatimda agar u degan gapida rasul bo'lsa, men Alloh taolaning g'azabi bo'lsin deb qasam ichsa, uningga berilgan jazo ko'tarilib ketadi. Alloh taolo bu hukmni bayon qilib mundaq dedi: Xotin kishi erining yolg'onchi ekanligiga Allohning nomi bilan 4 qatim qasam ichsa, jazoga tortilishdan saqlab qilindi. 5-qatimda u agar rasullardan bo'lsa, ya'ni erimning gapi rost bo'lgan bo'lsa, men Allohning g'azabi bo'lsin deb qasam qildi. Alloh taolo ayolning qasamining 5-qatimda u agar rasullardan bo'lsa, ya'ni erimning gapi rost bo'lgan bo'lsa, men Allohning g'azabi bo'lsin deb qasam qildi deb ayolni o'ziga kishidek la'nat emas, g'azab tilashga buyurdi. Chunki kishi ko'pincha holatda zina qildi deb qarlashida rasul bo'lmasa va shunday qilishga majbur bo'lib qolsa, ayolni rasvo qilinishi va uni zina qildi deb qarlashni o'ylamaydi. Ayolmi erning degan so'zida rasul ekanligini obdan biladi. Shunga ayolning qasamining 5-qatimligi agar kishi rasul bo'lsa, Alloh taolaning g'azabining ayolga bo'lganligi haqida bo'ldi. Aslida Alloh taolaning g'azabiga haqiqatni bilib turib, uningdan qasddan chetga chiqib olgan kishi yo'liqadi. Ondan Alloh taolo bandalariga ular tushib qolgan qiyinchiliklardan chiqish yo'lini ko'rsatib qo'yish orqali ularga qilgan shafqatini va marhamatini bayon qilib mundaq dedi: Agar sizlarga Allohning fazli va rahmati bo'lmasa edi, cho'qim rasvo bo'lotdinglar. Ya'ni agar sizlarga Alloh taolaning fazli va rahmati bo'lmasa edi, nurg'unlagan ishlarda qiyinchilik tortib qolatdinglar va nurg'unlagan ishlar sizlarga taslishib qolatdi. Alloh tavbani bekmi qabul qilguchidir.
Yani Allah Taala bendeleri qasamlarni ichib bo'lib tövbe qilsimi, yani uning tövbesini bek qabul qilg'ichidir. Hikmat bilan ish qilg'ichidir. Yani yo'lga qo'ygan, buyurgan va to'sqan ishlarida hikmat bilan ish qilg'ichidir. Bu oyatga amal qilinganligini tushish sababi va har qaysi sahoba haqida tushganligini bayon qilib kelgan hadislar bor. Bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida İmam Ahmad ibn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İffetlik ayollarni zina bilan qarlagan, buning asliga 4 guvohchini keltirolmagan kishilarni 80 darra urunglar. Ya'ni birovga zina bilan tuhmat choplagan har bir odamni qamcha va shunga o'xshash narsalar bilan 80 urunglar. Chunki ular afifa ayollarga yolg'ondan tuhmat choplagan va kishilarning obro'yini to'kkan odamlardir. Ularning guvohligini ular yolg'onchilik va tuhmat choplash maydonida ching turadigan bo'lsa, hargiz qabul qilmanglar. Ular fosiqlardir. Ya'ni ular buhtan choplashdan iborat cho'ng gunohni ishlaganligi uchun Allohning itoatidan chiqquchilardir degan oyati tushganda Ansariylarning beshi bo'lgan Said ibn Ubada: "Ey Allohning payg'ambari, bu oyat mushundoq tushirildimi?" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Ey Ansarlar guruhi, başliqanlar bo'lgan Said ibn Ubadaning nima deganligini anglamadinglarmi?" dedi. Ansarlar: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, uning gapi uchun ayblamagin. Chunki u kundashli baqattiq kishidir. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamizki, u to'y qilsa faqat qizlar oladi. Uning kundashligining qattiqligidan u o'ylab qo'yib bergan ayolni boshqa bir ilishga petina olmaydi" dedi. Said ibn Ubada: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men u oyatning haq ekanligini va uning Alloh taolo tarafidan tushirilganligini shaksiz bilaman. Lekin men bir bilan zina qilayotgan ahmoqni tepib olsam, toki ularning shunday qilayotganligiga guvohchi bo'lish uchun 4 guvohchini ilib kelmaycha mening erni ayolimning ustidan medirilishqimi haqqimning yo'qligidan hayronman. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men 4 guvohchini ilib kelib bo'lguncha u ishini tugatib bo'ladi" dedi. Sahobalar mushu kun bo'yicha toki tavbasi qabul qilingan 3 kishining birisi bo'lgan Hilal ibn Umayyaning voqeasi yuz berganga qadar bir muddat yashadi. Hilal ibn Umayya bir kuni kechda etizlikdan uyga qaytib kelganda ayolning qishida bir erni uchirdi. U ularning qilmishlarini o'z ko'z bilan ko'rdi va qilishgan paranglarini o'z quloqi bilan anglaydi. Ammo toki tong otgan qadar u erga bir og'iz gap qila olmaydi. U saharda payg'ambar alayhisalomning qishig'iga kelib: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men oqshom uyga kelib ayolimning qishida bir erni uchratdim. Men ularning qilmishlarini o'z ko'zim bilan ko'rdim va qilishgan paranglarini o'z quloqim bilan angladim" dedi. Payg'ambar alayhisalom Hilal ibn Umayya deb kelgan bu ishni yomon ko'rdi ham bu ish payg'ambar alayhisalomga og'ir keldi. Ansarlar payg'ambar alayhisalomning atrofiga to'plashib: "Biz Said ibn Ubada degan masalaga duch kelyapmiz. Hozir payg'ambar alayhisalom Hilal ibn Umayyani qamchilaydi va uning kishilarga guvohlik berishini bekor qilibdi" deyishdi. Hilal: "Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men Alloh taolaning menga bir chiqish yo'l berishini umid qilaman" dedi. Ondan Hilal: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men sana deb kelgan bu ish og'ir kelgandek turdi. Alloh taolo bu ishda mening rostchil ekanligimni albatta biladi" dedi. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhisalom Hilalni qamchilashga buyuruy deb turganda Alloh taolo unga vahiy tushirdi. Sahobalar payg'ambar alayhisalomga vahiyning tushganligini, uning chiroyining o'zgarishidan biladi. Sahobalar toki payg'ambar alayhisalomga vahiy tushib bo'lguncha Hilalni urmay saqlab turdi. Xotinlarini zina bilan qarlagan va o'zlaridan boshqa guvohchisi bo'lmagan guvohlik so'zining rost ekanligini dalillash uchun Allohning nomi bilan 4 qatim qasam qilsin degan oyat payg'ambar alayhisalom tushganda u xushlanib: "Hilal xush bishorat olgan, haqiqatan Alloh taolo senga bir chiqish yo'li qilib berdi" dedi. Hilal: "Men Parvardigorimning shunday qilishini orzu qiladim" dedi. Payg'ambar alayhisalom u ayolga odam avatib ilib kelinglar dedi. Sahobalar ayolga odam avatib uni ila keldirdi. Ondan payg'ambar alayhisalom Hilal bilan uning ayoliga tushgan oyatni o'qib berdi va u ikkisiga oxiratning azobining dunyoning azobidan qattiq ekanligini eslatdi. Hilal: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men uning haqida qilgan so'zimda rostchilman" dedi. Ayoli: "U menga bo'xton chaplayotadi" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Ikkinglar la'nat aytishinglar" dedi.
Hilalga guvohlik aytib yana qasam qil deyildi. Hilal Alloh taolaning nomi bilan qasam qilib turib o'zining rostchil ekanligiga 4 qatim guvohlik aytdi. 5-chi qatimlik guvohlik kelganda uningga ey Hilal, Alloh taoladan qo'rqqin. Dunyoning azobi oxiratning azobidan yengildir. Bu qatimlik guvohlik agar sen degan gapingda rostchil bo'lmasang, sen azob elib keladigan guvohlikdir deyildi. Hilal Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo xuddi meni turmagandek meni azoblamaydi deb, ya'ni men degan gapimda rostchil bo'lganligim uchun meni qamchidan qutuldirib menga bir chiqish yo'l bergan Alloh taolo yana rostchil bo'lgandan keyin oxiratdanmi azoblamaydi demoqchi. 5-chi qatimda agar men degan gapimda yolg'on aytgan bo'lsam, Allohning la'nati menga bo'lsin deb guvohlik aytdi. Ondan ayolga Hilal degan gapida yolg'onchi deb 4 qatim guvohlik aytang deyildi. 5-chi qatimlik guvohlikda u ayolga Alloh taoladan qo'rqing. Bu qatimlik guvohlik agar siz degan gapingizda rostchil bo'lmasangiz, sizga azob elib keladigan guvohlikdir deyildi. Ayol azroq to'xtab olgandan keyin jinoyatini e'tirof qilishni o'yladi-yu, yana Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men qavmimni rasvo qilmayman. Agar u degan gapida rostchil bo'lsa, Alloh taolaning g'azabi menga bo'lsin deb 5-chi qatimlik guvohlikni aytib etdi. Shuning bilan payg'ambar alayhisalom u ikkisini oraliqini ayirib etdi. Ayolning qo'rqidiki balni palarning balasi degandek bir kishiga nisbat bermaslikka, u balani haromdan bo'lgan deb qarmaslikka va kimki ayolni zinoxo'r desa yoki uning balasini haromdan bo'lgan desa, uning qarchoqligining jazosi berilganligi bilan hukm qildi. Ayol Hilalning taloq qilishi yoki Hilalning vafot bo'lib ketishi orqali ayrilib ketmagachga Payg'ambar alayhisalom ayolga uy tutib berishni va uning xarajatini berishni Hilalga buyurmadi. Va mubodo ayol balani chechining rangi qor aralash qizil, sag'risi kichik va injiqqa tug'sa, bola Hilaldan bo'lgan bo'ladi. Mubodo ayol balani bug'doy o'ng, budurchach, ustixonlari cho'ng, yo'tis tom va sag'risi cho'ng tug'sa, bola qor chaplangan kishidan bo'lgan bo'ladi dedi. Ayol balani bug'doy o'ng, budurchach, ustixonlari cho'ng, yo'tisi tom, sag'risi cho'ng tug'di. Payg'ambar alayhisalom agar buning qilgan qasamlar bo'lmagan bo'lsa edi, men bu ayolga boshqa bir ish qilardim dedi. Ikrama mundaq dedi. U bola keyincha Misrga boshliq bo'lgan edi. U palani ayolning bolasi deb onasiga nisbat berilib, dadasiga nisbat berilmaydi. Bu hadisni Abu Davud qisqaroq qilib shunday rivoyat qildi. Hadis kitoblarida bu hadisning mazmunida kelgan hadislar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki sizlardan bir guruh odam Ayshaga bo'xton chopildi. Bu sizlar uchun yomon emasdir. Sabr qilganliginglar bilan savobga erishadiganliginglar uchun va Aysha radhiyallohu anha safvonlarning pokligi oshkor bo'lganligi uchun balki yaxshidir. Bo'xton chopiluvchilardan kimning qanchalik gunohi bo'lsa, uningga shunchalik jazo beradi. Bo'xtonning cho'ng qismini tortgan odam, ya'ni Abdullah ibn Ubay qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Nur 11-oyat to'g'risida. Aysha radhiyallohu anhaga choplangan bo'xton to'g'risida. Tövəndə keldigan 10 oyat munofiqlarning ba'zisi mo'minlarning onasi bo'lgan Aysha radhiyallohu anhaga bo'xton choplagan vaqtida Aysha radhiyallohu anha to'g'risida tushgandir. Munofiqlar Aysha radhiyallohu anhaga bo'xton choplaganda Alloh taolo payg'ambar alayhisalomning yuz obro'yini saqlab qolish uchun Aysha radhiyallohu anhaning bo'xtondan pok ekanligini isbotlab oyat nozil qilib mundaq dedi. Shubsizki sizlardan bir guruh odam Ayshaga bo'xton chopildi. Ya'ni bir yoki ikki kishi emas, balki bir guruh kishi. Aysha radhiyallohu anhaga bo'xton chopildi. Bu bo'xtonning beshida munofiqlarning beshi bo'lgan Abdullah ibn Ubay ibn Salul bor edi. Chunki u bo'xtonga doir so'zlarni izlab so'rab to'playdi. Hatto bu ish ba'zi musulmonlarning kallasiga kirib qilib, bu ish to'g'risida paranglashadigan bo'ldi. Ya'ni bir qism musulmonlar bu bo'xtonga ishondi. Bu ish toki Aysha radhiyallohu anhaning pok ekanligini isbotlab oyat nozil bo'lgan qadar bir oyga yaqin davomlashdi. Tuvandagi hadislar buning tafsiloti bayon qilingan. Imom Ahmad Zuhriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Said ibn Musayyab, Urva ibn Zubayr, Ilqama ibn Waqqas va Abu
Ubeydullah ibn Abdullah qatarlıqlar bo'hton chopluqchilar Ayşe radhiyallohu anhaga bo'hton choplaganda aytgan so'zlari va Alloh taolaning Ayşe radhiyallohu anhani bo'htondan poklaganligi haqida payg'ambar alayhissalomning ayoli Ayşe radhiyallohu anhadan anglagan hadislarni menga rivoyat qilib berdi. Men ularning har birining Ayşe radhiyallohu anha to'g'risida hadisni yaxshi tushunib oldim. Ularning ba'zisining hadisining to'g'riligini isbotlaydi. Ular Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom safarga chiqmoqchi bo'lsa, ayollarining orasida chek tashlaydi. Chek qaysiga chiqsa, Payg'ambar alayhissalom uni o'z bilan birga safarga olib chiqadi. Payg'ambar alayhissalom bir joyga chiqmoqchi bo'lib, bizning oramizda chek tashildi. Chek menga chiqdi. Men safarga Payg'ambar alayhissalom bilan birga chiqdim. Bu chaqda ayollarni pardalanishga buyurgan oyat tushib bo'lgan chaq edi. Shunga men kajovaning ichida turg'izibla to'gining ustiga mindirildim. Kajova bo'lsa ayollarni ichiga silib to'gining ustiga artadigan atrofi yipiqliq narsadir. Va Payg'ambar alayhissalom qilmoqchi bo'lgan urushni tugatdi. Biz Madina tarafga qarab yo'lga chiqib, Madinaga kelishga oz qolganda bir yerga tushgan qildik. Payg'ambar alayhissalom u yerdan kechida qo'zg'alishga buyruq berdi. Men qo'zg'alishga buyruq berilib bo'lgandan keyin hajni ado qilish uchun askarlar turgan yerdan yiroq bir yerga bordim. Hajni ado qilib bo'lib, Kajovonga kelib qarsam, maydondagi sandal yog'chidan yasalgan blokkom tushib qopti. Shuna bilan men qaytib berib uni izlayman deb kechikib qoldim. Shu oraliqda kishilar kelib mening kajuvamni meni ichida bor deb gumon qilib, men minadigan to'gining ustiga qo'yib qo'zg'alib ketib bo'libdi. U chaqda yeydigan narsa jonni aran saqlab qolgandek bo'lganligi uchun ayollar semiz emasdi. Men texe kichik qiz bo'lganligim uchun meni kajuvamni to'gining ustiga ko'tarib olgan kishilar kajuvamni to'gining ustiga olganda uning yengilligida mening yo'qligimni his qila olmayla to'gini haydab ketibdi. Men blokkamni askarlar qo'zg'alib bo'lgandan keyin topdim. Uni tepib kelsam u yerda birmi kishi yo'q. Men kishilar mening yo'qligimni bir ozdan keyin sezib meni olg'ili keladi deb o'ylab o'rnimda o'ltirdim. Meni shu holat uyqu bosdi. Shomla uxladim. Askarlarning unutilib qolgan yoki tushib qolgan narsalarni yig'ib elib kelish uchun o'rinlashtirilgan Safvan ibn Muattal Salimi andin Zakvani askarlarning keyinidan kelyotdi. Safvan ibn Muattal kechaning oxirida yo'lga chiqib men turgan yerga kelganda tong otgan ekan. Ya'ni askarlar qo'ngan yerda agar ular unutilib qolgan narsalar bo'lsa, ularni yig'ib elib kelib egillariga topshirib berish uchun payg'ambar alayhisalom Safvanni o'rinlashtirdi. Safvan askarlarning hammasi yo'lga chiqib ketib bo'lgandan keyin ularning o'rinlarini oqtirib chiqib, unutilib qolgan narsalar bo'lsa yig'ib tong otay deb qolganda askarlar tushgan qilgan yerning eng oyog'idan yo'lga chiqadi. U uxlayotgan bir insonning qarshisini ko'rib qishimga kelibdi. Da meni ko'rib to'nibdi. Men yuzimni o'rashdan burun ko'rgan edi. U meni to'nib meni silkishi bilan uyqumdan uyg'ondimda yuzimni kiyimim bilan yo'gidim. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, u menga bir og'iz gap qilmadi va men undan meni silkishidan boshqa bir nima anglamadim. U to'gisini cho'ktirib oldi, putaga dastab turdi. Men to'giga mindim. U to'gni yetlab mangdi. Biz askarlarning keynidan chingqib tush vaqtida ular bek issiqlab ketganlikdan tushgan qilgan yerga yetib keldik. Mening ishim to'g'risida halok bo'lib ketganlarim bo'ldi. Bo'xtonning cho'ng qismini tartgan kishi Abdullah ibn Ubay ibn Salul edi. Biz Madinaga keldik. Men Madinaga kelib bir oyda kasal bo'lib qoldim. Kishilar bo'xtonchilarning so'zi bilan bo'lib ketibdi. Men bu ishdan kichikgina sezmabman. Payg'ambar alayhissalomning keslimga bo'lgan muomalasi meni gumonga soladi. Men bu qatim payg'ambar alayhissalomdan burun kasal bo'lib qolganda ko'rdigan mehribonlikni ko'rmadim. Payg'ambar alayhissalom keslimga bo'lgan muomalasi meni gumon soladi. Payg'ambar alayhissalom faqat qishimga kirib ahvolingiz qandoq deb salom qilib qo'yadi. Meni gumon soldig'ini payg'ambar alayhissalom mush muomalasi edi. Men bu bo'xtonni azroq yaxshilanib hajtimni ado qilg'ili chiqqidek bo'lgan qadar anglamadim. Bir kuni men hajtimni ado qilg'ili Ummu Mistaha degan ayol bilan Manasi degan tuzlanlikka chiqdim. U yer bizning hajat ado qiladigan yerimiz edi.
Biz hajatlarimizni ado qilg'ili faqat kechedil chiqatdik. Uyimizga yaqin bir yerga tahoratxona selinishdan burun shu tuzlanlikka tahorat qilg'ili chiqatdik. Bu chaqda biz burun arablardek tuzlanlikka tahorat qildik. Uylarimizning yonlarida tahoratxona bo'lishini bir arziyat deb his qildik. Men va ummim Mustaha hajatlarimizni ado qilg'ili mangdik. Ummim Mustaha bo'lsa Abu Rahmi ibn Mutallib ibn Abdul Manabning qizi edi. Uning onasi Sahra ibn Amirning qizi edi. Ummim Mustaha Abu Bakrning ammachisi edi. Uning o'g'li bo'lsa Mustaha ibn Usasa ibn Ubbad ibn Mutallib edi. Biz hajatlarimizni ado qilib bo'lgandan keyin uyimiz tarafga qarab mangdik. Ummim Mustaha kiyimga putlashib ketib, Mustaha halok bo'ldi dedi. Men unga ajabmi yomon gap qildingiz? Badr urushiga qatnashgan bir odamni tillamsiz dedim. U eguda qizim, uning deganlarini anglamadingmi dedi. Men u nima dedi dedim. U menga bo'xtonchilarning gaplarining hammasini deb berdi. Shuning bilan kesilim texim og'irlashdi. Men uyga qaytib kelganda payg'ambar alayhisolamning qishimga kirib ahvolingiz qandoq deb salom berdi. Men payg'ambar alayhisolamga men ota-onamning qishiga berishimga ruxsat qilgan dedim. Mening maqsadim bu ishni ulardan inoqlash edi. Payg'ambar alayhisalom menga ruxsat berdi. Men ota-onamning qishiga kelib, onamga "Ey sevimli, ana kishilar nima gaplarni deyishyotdi" dedim. Anam "Ey qizim, o'zingizni besavlang. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, qishida kundashlari bor, eri yaxshi ko'radigan har qanday bir chiroyli ayolning ustidan qishidagi kundashlari to'liq gap topadi" dedi. Men subhanalloh, kishilar mushu gapni qilishibdimi dedim. Men shu kecha tong otgan qadar yig'lab chiqdim. Yishimmi to'xtamadi, uyqummi kelmadi, yig'lash davom qiladi. Payg'ambar alayhisalom bu ish to'g'risida vahiymi kechikdi. Shuning bilan payg'ambar alayhisalom mendan ayrilib ketmaslik to'g'risida maslahatlashish uchun Ali ibn Abu Talib bilan Usama ibn Zaydlarni chaqirdi. Usama ibn Zayd payg'ambar alayhisalomga mening bo'xtondan pok ekanligim bilan va payg'ambar alayhisalomning ayollari to'g'riliq o'zi bildigan mehribonlik bilan maslahat berdi. Ammo Ali ibn Abu Talib: "Ey Alloh taoloning payg'ambari, Alloh taolo sening rizqingni qisib qo'ymadi. Ayshadan boshqa ayollarim nihoyat ko'p. Agar sen bu ishni cho'ridan so'rasang, ishning haqiqatini deb berdi" deb maslahat berdi. Payg'ambar alayhisalom Barira ismli cho'rini chaqirtib: "Ey Barira, siz Ayshadan sizning gumon solgandek biror ishni ko'rdingizmi?" dedi. Barira payg'ambar alayhisalomga: "Seni haq bilan avatgan zot Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, agar men uningda biror ishni ko'rib qolsam, uni ko'rmaslik silib yurmadim. U xemir yo'g'irib o'ltirib uxlab qolib, hayvonlar kelib xemirni yeb ketsa-mu, to'ymaydigan kichik bir qizdir" dedi. Payg'ambar alayhisalom shu kuni Abdullah ibn Ubay ibn Saluldan intiqom olishni talab qildi. Payg'ambar alayhisalom munbirga chiqib: "Ey musulmonlar guruhi, arziyatni ayolimgacha yetgan kishidan men uchun kim intiqom oladi? Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men ayolimdan yaxshilikdan boshqani ko'rmadim. Bo'xtonchilar bo'xtonni men uni yaxshi deb qaraydigan va ayollarimning qishiga kirmoqchi bo'lsa, faqat men bilan kiradigan bir kishiga chatdi" dedi. Said ibn Muaz radhiyallohu anhu o'rnidan turib: "Ey Allohning payg'ambari, u kishidan sen uchun men intiqom olaman. Agar u kishi Avs qabilasidan bo'lsa, uning gardiniga qilich bilan uramiz. Agar u kishi Hazraj qabilasidagi qarindoshlarimizdan bo'lsa, sen uni qanday qilishini to'g'risida bizga buyruq bersang, biz sen buyurgandek qilamiz" dedi. Andan Hazrajning beshi bo'lgan Said ibn Ubada qopib, u aslida yaxshi, taqvodor kishi edi, lekin uning qabilavozligi tutib Said ibn Muazga: "Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, agar u kishi Hazraj qabilasidan bo'lsa, uni sen o'ltirolmaysan va o'ltirishga petinolmaysan" dedi. Said ibn Muazning tog'asining o'g'li bo'lgan Usayd ibn Huzayr qopib Said ibn Ubadaga: "Yolg'on so'zlaysan. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, albatta biz uni o'ltiramiz. Sen munofiq. Shu munofiq to'g'risida jidalsan" dedi. Shuning bilan Avs va Hazraj ikki qabila bir-biriga qarshi qo'zg'alib ketdi. Hatto ular o'zaro urush qilmoqchi bo'lishdi. Payg'ambar alayhisalom munbarning ustida turib, ularni pasayib qilishga buyurib turdi. Oxiri ular pasaydi. Payg'ambar alayhisalom gapdan to'xtadi. Men shu kuni bir kun yig'ildim. Na yosh to'xtasin, na uyqu kelsin. Onam bilan dadam yig'ining mening jigirimni yeb ketishdan ansiraydi. Men yig'layotgan bir paytda ansarlik bir ayol qishimga kirish uchun ruxsat so'radi. Men unga ruxsat berdim.
Umi qishimda o'ltirib men bilan tang yig'ildi. Biz shu holatda edik. Payg'ambar alayhissalom bizning qishimizga kirib bizga salom qilib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom buxtan ish chiqqandan beri qishimda o'ltirib boqmagan edi. Mening ishim to'g'risida payg'ambar alayhissalomga bir oycha vahiy tushmadi. Payg'ambar alayhissalom o'ltirib bo'lib Alloh taologa hamd aytdi. Andan maqsadga kelsak, ey Aisha, menga siz to'g'riliq ma'vu so'zlar yetdi. Agar siz pok bo'lsangiz, Alloh taolo sizning pokligingizni isbotlaydi. Agar siz biror gunoh o'tkazib solgan bo'lsangiz, Alloh taolodan gunohingizning kechirilishini tilang va uning tavba qiling. Chunki banda gunohini tonib, uningga tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zini tugatib bo'lishiga yeshim butunlay to'xtadi. Hatto men bir temimmi yoshdan kelmaganligini his qildim. Ondan dadamga mening o'rnimda payg'ambar alayhissalomga javob berang dedim. Dadam Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men payg'ambar alayhissalomga nima deyishni bilmayapman dedi. Anamga mening o'rnimda payg'ambar alayhissalomga javob berang dedim. Anam Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men payg'ambar alayhissalomga nima deyishni bilmayapman dedi. Men texi Qur'ondan bekchiq narsa bilib ketilmagan yish kichik bir qizman. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men sizlarning mushu so'zlarni anglab, uningga ko'ngillarda ishonganliklaringizni bildim. Agar men sizlarga men pok desam, Alloh mening pokligimni biladi. Sizlar menga ishonmaysizlar. Agar men sizlarga Alloh taoloning mening pokligimni bildigan bir ishni qildim deb e'tirof qilsam, sizlar menga ishonsizlar. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men sizlarga degili Yusuf alayhissalomning otasi Yaqub alayhissalomning bu ishni nafsinglar sizlarga chiroyli ko'rsatib qilg'izibdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Sizlarning mushu yolg'on so'zinglarni ko'tarishimga Alloh madadkordir. Yusuf surasi 18-oyat degan so'zdan boshqa so'z topolmayman dedim. Da o'rilibla ko'rpamga o'zimni yenichi etib Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, men pok. Alloh taolo mening pokligimni isbotlaydi dedim. Lekin men Alloh taoloni men to'g'riliq davomli o'qilib turadigan oyat nozil qiladi deb o'ylamagan edim. Men o'zimning ko'nglimda Alloh taoloning meni davomli o'qilib turadigan bir oyatni tilga ilishidan bekmo to'van o'ylaydim. Men Alloh taoloning mening pokligimni payg'ambar alayhissalomning bir tushi orqali isbotlashini umid qilatdim. Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhissalomga tex o'rnidan medirilmagan edi va uyda bir odamlardan birasini uydan chiqib ketmagan edi. Alloh taoloni payg'ambar alayhissalomga vahiy tushirdi. Payg'ambar alayhissalom vahiy tushganda ko'ringan alomatlar ko'rilish boshladi. Hatto payg'ambar alayhissalom tushgan vahiyning og'irligidan qishning kunlarimi uningdan marjondek tarlar to'kildi. Payg'ambar alayhissalom vahiy tushib bo'lgandan keyin uning kulib turib qilgan birinchi so'zi Aisha xush bishorat bilingki, Alloh taolo sizning pokligingizni isbotladi dedi. Anam menga sen payg'ambar alayhissalomga turg'in dedi. Men Alloh taolo nomi bilan qasam qilamanki, men uning turmayman. Men avval mening pok ekanligimni isbotlagan Alloh taologa hamd sano aytaman dedim. Alloh taolo men to'g'riliq shubsizki sizlardan bir guruh odam Aishaga bo'xton chopildi. Bu sizlar uchun yomon emasdir. Sabr qilganliginglar bilan savobga erishadiganliginglar uchun va Aisha radhiyallohu anha safvonlarning pokligi oshkora bo'lganligi uchun balki yaxshidir. Bo'xton choplovchilardan kimning qanchalik gunohi bo'lsa, unga shunchalik jazo beriladi. Bo'xtonning cho'ng qismini tarqatgan odam, ya'ni Abdullah ibn Ubay qattiq azobga duchor bo'ladi degan oyatdan boshlab 10 oyatni tushirdi. Men bo'xton choplovchilarning yana biri bo'lgan Mistaha bizga tuqqan kelganligi va beqir bo'lganligi uchun dadam Abu Bakr unga yordam qildi. Mening pokligim to'g'risida bu 10 oyat nozil bo'lganda Abu Bakr Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, Mistaha Aishaga bo'xton qilganligi uchun unga bundan kichikgina bir narsa bo'lsin yordam qilmayman dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Aranglarda ahli karam va davlatman bo'lganlarga, xish aqrabolarga, miskinlarga va din yo'lida hijrat qilganlarga bir narsa bermaslikka qasam qilmasin. Ularning gunohini afv qilsin, kechirsin. Allohning sizlarga bergan mag'firat qilishini yoqtirmamsizlar. Alloh nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Abu Bakr Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki,
Men Alloh taolaning mening mag'firat qilishini yoqtiraman deb mustahaga burun qilib kelayotgan yordamini yana qilishga boshladi va Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men uningdan bu yordamni hargizmi to'xtatib qo'ymayman dedi. Payg'ambar alayhissalom ayollarining biri bo'lgan Zaynab binti Jahshdan mening ishim to'g'riliq so'rab, uningga "Ey Zaynab, siz Aysha to'g'riliq biror ish bilamsiz yoki biror ish ko'rdingizmi?" deb so'rabdi. Zaynab: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men quloqimni va ko'zimni saqlayman. Ya'ni men anglamagan va ko'rmagan bir ishni angladim va ko'rdim deb bu a'zolarimga bo'xton chaplamayman. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men uning to'g'risida faqat yaxshilikni bilaman" debdi. Zaynab payg'ambar alayhissalomning ayollarining ichida men bilan ustunlik talashatdi. Lekin uning taqvoligi sababidan Alloh taolo uni mening to'g'rimda biror yomon gap qilishdan saqlab qoldi. Uning hamshirasi bo'lgan Hamnah binti Jahsh uningga qarshi chiqib, bo'xtonchilarning sepiga kirib ketdi. Ibn Shihob mana bu bo'xtonchilar to'g'risida bizga yetgan hadislardir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim Zuhriydan rivoyat qildi. Shuningdek Ibn Ishoq bu hadisni Zuhriydan rivoyat qildi. Shubsizki sizlardan bir guruh odam Ayshaga bo'xton chopildi. Ey Abu Bakrning oilasidagilar, bu sizlar uchun yomon emasdir. Sabr qilganliginglar bilan savobga erishadiganliginglar uchun va Aysha radhiyallohu anha safvallarning pokligi oshkor bo'lganligi uchun balki yaxshidir. Ya'ni bu sizlar uchun dunyo va oxirat yaxshidir. Dunyoda rostchill ekanliginglar o'ttiriga chiqadi. Ammo oxiratda bo'lsa yuqori o'ringa erishsizlar. Alloh taolaning uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi darbidan botil yuzlanmaydi. Fussilat surasi 42-oyatning bir qismi deb sifatlangan Qur'onda Aysha radhiyallohu anhaning pokligi to'g'risida oyatlarni nozil qilish bilan izzatga erishsalar. Shunga Aysha radhiyallohu anha sakratga tushib qolganda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma uning qishig'iga kirib, xushbishorat elang, chunki siz payg'ambar alayhissalomning eng yaxshi ko'rgan ayoli, payg'ambar alayhissalom sizdan boshqa qiz olmagan va sizning pokligingizni isbotlab osmondan vahiy tushdi dedi. Bo'xton choplovchilardan kimning qanchalik gunohi bo'lsa, uningga shunchalik jazo beriladi. Ya'ni bu bo'xtonning ichida bor bo'lgan kishilar, ya'ni mu'minlarning onasi Aysha radhiyallohu anha bo'xton choplagan har bir kishining azobidan cho'ng bir nasibasi bo'ladi. Bo'xtonning cho'ng qismini tartgan odam, ya'ni Abdullah ibn Ubay qattiq azobga duchor bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida bo'xtonni boshlagan degan bo'ladi. Degan ko'z qarashmi, bo'xtonlarni izlab so'rab yig'ib uni tarqatgan degan bo'ladi degan ko'z qarashmi bor. U kishi Abdullah ibn Ubay ibn Saluldir. Alloh taolo uni rasvo qilsin va uni o'z rahmatidan yiroq qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'xtonni anglagan chog'laringlarda ayol mu'minlar nemishqa o'zlarini yaxshi deb qarab bu aniq bo'xton demidi. Ular nemishqa 4 nafar guvohchini keltirmadi. Guvohchilarni keltirmagan ekan, ular Allohning nazarida yolg'onchi hisoblandi. Sura Nur 12-13-oyat to'g'risida. Alloh taolaning bo'xtonni tarqatgan mu'minlarga qayg'urligi to'g'risida. Alloh taolo Aysha radhiyallohu anhaga choplangan bo'xtonlarga chetlab qolgan mu'minlarga qayib mundoq dedi. Bo'xtonni anglagan chog'laringlarda ayol mu'minlar nemishqa o'zlarini yaxshi deb qarab bu aniq bo'xton demidi. Ya'ni ular mu'minlarning onasi bo'lgan Aysha radhiyallohu anhaga choplangan bu bo'xtonni anglagan chog'da bu bo'xtonni o'zlariga silishtirib beqib, agar bu bo'xton o'zlariga loyiq bo'lmasa, mu'minlarning onasi bo'lgan Aysha radhiyallohu anhaning albatta buningdan pok ekanligini o'ylab yetib, buning ochiq bo'xton ekanligini nima uchun aytmadi? Bu oyat Ansariylik Abu Ayyub Xolid ibn Zayd va ayoli Ummu Ayyublarning degan so'zlarini ulgi qilish to'g'risida tushgan degan ko'z qarashmi bor. Muhammad ibn Ishoq bu vaqtda Imom mundoq rivoyat qildi. Ansariylik Abu Ayyub Xolid ibn Zaydga ayoli Ummu Ayyub: "Ey Abu Ayyub, sen kishilarning Aysha radhiyallohu anhaning to'g'risida qilishgan gaplarini anglamadingmi?" dedi. Abu Ayyub: "Ha, angladim, bu bir bo'xtondir." "Ey Ummu Ayyub, sen mush ishni qilamsan" dedi. Ummu Ayyub: "Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men bu ishni hargiz qilmayman" dedi. Abu Ayyub: "Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, Aysha radhiyallohu anha
senden yaxshi. Undaq bo'lgan ekan, u bu ishni hargiz qilmaydi dedi. Alloh taolo Hassan va uning bu bo'xtonga qetilib qolgan sabdoshlarining degan gaplari to'g'risida shubsizki, sizlardan bir guruh odam Oyshaga bo'xton chopildi. Bu sizlar uchun yomon emasdir. Sabr qilganlar bilan savobga erishadiganlar uchun va Aysha radhiyallohu anha savvonlarning pokligi oshkor bo'lganligi uchun balki yaxshidir. Bo'xton choplovchilarning kimning qanchalik gunohi bo'lsa, uningga shunchalik jazo berildi. Bo'xtonning cho'ng qismini tarqatgan odam, ya'ni Abdullah ibn Ubay qattiq azobga duchor bo'ldi degan oyatini tushirgan edi. Bu Ayyub va ayoli Ummu Ayyub qatorliqlarning deyishgan gaplari to'g'risida. Bo'xtonni anglagan chaqlaringlarda ayol mo'minlar nemishqa o'zlarini yaxshi deb qarab, bu aniq bo'xton demidi degan oyatini tushirdi. Bu aniq bo'xton demidi. Ya'ni ular nemishqa bu mo'minlarning onasi Aysha radhiyallohu anhaga chaplangan ochiq bir bo'xtondir demidi. Hamda Aysha radhiyallohu anhaning chinqi tushda Safvan ibn Mutallining tugsiga minib payg'ambar alayhissalom va barliq askarlarning qishig'i oshkora kelishimi bu ishning Aysha radhiyallohu anhadan yuz berib qolmaganligida shak qildirmaydi. Agar bu ish ulardan yuz berib qoldi deb faraz qilinsa, ular askarlarning qishig'i billa va oshkora kelmasdan balki yoshirin ayrim holda keladi. Ular billa va oshkor kelgan ekan, bularning Aysha radhiyallohu anhaga to'g'risida degan gaplarining hammasi yolg'on va uchuq bo'xton ekanligi isbotlandi. Ular nemishqa 4 nafar guvohchini keltirmadi. Guvohchilarni keltirolmagan ekan, ular Allohning nazarida yolg'onchi hisoblandi. Ya'ni ular nemishqa degan gaplarining to'g'riligiga 4 guvohchini olib kelolmadi. Agar ular 4 guvohchini keltirolmasa, Alloh taolaning dargohida yolg'onchi va haqdan chetnab ketguchi hisoblandi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga dunyo va oxiratda Allohning fazli va marhamati bo'lmasa edi, bo'xton choplaganliklar uchun albatta cho'ng azobga duchor bo'ladinglar. O'z vaqtida bo'xtonni tilanglar bilan tarqatdinglar. Bilmaydigan narsalarni ig'zonglarga oldinglar. Uni sal chaqildinglar. Halbuki Allohning nazarida u cho'ng gunohdir. Sura Nur 14-15-oyat to'g'risida. Alloh taolaning bo'xton choplovchilarning tavba qilishga utuq ato qilib berish bilan ularga qilgan marhamati to'g'risida. Sizlarga dunyo va oxirat Allohning fazli va marhamati bo'lmasa edi. Ya'ni Ayshaga bo'xton choplovchilar sizlarning dunyoda qilgan tavbanglarni qabul qilish va oxiratga iymoninglar bo'lganligi uchun Alloh taolaning sizlarni kechirib o'tishdan iborat sizlarga qilgan marhamati va rahmati bo'lmasa edi, bo'xton choplaganinglar uchun albatta cho'ng azobga duchor bo'ladinglar. Bu kechirilish Mistaha, Hassan va Zaynab binti Jahshining hamshirasi Hamna binti Jahshi qatorliqlardek Alloh taolo iymonni rizq qilib bergan odamlarning bo'xton choplab qolganligi sababidan Alloh taologa tavba qilganligi uchundir. Ammo munofiqlarning ichidan Aysha radhiyallohu anhaga bo'xton choplagan Abdullah ibn Ubay ibn Salul va uning sabdoshlari bo'lsa, bu oyatda gunohlari kechirilib ketganlarning qatoriga kirmaydi. Mistaha, Hassan va Zaynab qatorliqlar bo'xton choplaganlik uchun 80 qamchi urildi. Chunki bu munofiqlarning choplagan bo'xtonga tang kelgudek iymoniy va biror yaxshi amal ibodatlari yo'qdir. Shuningdek, muayyan bir yomon qilmishqa va bu qilmishqa mundaq azob keladi deb silingan taqdidmi? Bu shu yomon qilmishqa tövbe qilmasligiga va yoki shu yomon qilmishqa tang keladigan yoki uni besib tushadigan bir yaxshi amal ibodatning bo'lmasligiga qarta bo'ladi. O'z vaqtida bo'xtonni tilanglar bilan tarqatdinglar. Mujohid va Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi haqida bir-biringlarga so'z yetkazdinglar deganlikdir dedi. Ya'ni men bu gapni palonidan angladim va palon mundaq debdimish deganga o'xshash. Bu oyatning boshqa bir xil o'qilishi bo'lib, u o'qilishiga asosan bu oyatning ma'nosi sizlar bo'xtonni tillaringlar bilan davomlashtiringlar deganlik bo'ladi. Bilmaydigan narsalarni ig'zinglarga oldinglar. Ya'ni sizlar bilmaydigan narsalarni so'zildinglar. Uni sal chaqildinglar. Halbuki Allohning nazarida u cho'ng gunohdir. Ya'ni Aysha radhiyallohu anha to'g'risida bo'xtonlarni to'qidinglar va uni oddiy ko'rdinglar. Agar Aysha radhiyallohu anha payg'ambar alayhissalomning ayoli bo'lmagan taqdirdami, bo'xton choplash oddiy ish emas. Tursa, payg'ambarlarning tuganchisi va ularning kattasi bo'lgan u savotsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomning ayoliga bo'xton choplash qandoqmi oddiy hisoblansin?
Allah Taala'nın dərgahida ən çoğ günah hesablanğan iş bolsa, peyğəmbərinin ayağının üstüdən gep tepişdir. Şoňa Allah Taala bundaq bohtallarga kayıydı. Allah Taala birər peyğəmbərinin ayağına bundaq işni bütüp etmegen. Allah Taala hergiz undaq qılmaydı. Allah Taala şundaq işni qilishni bütüp etmegen tursa, dünya ahiretde peyğəmbərlərinin ayallarının ən esili ve Adem ballarının ən esilinin ayalı bolğan Ayşe radhiyallahu anha da bu iş qandaq yüz bersin. Şoňa Allah Taala mundaq dedi. Onu sel çağıldılar. Halbuki Allah'ın nazarında o çoğ günahdır. İmam Buxari ve Müslim Peygamber aleyhisselam'dan mundaq degenligini rivayet kılıdı. Bir kişi Allah Taala'nın açığını keltirip koyduğan ve günahının qayergacha yezadiganligini bilmeydigan bir sözünü kılıp koydu. Allah Taala o kişini şu sözün sebebi bilen çoğkurlıqı asman ziminin arlıqıdan mı çoğkur bolğan dozaqqa taşlaydı. Yani bir rivayette bepervalık kılıp sözlep koydu dep keldi. Bismillahirrahmanirrahim. Onu anlagan çağınlarda nemiş mundaq sözlerini qilish bizga münasib emas. Ey Allah, sen paktursan ki bu çoğ bohtandır demidanglar. Allah sizlarga nasihat qiladi ki, agar mümin bolsanglar, hergiz qayta mundaq sözlerini qilmanglar. Allah sizlarga şeriat ahkamlarini ve güzel edep ahlaklarını ko'rsatib berdigan ayetlerini bayan qiladi. Allah bendilerge paydalı işlerini obdan bilgücüdür. Tedbir qo'llanishda ve şeriatni barpo qilishda hikmet bilan ish qilg'uchidir. Sura Nur 16-17-18 ayet to'g'risida. Allah Taala'nın yana bir qitim kayg'anligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda mu'minlarga yana bir qitim kaydi. Ular eng esil ve yaxshi kishi to'g'risida uningga munosib kelmaydigan gapni qilmoqchi bo'lganda o'zlarini yaxshi deb gumon qilishi va kallalariga o'zlarini yaxshi deb gumon qilishdan boshqasini keltirmasligi lozim edi. Chunki inson boshqalarni o'ziga silishtiradi. Agar o'zi yaxshi odam bo'lsa, boshqalarni yaxshi deb gumon qiladi. Agar o'zi eski odam bo'lsa, boshqalarni shundoq deb qaraydi. Agar ularning dillariga shaytonning vasvasa qilishi yoki yomon xiyol qilish bilan biror yomon gumon kelib qolgan bo'lsa, uni so'zlamaslik lozim edi. Chunki payg'ambar alayhissalom shak shubsizki ummatim dillariga kechikib qolgan yomon ishni so'zlamagan yoki amaliyotida qilmaganlar bo'lsa, Alloh taolo ularning yomon ishini dillariga keltirgan gunohini kechirib o'tadi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Onu anlagan çağınlarda nemişqa mundaq sözlerini qilish bizga münasib emas. Ey Allah, sen paktursan ki bu çoğ bohtandır demidanglar. Yani sizlar nemişqa bizga bu sözlerini sözleş ve bir kishiga bu sözlerini qilish loyiq emas. Ey Allah, seni hamma kamchilikdan pok deb bilamiz. Bu so'zning payg'ambaring va do'stingning ayoli to'g'risida deyilishi çoğ bohtandır demidanglar. Allah sizlarga nasihat qiladi-ki, agar mu'min bo'lsanglar, hergiz qayta mundaq sözlerini qilmanglar. Yani kelgusida Allah Taala sizlarni mushundaq ishning yana yuz berib qilishidan tahdid qilib to'sidi. Şoňa Allah Taala mundaq dedi: Agar mu'min bo'lsanglar, yani agar sizlar Allah Taalaga va uning hukmlariga iymon etgan bo'lsanglar va uning payg'ambarini hurmatlasanglar. Ammo bularga iymon etmaganlar bo'lsa, uning hukmi boshqacha bo'ladi. Allah sizlarga şeriat ahkamlarini ve güzel edep ahlaklarını ko'rsatib berdigan ayetlerini bayan qiladi. Yani Allah Taala sizlarga şeriat ahkamlarini ve hikmetlerini bayan qilib beradi. Allah bendilerge paydalı işlerini obdan bilgücüdür. Tedbiri qo'llanishda ve şeriatini barpo qilishda hikmet bilan ish qilg'uchidir. Bismillahirrahmanirrahim. Müminler üstüde yaman sözlerinin tartışını yaktırdıgan adamlar şüphesizki dünya ve ahirette qattiq azapqa qaladı. Allah sırlarını ve niyetlerini bilip durdu. Sizler bilmeysizler. Sure Nur 19. ayet to'g'risida. Müminler to'g'risida yaman sözlerinin tarqalishini yaktırdıgan kişilerge kayish to'g'risida. Allah Taala bu 3-chi qitimliq kayishida yaman sözlerini anlagan, şu söz kallasida qilib qolgan ve onu kişiler arasida tarqatmasdan ve yaymasdan azroq so'zlab qolgan kişilerge kayib mundaq dedi.
Müminler üstüde yaman sözlerinin tarlışını yaktırdıgan adamlar, yani müminler doğrusida yaman sözlerinin meydanga aşkar bulup çıkışını halaydıganlar şübhesiz ki dünya ve ahirette qattiq azap kalıdı. Yani dünyada cezaga, ahirette azapqa duçar boludu. Allah sırlarını ve niyetlerini bilip turudu. Sizler bilmeysizler. Yani sizler barlıq işlerini Allah Teala'ga tapşırınlar. Şundaq qılsanlar doğru iş qılgan bolusizlar. İmam Ahmed Savban'dan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivayet qildi. Sizler Allah Teala'nın bendeleriga ərziyet bermanglar. Ularning qilgan ishlarini sökmanglar. Ularning ayıplarını izlemanglar. Çünkü kimki musulmon qarindishining ayıbını izdese, Allah Teala onun ayıbını izleydi. De onun ayıbını hatta o öydeki çağda içiyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın sizlerge pezli ve merhameti bulunsa idi, sizlerini qattiq cezalaydı. Allah şefqatlikdir, nahayeti mehribandır. Ey müminler, şeytanın keyni kirmanglar. Kimki şeytanın keyni kirdiken, şeytan onu qabih söz hareketlerge, yaman işlarga buyuruydu. Allah'ın sizlerge pezli ve merhameti bulunsa idi, sizlerden hiç adam ebedi pak bulmaz idi. Ve lekin Allah halgan bendisini pak kıldı. Allah sizlerinin sözlerinlerini anlap turgucudur, niyetlerinlerini bilip turgucudur. Sure Nur 20-21 ayet doğrusu da. Allah'ın merhametini esletiş ve şeytanın keyni kirip ketişten agahlandırış doğrusu da. Allah'ın sizlerge pezli ve merhameti bulmasa idi, sizlerini qattiq cezalaydı. Allah şefqatlikdir, nahayeti mehribandır. Yani eğer Allah Teala'nın merhameti ve rahmeti bulmasa idi, iş başqacha bo'ladi. Lekin Allah Teala bendeleriga şefqatlikdir ve mehribandır. Şuna bohtan çaplaganlıqqa tövbe qilganlarning tövbesini qabul qildi ve ularning ichidan jazo ijro qilinishga tegishlik bo'lib, jazo bilan o'zlarini poklamoqchi bo'lganlarni shundoq pokladi. Ey müminler, şeytanın keyni kirmanglar. Yani sizler onun yo'llariga ve onun buyurgan ishlariga mangmanglar. Kimki şeytanın keyni kirdiken, şeytan onu qabih söz hareketlerge, yaman işlarga buyuruydu. Bu özü qisqa, amma ma'nosi eng cho'nqur ve tuzilishi eng chiroyli söz bilan müminlarni şeytanning yo'llariga agishishdan agahlantirishdir. Allah'ın sizlerge pezli ve merhameti bo'lmasa idi, sizlerden hiç adam ebedi pak bo'lmas idi. Yani Allah Teala xalqan kishiga onun tövbe qilishini nisib qilmagan ve dillarini şirikten, buzuqlikdan, ma'naviy kirlikdan ve nachar axloqlardan pokizlamagan bo'lsa idi, hiç kishi o'ziga poklik ve yaxshilik keltirolmaydi. Ve lekin Allah xalqan bendisini pak qiladi. Yani bendilarini xalqanni pak qiladi. Xalqanni ozduradi ve xalqanni ozg'unlik halokatliklariga olib tashlaydi. Allah sizlerinin sözlerinlerini anlap turgucudur, niyetlerini bilip turgucudur. Yani Allah Teala bendelerinin sözlerini anlap turgucudur ve onların içinden kimnin hidayetke, kimnin azgınlıkka haqlıq ekenligini bilip turgucudur. Bismillahirrahmanirrahim. Aranlarda ahli kerem ve dövletmen bolgan kişi akrabalarga, miskinlerge ve din yolida hicret kılganlarga bir nersi bermeslikka qasam qilmasin. Onlarning günahini afu qilsin, kechirsin. Allah'ın sizlerge mağfiret qilishini yoqtirmamsizlar. Allah nahayet mağfiret qilguchidir, nahayet mehribandır. Sure Nur 22 ayet doğrusuda. Qo'l ilkida bor kishilarni sadiqa berishga va kechirib o'tishga rag'batlantirish to'g'risida. Ahli karam va dövletmen bo'lganlar xish aqrabolarga, miskinlarga va din yo'lida hijrat qilganlarga bir narsa bermaslikka qasam qilmasin. Urug' tuqqanlarga bir narsa bermaslikka qasam qilmaslik bo'lsa, urug' tuqqanchilik munosabatni o'rnatishga muvofiq yo'ldir. Shu Allah Taala mundaq dedi: ularning gunohini afu qilsin, kechirsin. Yani onlardan ötülüp kalgan hatalıklarını ve erziyetlerini kechirib etsin. Bu bendiler özleriga özleri uval kılgan bolsumu Allah Taala'nın ularını tizli jazaga tartmaslıqı ve ularga kılgan merhameti ve mehribanlıqıdır. Bu ayet biz yuqoridagi hadiste bayan qilib o'tgandek Mistaha ibn Usasa Ayşe radhiyallohu
Ayşe radhiyallohu anhaning ustidan gap qilib qo'yganligi uchun Ayşe radhiyallohu anhu poklangandan keyin Abu Bakr Mustahaga qilayotgan yordamini qilmaslikqa qasam ichgan vaqtida tushgan. Allah Taala müminlarning anasi Ayşe radhiyallohu anhaning pokligini isbotlab vahiy tushirib, shuning bilan barliq müminlarning ko'ngli xushallanib, aram o'chib bo'lgandan keyin Allah Taala müminlarning ichidan bu vaqtda so'z qilib salganlarning tavbasini qabul qilib, ularning ichidan bo'xton chaplaganligining jazosiga haqli bo'lganlarga jazo ijro qilib bo'lib, undan Abu Bakrni o'zining yaqini va tuqqani bo'lgan Mustaha ibn Usasaga mehribonlik qilishga rag'batlantirishga boshladi. Chunki Abu Bakrning hammachisining bolasi edi. U miskin bo'lib, uning Abu Bakr yordam qilib bergan mol-mulkdan boshqa narsa yo'q edi. U Alloh taolaning yo'lida hijrat qilib muhojirlardan edi. Ammo u bo'xton chaplovchilarning sepiga kirib qoldi. Alloh taolo uning tavbasini qabul qildi. Uningga bo'xton chaplaganligining jazosi ijro qilindi. Abu Bakr radhiyallohu anhu bo'lsa sehiylik bilan tanilgan odam edi. U urug' tuqqanlarga va yot kishilarga ko'p yordam qildi. Allah Taala'nın Allah aranglarda ahli karam va davlatman bo'lganlar, xish aqrbolarga, miskinlarga va din yo'lida hijrat qilganlarga bir narsa bermaslikka qasam qilmasin. Ularning gunohini afo qilsin, kechirsin. Allohning sizlarga mag'firat qilishini yoqtirmamsizlar. Allah nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir degan oyati tushib, mukofotning qilgan ishning tipidan bo'lganligini bayon qildi. Ya'ni xuddi sen sana xatolik o'tkazib solgan kishini afo qilganingdek va kechirib o'tganingdek, bizmo seni afo qilamiz va kechirib o'tamiz deb bayon qilib, Allohning sizlarga mag'firat qilishini yoqtirmamsizlar dedi. Bu vaqtda Abu Bakr radhiyallohu anhu: "Ey Parvardigorimiz, biz sening mag'firatingni cheksiz yoqtiramiz" deb Mustahaga qilib kelayotgan yordamini qilishga boshladi. Va Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men buningdan yordamimni hargiz to'xtatib qo'ymayman. Men buningga, ya'ni yordam qilish orqali Alloh taolaning meni mag'firat qilishidan iborat eng chong foydaga erishganligim uchun men buningdan o'zimga foyda yetkazishni hargiz so'ramayman dedi. Shunga Abu Bakr haqiqiy rostchil hisoblandi. Alloh taolo uningdan va uning qarindishidan, uning qizidan rozi bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Yaman ishdan bexabar iffetlik mo'min ayollarga qar chaplaydiganlar dunyo va oxiratda cho'qim la'natga uchraydi. Ya'ni Allohning rahmatidan yiroq qilindi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ularning tillari, qo'llari, putlari ularning qilmishlaridan, ularning zinaga guvohlik beradi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini beradi. Ular Allohning oshkora haq ekanligini biladi. Sura Nur 23, 24, 25 oyat to'g'risida. Yaman ishdan bexabar iffetlik mo'min ayollarga qar chaplaydiganlarga qilingan tahdid to'g'risida. Bu Alloh taolaning yaman ishdan bexabar iffetlik mo'min ayollarga qar chaplaydiganlarga solgan tahdididir. Boshqa mo'min ayollarga qar chaplaydiganlarga qilingan bu tahdidning ichiga mo'minlarning onalariga qar chaplaganlarning kirishi albatta haqlidir. Xususan bu oyatlarning tushishiga sababchi bo'lgan Ayşe radhiyallohu anhaga qar chaplagan va chaplaydiganlarning kirishi texim haqlidir. Shun barliq olimlar bu oyat tushib bo'lgandan keyin Ayşe radhiyallohu anhani tillagan yoki uningga bo'xton chaplagan kishining kafir bo'lganligida birlik keldi. Chunki u kishi Qur'onga cho'nglik qilgan hisoblandi. Shundaqla payg'ambar alayhissalomning boshqa ayollariga bo'xton chaplaganlarmi kafir bo'ladi. Yomon ishdan bexabar iffetlik mo'min ayollarga qar chaplaydiganlar dunyo va oxiratda cho'qim la'natga uchraydi. Ya'ni Allohning rahmatidan yiroq qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Allohni va uning payg'ambarini ranjitadiganlar, ya'ni Alloh va Rasululloh yomon ko'radigan ishlarni qildiganlarni Alloh dunyo va oxiratda rahmatidan yiroq qiladi va ularga xor qilg'uchi azobni tayyorlaydi. Ahzob surasi 57-oyat. Abdurrahman ibn Zayd mundoq dedi: Bu Alloh taolaning Ayşe radhiyallohu anhaga va shuningdek boshqa musulmonlarga bo'xton chaplaganlarga bo'lgan la'natidir. Lekin Ayşe radhiyallohu anhaga bo'xton chaplaganlar bu la'natning beshididir. Ibn Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning bu vaqt mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sizlar halok qilguvchi 7 xil gunohlardan saqlaninglar dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari,
Ular qaysilar dedi. Payg'ambar alayhissalom ular Allohga sherik keltirish, sehrgarlik qilish, Alloh taolo o'ldirishni cheklagan jonlarni begunoh o'ldirish, jazoni yeyish, yetimlarning mol-mulkini yavilish, jihad maydonidan qochish, pok iffetlik taqvodor ayollarga bo'xton choplashdir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ularning tillari, qo'llari va putlari ularning qilmishlaridan ularning zinaga guvohlik beradi. İbn Abu Hatim İbn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu kishilar mushriklardir. Ular jannatga faqat namoz o'qigan mu'minlarning kirayotganligini ko'rib, bir-biriga bu yoqqa kelinglar. Biz dunyodagi qilmishlarimizdan tinib olaylik deyishida tinib oladi. Shuning bilan Alloh taolo ularning og'izlarini pechatlab o'tadi. Ularning qilmishlariga ularning qo'llari va putlari guvohlik beradi va ular Alloh taolodan bir og'iz so'zni yoshirib qola olmaydi. Ibn Abu Hatim Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomning qishida edik. Payg'ambar alayhissalom hatto og'iz tishlari ko'rinib qolguncha kuldi. Ondan sizlar mening nima kulganligimni bilamsizlar dedi. Biz Alloh taolo va uning payg'ambari biladi dedik. Payg'ambar alayhissalom banda Parvardigoriga: "Ey Parvardigorim, sen meni zulmdan saqlab qolamamsan" deydi. Parvardigori saqlab qolaman deydi. Banda: "Men o'zim guvohchi bo'lishni xohlayman" deydi. Parvardigori: "Bugun o'zing guvoh bo'lishing va sizlarning qilmishinglarni yozgan hurmatli farishtalarning guvoh bo'lishlari yetarli" deydi. Ondan bandaning og'zi pechatlab etiladi va a'zolariga so'zlagan deyiladi. A'zolari bandalarning qilmishlarini so'zlaydi. Ondan bandaning og'zidagi pechat elib etilib, so'zlashga ruxsat qilindi. Banda a'zolariga yo'qolinglar, mendan yiroq bo'linglar, men o'zimni sizlardan qo'g'digandim dedi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini berdi. Ular Allohning oshkora haq ekanligini biladi. Ya'ni ular Allohning va'dasida, tahdidida va hisob elishida hech zulm qilmaydigan odil zot ekanligini biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Yomon ayollar yomon erlarga loyiqdir. Yomon erlar yomon ayollarga loyiqdir. Yaxshi ayollar yaxshi erlarga loyiqdir. Yaxshi erlar yaxshi ayollarga loyiqdir. Ana shular ularning choplagan bo'xtonlaridan pokdir. Ular mag'firatdan, noz-ne'matlik jannatlardagi islar rizqdan bahramand bo'ladi. Sura Nur 26-oyat to'g'risida. Aisha radhiyallohu anha Adam avlodining eng yaxshisining ayoli bo'lganligi uchun uning yaxshi ayol ekanligi to'g'risida. İbn Abbas bu oyatning ma'nosi haqida yomon so'z yomon erlarga loyiqdir. Yomon erlar yomon so'zga loyiqdir. Yaxshi erlar yaxshi so'zga loyiqdir. Bu oyat Aisha radhiyallohu anha bilan bo'xtonchilar to'g'risida tushgan. dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid, Ato, Said ibn Jubayr, Sha'bi, Hasan Basri, Hasan ibn Hasanul Basri, Habib ibn Abu Sabit va Zahhak qatorliqlar shunday dedi. Ibn Jarir bu ma'noni to'g'ri deb qaradi. Ya'ni eski so'z aslida eski odamlarga, yaxshi so'z yaxshi odamlarga loyiqdir. Munofiqlarning o'zlari aslida Aisha radhiyallohu anhaning ustidan topgan so'zlarga loyiqdir. Aisha radhiyallohu anha bo'lsa ulardan xolidir va u poklikqa loyiqdir. Shunga Alloh taolo bunday dedi. Ana shular ularning choplagan bo'xtonlaridan pokdir. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam yuqoridagi oyatning ma'nosi haqida yomon ayollar yomon erlarga loyiqdir. Yomon erlar yomon ayollarga loyiqdir. Yaxshi ayollar yaxshi erlarga loyiqdir. Yaxshi erlar yaxshi ayollarga loyiqdir dedi. Oyatga berilgan bu ma'no bilan yuqorida berilgan ma'noning beradigan mazmuni birdir. Ya'ni Alloh taolo Aisha radhiyallohu anhani payg'ambar alayhissalomning ayoli qilib berishi Aisha radhiyallohu anhaning yaxshi ayol bo'lganligi uchundir. Chunki u odam bolasining ichida eng yaxshisining yaxshisi bo'lgan bir kishining ayolidir. Agar Aisha radhiyallohu anha yomon ayol bo'lgan bo'lsa, u payg'ambar alayhissalomning ayoli bo'lishga shariat qoidasi bo'yicha loyiq bo'la olmaydi va Alloh taolo shuni o'rinlashtirmaydi. Shu Alloh taolo bunday dedi. Ya'ni shular ularning choplagan bo'xtonlaridan pokdir. Ya'ni ular bo'xtonchilar va dushmanlar choplagan so'zlardan yiroqdir. Ular mag'firatdan bahramand bo'ladi. Ya'ni ularning ustida yolg'on to'qiganliklari sababidan ular Alloh taolaning o'zlarining gunohlarini kechirib o'tishi bilan bahramand bo'ladi. Noz-ne'matlik jannatlardagi esli rizqlardan bahramand bo'ladi.
Bu oyatda payg'ambar alayhissalomning ayollarining jannatga kiradiganligiga va'da berilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, boshqalarning uylariga kirishga ijozat so'ramoqchi va uy egasiga salom bermoqchi kirmanglar. Biz nasihat elishinglar, ya'ni bu go'zal axloq adabga amal qilishinglar uchun bu ya'ni ijozat so'rab va salom berib kirish ushtumtut kirishdan sizlarga yaxshidir. Agar boshqalarning uylarida hech odam bo'lmasa, sizlarga ijozat berilmoqchi kirmanglar. Agar sizlarga qaytinglar deyilsa, qaytib ketinglar. Qaytib ketish sizlar uchun eng yaxshidir. Allah sizlarning qildigan amallaringlarni bilib turg'uchidir. Shaxsiy turalg'i bo'lmagan, ya'ni dukkan, saroylarga o'xshash uylarga hajtanlar tushib kirsanglar, sizlarga hech gunoh yo'qdir. Allah sizlarning oshkorlig'inglarni, yoshirg'ininglarni bilib turdi. Sura Nur 27, 28, 29-oyat to'g'risida. Uyga kirganda ruxsat so'rash va uyga kirish qoidalari to'g'risida. Bu Alloh taolaning mo'min bandalarga o'rgatgan shariat qoidalaridir. Alloh taolo ularni o'zlarining uylaridan boshqa uyga kirganda kirishdan burun izn so'rashga, kirgandan keyin salom qilishga buyurdi. Kirishga izn so'raganda 3 qatimgacha izn so'rash lozimdir. Agar 3 qatim izn so'rag'cha kirishga izn bersa kiradi. Agar izn bermasa qaytib ketadi. Imom Buxoriy bu vaqtda bunday hadis rivoyat qildi. Abu Musa Umarning qishig'iga kirish uchun undan 3 qatimgacha izn so'radi. Uningga izn berilmaydi. Shuning bilan Abu Musa qaytib ketdi. Ondan Umar roziyallohu anhu men Abdullah ibn Qaysning, ya'ni Abu Musaning izni so'ragan ovozini anglamadimmi? Uningga izn beringlar dedi. Kishilar Abu Musaning qaytib ketganligini ko'rdi. Abu Musa keyingi qatim kelganda Umar roziyallohu anhu uningga sen o'tgan qatim nimaga qaytib ketding dedi. U men 3 qatim izn so'radim, izn berilmadi. Men payg'ambar alayhissalomning bir sonlarga 3 qatim izn so'rasimi, izn berilmasa qaytib ketsin deganligini anglagan edim. Şun qaytib ketdim deydi. Ömer roziyallohu anhu bu hadisni payg'ambar alayhissalomdan anglaganligiga guvohchi ekilsin, bo'lmasa seni qamchilayman deydi. Sahabalardan dushmanlarining payg'ambar alayhissalomning hadislariga yolg'on to'qilma hadislarni kirgizib qo'yishdan ehtiyot qilib, o'zlari anglagan biror hadisni anglasa, u hadisning haqiqatan payg'ambar alayhissalomdan degan hadis ekanligiga pok talab qilibdi. Shuning bilan Abu Musa bir turkum ansarlarni qishig'i berib, ularning Umar roziyallohu anhuning gaplarini deydi. Ansarlar san bizning ichimizga eng kichik birisi guvohchi bo'lib berdi deydi. Abu Said Xudri Abu Musa bilan billa Umarning qishig'iga kelib, uning bu hadisni payg'ambar alayhissalomning deganligini aytib berdi. Umar roziyallohu anhu bozordagi savdo setiqlar meni bu hadisni bilishdan mahrum qilgan ekanda deydi. Imom Ahmad Anisdan yoki uning boshqasidan mundaq hadis rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Said ibn Ubadadan uning uyiga kirishga izn so'rab, "Assalomu alayka va rahmatullohi" dedi. Said va alaykum assalom va rahmatulloh dedi. Payg'ambar alayhissalom buni anglamay 3 qatim salom qildi. Said payg'ambar alayhissalom anglayolmagandek past ovozda 3 qatim salom qaytardi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom qaytdi. Said payg'ambar alayhissalomni keyinda berib, "Ey Allohning payg'ambari, sen ota-onam pido bo'lsin. Sening har bir qilgan saloming menga anglandi. Men sana sen anglayolmagandek qilib salom qaytardim. Men sening menga ko'p salom qilishingni va sening barakatingni izlab shunday qildim" dedi. Ondan u payg'ambar alayhissalomning uyiga boshlab kirib, oldi quruq uzum qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom uningda yedi va tamoqlaringlarni yaxshi kishilar yesin, farishtalar sizlarga rahmat aytsin va ro'za tutganlar qishonlarda iftor qilsin dedi. Izn so'rag'uchi izn so'raganda eshikning o'dilida turmay, uning o'ng yoki so'l tarafida turishi lozimdir. Abu Davud Abdullah ibn Busiraning bu vaqt bunday deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom kishilarning ishga oldiga kelsa, o'dilib turmay uning o'ng yoki so'l tarafida turib assalomu alaykum deydi. Chunki o chog'larda uylarning pardalari yo'q edi. Payg'ambar alayhissalom Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qildi. Ruxsatsangiz siz uyingga ko'z tashlagan odamning ko'ziga tash it qo'yvatsangmi, sana hech gunoh bo'lmaydi. Imom Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmiziy, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Jabirning bunday deganligini rivoyat qiladi.
Men dadamning ustidagi bir qarz to'g'risida payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib ishni qoqdim. Payg'ambar alayhissalom bu kim dedim. Bu men dedim. Payg'ambar alayhissalom xuddi bu so'zni yomon ko'rgandek men dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni yomon ko'rdi. Chunki bu so'zni degichi o'zining ismini yoki mashhur laqabini ochiq demoqchi, u so'z bilan uning kimligini bilinmaydi. Chunki har bir kishining o'zini men deb atay oladi. Shuning bilan oyatda kelgan boshqalarning uylariga izn so'ramoqchi kirmanglar degan buyruqning maqsadi tepilmay qoladi. Imom Ahmad Kalada ibn Hanbalining bunday deganligini rivoyat qiladi. Makkani fath qilgan vaqtda Safvan ibn Umayya meni yang saqqan sut, o'g'loq va tarxamak bilan payg'ambar alayhissalomga qiziq avatdi. Payg'ambar alayhissalomning tushkun qilgan joyi jilg'ining ustun tarafida edi. Men payg'ambar alayhissalom qishig'iga salom qilmasdan va izn so'ramasdan kirdim. Payg'ambar alayhissalom keyin qayt, assalomu alaykum kirsam bo'lamdi degan dedi. Bu Safvan musulmon bo'lganda kim bo'lgan ish edi. Bu hadisni Abu Dawud, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Ibn Jurayj Ata ibn Abu Rubahning bunday deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbas kishilar amal qilishdan yiroqlashib ketgan 3 oyat bor. Alloh taolo haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblanasizlar. Ya'ni kishilarning biridan ortiq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi. Hujurat surasi 13-oyatning bir qismi. deydi. Kishilar bo'lsa haqiqatan uylari eng katta bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli hisoblanasizlar deydi. Va ular uylari kirganda izn so'rab kirishga buyurgan oyatlarning hammasiga amal qilishni yiroqlashib ketdi dedi. Men bilan bir uyda yashaydigan yetim hamshirlarimning qishig'iga kirsammi izn so'ramdiman dedim. Ibn Abbos dedi. Ondan men Ibn Abbosning qishig'iga menga izn so'ramasdan kirishga ruxsat berish uchun qaytib bordim. U ruxsat bergan unimadi. Va sen hamshirlaringni yalang'och holatda ko'rishni yoqtiramsan dedi. Men yo'q dedim. Undaq bo'lsa izn so'rab kirgan dedi. Ondan men uning qishig'iga yana bordim. U Alloh taologa bo'ysunishni xohlamsan dedi. Men ha dedim. U undaq bo'lsa izn so'rab kirgan dedi. Ibn Jurayj ibn Tawusdan dadasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men onam va hamshirlarimdagi ayollarni yalang'och ko'rib qilishni boshqa ayollarning shu holatda ko'rib qilishdan bekrak yomon ko'raman dedi. Ibn Tawusning dadasi bu ishda, ya'ni onasi va hamshirlaridagi ayollarni yalang'och holatda ko'rib qolmaslik uchun ularning qishlariga kirganda izn so'rab kirish ishida bekchon turadi. Ibn Jurayj Zuhriyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Huzayl ibn Shurahbilning mundaq deganligini angladim. Men Ibn Mas'udning sizlar onalaringlarning qishiga kirgandimi izn so'rab kiringlar deganligini anglagan edim. Ibn Jurayj mundaq deb rivoyat qildi. Men Atadan er kishi ayolning qishiga kirsin izn so'ramdi dedim. Ata yo'q deb javob berdi. Ata bu javobida er kishining ayolining qishiga kirganda izn so'rashi farz emas demoqchidir. Er kishi ayoli o'z yoqtirmaydigan bir holatda turayotganda tuyuqsiz kirib qolmasligi uchun ayolning qishiga kirgandimi o'zining kirganligini bildirib qo'yishi yaxshidir. Ibn Jarir ibn Mas'udning ayoli bo'lgan Zaynabning qarindishining o'g'lidan Zaynabning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Mas'ud ishidan qaytib kelib ishga olg'a kelganda bizning qishimizga biz u yoqtirmaydigan bir holatda turayotgan chog'da kirib qilishdan saqlanish uchun gilini qaqatdi va tukuratdi. Ey mu'minlar, boshqalarning uylariga kirishga ijozat so'ramoqchi va uyiga salom bermoqchi kirmanglar. Muqatil ibn Hayyan bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Islom kelishdan burungi zamonda birisi qarindishiga uchirsa, uning salom qilmay degan va kechda hayot bo'lgan deydi. Bu ularning salomi hisoblanadi. Birisi yana birisining uyiga borsa, izn so'ramay men kirdim degandek shuning o'xshagan gaplarni qilib qo'yiblar uyiga kirib ketadi. Arablarning bu odati islom kelgandan keyin davomlashgan bo'lishi mumkin. Bu ish erlarga ig'ir keldi, chunki uyga kirguncha men kirdim deb qo'yib uyga kirganda uyigisi ayol bilan bir yerda bo'layotgan bo'lishi mumkin. Shuning bilan Alloh taolo bu odatni nihoyat chiroyli tusda va esillik bilan o'zgartib, uni barliq ma'naviy kir va nachar holatidan pokiz va esil holatga keltirib mundaq dedi. Ey mu'minlar, boshqalarning uylariga kirishga ijozat so'ramoqchi va uy egasiga salom bermoqchi kirmanglar. Muqatil ibn Hayyanning bu oyatning ma'nosi haqida degan so'zlari bekmi o'rinliqdir. Shun Alloh taolo mundaq dedi. Biz nasihat ilishinglar, ya'ni bu go'zal axloq adabga amal qilishinglar uchun bu ya'ni ijozat so'rab
va salom berib kirish ushtum kirishdan sizlarga yaxshidir. Ya'ni izn so'rab kirguvchimi va uy egasiga yaxshidir. Agar boshqalarning uylarida hech odam bo'lmasa, sizlarga ijozat berilmaycha kirmanglar. Yana ijozat berishdan burun kirish boshqalarning mulkida ruxsatsiz ish ko'rganlik bo'ladi. Chunki egasi xolisa izn beradi, xohlamas bermaydi. Agar sizlarga qaytinglar deyilsa, ya'ni mayli izn berishdan burun yoki keyin bo'lsin, uy egalari sizlarni ish oldida qaytarib etsa, qaytib ketinglar. Qaytib ketish sizlar uchun eng yaxshidir. Alloh sizlarning qildigan amallaringlarni bilib turguchidir. Qatada mundoq dedi. Ba'zi muhojirlar men bütün ömrüm bo'yicha bu oyatda ko'rsatilgan hukmga amal qilishni izladim, lekin topolmadim. Bu bo'lsa-mu ba'zi qarindoshlarimning menga qaytib ket deyishdi. Shuning bilan men Alloh taolaning agar sizlarga qaytinglar desa, qaytib ketinglar. Qaytib ketishlar uchun eng yaxshidir. Alloh sizlarning qilgan amallaringlarni bilib turguchidir degan oyatga amal qilganligim uchun uning ne'matiga erishganligimdan xushal holatda qaytishim uchun ulardan uylariga kirishga izn so'rayman. Lekin ularning birarsi qaytib ket deb boqmadi, dedi. Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi haqida sizlar kishilarning ishlarining oldida turib olmanglar, dedi. Shaxsiy turali bo'lmagan, ya'ni do'kon saroyga o'xshash uylarga haytonlar tushib kirsanglar, sizlarga hech gunoh yo'qdir. Alloh sizlarning oshkorlaganinglarni, yo'shirganinglarni bilib turdi. Bu oyatning hukmi lirikasidan xosroqdir. Chunki bu oyatda narsalar joylashtirilgan, ammo bir kishi yo'q, ambar do'kondagi uyga iznsiz kirishga bo'lganligini bildirdi. Shuningdek, mehmonxonaga dastlab kirganda izn so'rab kirsa, keyin kirganlarda izn so'ramay kiraversa bo'ladi. Ibn Jurayj Ibn Abbosning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Ey mu'minlar, boshqalarning uylariga kirishga ijozat so'ramoqchi va uy egasiga salom bermay kirmanglar degan oyatning hukmi amaldan qoldirilib, shaxsiy turalg'i bo'lmagan, ya'ni do'kon saroyga o'xshash uylariga hajtonlar tushib kirsanglar, sizlarga hech gunoh yo'qdir. Alloh sizlarning oshkorlaganinglarni, yo'shirganinglarni bilib turadi degan oyat hukmi amaldan qoldirilgan oyatlarning ichidan chiqarildi. Ikrama va Hasan Basri qatorliqlardan shunday rivoyat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin erlarga aytganki, namahramlarga tikilib qaramasin, avratlarini zinadan saqlasin. Bunda qilish ular uchun eng yaxshidir. Alloh haqiqatan ularning qilmishlaridan to'liq xabardordir. Nur surasi 30-oyat to'g'risida. Namahramlarga qaramaslik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarning namahramlarga qaramay, balki Alloh taolo qarashni halol qilib bergan ayollarga qarashni buyurdi. Agar ko'z namahramga maqsadsiz tashlanib qolgan bo'lsa, ko'zni darhol uningda ilib ketish lozim. Imom Muslim Jarir ibn Abdullah Bajali radhiyallohu anhu ning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomdan tuyuqsiz qarab qilish to'g'risida so'ragan edim. Payg'ambar alayhisalom meni darhol ko'zimni ilib ketishga buyurdi. Imom Buxoriy Abu Said Xudriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom sizlar yo'llarda o'ltirishdan saqlaninglar dedi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, biz paranglashish uchun yo'lda o'ltirmasak bo'lmaydi dedi. Payg'ambar alayhisalom agar sizlar o'ltirmaslikqa urinmasanglar, yo'lning haqqini ado qilib o'ltiringlar dedi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, yo'lning haqqi nima dedi. Payg'ambar alayhisalom yo'lning haqqi ko'zni namahramda yig'ish, arziyat bermaslik, salomni qaytarish, yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan to'sish qatorliq ishlardir dedi. Abu Qasim Bag'aviy Abu Umamaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomning sizlar menga yolg'on so'zlamaslik, omonat xiyonat qilmaslik, va'daga xiloflik qilmaslik, ko'zlaringlarni namahramdan, qo'llaringlarni arziyat yetkazishdan yig'ish va avratlaringlarni saqlashdan iborat 6 ishni qilishga kepil bo'linglar. Men sizlarning jannatga kirishinglarga kepil bo'lay deganligini anglagan edim. Namahramga qarash bo'lsa, dilning buzilishini keltirib chiqaradi. Alloh taolo avratlarning zina qilishiga turtki bo'ladigan namahramga qarashdan ko'zlarni saqlashga buyurgandek, avratlarni saqlashga buyurib mundaq dedi. Mu'min erlarga aytqinki, namahramlarga tikilib qaramasin, avratlarini zinadan saqlasin. Avratlarini saqlash deganlik uni zinadan saqlash va boshqalarni uning qarashidan saqlash deganlikdir. Alloh taolo avratlarini zinadan saqlash to'g'risida mundaq dedi. Ular avratlarini haromdan saqlovchilardir. Mü'minun surasi 5-oyat.
İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar avratlarni boshqalarning qarshidan saqlash to'g'risida mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Sen avratingni ayoling va yoki cho'rangdan boshqalarning qarab qilishidan saqlag'in. Bundaq qilish ular uchun eng yaxshidir. Ya'ni bundaq qilish ularning dillarini poklaydi, dillarini saflashtiradi. Bu haqda mundaq hikmatli so'z bor. Kimki ko'zni namahramdan saqlasa, Alloh taolo uning diliga bir nurni soladi. Alloh haqiqatan ularning qilmishlaridan to'liq xabardordir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Mundaq dedi. Alloh ko'zlarning xiyonatini va dillardagi yo'shirin narsalarni bilib turadi. G'ofir surasi 19-oyat. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Odam bolasiga uning zinodan bo'lgan nasibasi putilgan bo'lsa, uni qilmaslikqa chorasi bo'lmaydi. Ikki ko'zning zinosi qarashdir, tilning zinosi zinoga oid so'zni qilishdir. Ikki quloqning zinosi zinoga oid so'zni anglashdir. Ikki qo'lning zinosi tutishdir. Ikki putning zinosi zinoga minishdir. Ko'ngil zinoni orzu qiladi va xohlaydi. Jinsiy a'zo bu xohishni vujudga chiqaradi yoki inkor qiladi. Ko'plagan salaf olimlari er kishilarni texnik saqol bo'rtlari chiqmagan kichik o'g'il bolalarga yomon niyat bilan qarashni to'satdi. Ibn Abu Dunya Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Namahramlarga qarashdan saqlangan, Alloh taolaning yo'lida uxlamagan va Alloh taoladan qo'rqib chivinning beshchilik cho'ngliqda yosh tamchisi oqtirgan ko'zlardan boshqa hamma ko'zlar qiyomat kuni yig'lig'ichidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mo'minlarga aytqinki, namahramlarga tikilib qaramasin, avratlarini yopsin, tashqi zinnatlardan boshqa zinnatlarni oshkorlamasin, lechaklar bilan ko'kraklarini yopsin, tashqi zinnatlardan boshqa zinnatlarini erlaridan, otillaridan, ya qiyin otillaridan, ya o'g'illaridan, ya erlarining o'g'illaridan, ya o'z qarindoshlaridan, ya qarindoshlarining o'g'illaridan, ya hamshiralarining o'g'illaridan, ya dindosh ayollardan, ya qo'l ostidagi cho'rlardan, ya xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qiri, daldush bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan, ya ayollarning uyotiq joylarini uqmaydigan, ya'ni balog'atga yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Zinnatlarini kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin. Ey mo'minlar, baxtga erishishinglar uchun hammanglar Allohga tavba qilinglar. Sura Nur 31-oyat to'g'risida. Ayollarning o'rnishi to'g'risida. Alloh taolo mo'min ayollarning erlari bo'lgan mo'minlarga u ayollarni yaxshi saqlab berish va ularni islom kelishdan burungi zamonlarning ayollari va mushrik ayollarning sifatlaridan ayirib turish uchun mo'min ayollarni yuqorqi hukmlarga buyurdi. Muqatil ibn Hayyan bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida ansariylik Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Asma binti Murshida Harisa jamiyatidagi mahallasida bo'lgan edi. Ayollar uning qishig'iga ishdan kelmaganlikdan pachoqlariga solgan halqalar ko'rinib turadigan, ko'ksi va bosh taraflari ochiq holatda kirishga boshladi. Asma bu nima degan setchilik dedi. Shuning bilan Alloh taolo mo'minlarga aytganki, namahramlarga tikilib qarmasin, avratlarini yopsin. Tashqi zinnatlaridan boshqa zinnatlarini oshkorlamasin. Lechaklar bilan ko'kraklarini yopsin. Tashqi zinnatlardan boshqa zinnatlarini erlaridan, otillaridan, ya qiyin otillaridan, ya o'g'illaridan, ya erlarining o'g'illaridan, ya o'z qarindoshlaridan, ya qarindoshlarining o'g'illaridan, ya hamshiralarining o'g'illaridan, ya dindosh ayollardan, ya qo'l ostidagi cho'rlardan, ya xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qiri, daldush bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan, ya ayollarning uyatliq joylarini uqmaydigan, ya'ni balog'atga yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Zinnatlarini kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin. Ey mo'minlar, baxtga erishishinglar uchun hammanglar Allohga tavba qilinglar degan oyatni nozil qildi. Alloh taolaning
Müminlərə aytqın ki, naməhramlar tikilib qarmısan degan ayəti ayollarni özlərinin ərlərindən başqa birisiga qarashdan tosqan ayətlərinin biridir. Bəzi alimlar yaman g'araz bo'lmasa ayollarning boshqa erlarga qarshi durust dedi. Bularning pakida Imom Buxoriy rivoyat qilgan bu hadisdadir. Payg'ambar alayhisalom aytgan masjidda habashlarning nayz o'yinini ko'rdi. Payg'ambar alayhisalom mu'minlarning onasi Aysha radhiyallohu anhani ularning ko'rib qilishidan to'sib turadi. Onu Peygamber aleyhisselam arkasında durup onların kanını çıkarıp onların oyunlarını gördü. Avretlerini yapsın. Said İbn Cübeyr bu ayetin ma'nosi haqida avretlerini zinadan saqlasin dedi. Abu Aliya bu ayetin ma'nosi haqida avretlerini başka birisinin ko'rib qilishidan saqlasin dedi. Tashqi zinnetlerinden başka zinnetlerini aşkarlamsın. Yani yo'gash mumkin bo'lmaydigan zinnetlerinden başka zinnetlerini aşkarlamsın. İbn Mas'ud yo'gash mumkin bo'lmaydigan zinnet bo'lsa, ko'ynaklariga o'xshash kiyimlaridir dedi. Masalan, palto va palto shaklidagi qalin kiyimlarni kiygan bo'lsa-mu, uning ostidan ichiga kiygan ko'ynakka va shuningdek kiyimlar ko'rinib qolgan bo'lsa, uning hech gunoh bo'lmaydi. Lichaklar bilan ko'kraklarini yopsin. Ya'ni ular islom kelishdan burungi zamonning ayollariga o'xshab qolmaslik uchun ko'kraklarini va bo'yinlarini lichaklar bilan yopsin. Chunki islom kelishdan burungi zamonning ayollari unda qilmaydi. Ular erlarning oldidan ko'kraklar ochiq o'taveradi. Hatto ba'zilarining bo'yinlari, chachlari, uchi va munchoqlari ko'rinib turgan holatda ma'atdi. Shuning bilan Alloh taolo mu'min ayollarni mu'minlik qiyofatida o'rnashga buyurdi. Alloh taolo mana mundaq dedi: Ey payg'ambar, ayollaringga, qizlaringga va mu'minlarning ayollariga aytqinki, purkanch bilan badanni o'rib olsin. Bunda qilganda ularning hur ayol ekanligi eng o'ng'ay tonunidi da boshqalar ularga chaqilmaydi. Ahzob surasi 59-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mundaq dedi: Lichaklar bilan ko'kraklarni yopsin. Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi haqida ko'kraklari va bo'yinlarini ko'rinib qolmaslik uchun lichaklar bilan yopsin dedi. İmam Buxoriy Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo dastlab hijrat qilib kelgan ayollarga rahmat qilsin. Alloh taolo lichaklar bilan ko'kraklarini yopsin degan oyatini tushirish bilan u ayollar etaklarini yirtib lichak qilib o'randi. İmam Buxoriy Safiya binti Shibadan Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo lichaklari bilan ko'kraklarini yopsin degan oyatini tushirish bilan ayollar etaklarining uzun yerlarini yirtib lichak qilib o'randi. Tashqi zinnatlaridan boshqa zinnatlarini erlaridan, otalaridan, ya qiyin otalaridan, ya o'g'illaridan, ya erlarining o'g'illaridan, ya o'z qarindoshlaridan, ya qarindoshlarining o'g'illaridan, boshqa hamshiralarining o'g'illaridan kishilarga ko'rsatmasin. Ya'ni bular shu ayol bilan ilib tegishish harom qilinib ketgan kishilardir. Shunga ayol bek oshirib etmay, o'zining chechi, bo'yinlaridek zinnatlarini ularning oldida assa bo'ladi. Bu yerda tilga ilingan zinnatlari degan so'zdan choch, bo'yin, ko'krak, quloq, pochoq va bilakdek zinnat taqiladigan yerlarni ko'rsatadi. Zinnatlarini ichish deganlik mush yerlarini ichishni ko'rsatadi. Yepish deganlik mush yerlarini yepishni ko'rsatadi. İbn Munzir İkramaning bu oyat to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bu kishilarning ichida dada tarafdagi va ona tarafdagi tog'larni bu ayol bilan to'y qila olmaydigan kishilar bo'lsa-mu bayon qilmadi. Chunki ular o'zlarining o'g'illariga ayollarining zinnatlarini sifatlab beradi. Shu ayol o'zining zinnatlik yerlarini tog'larini oldida ochmasligi lozimdir. Ammo ayol eriga erining qishida boshqa kishi bo'lmagan sharoitda o'zining chiroyli yerlarini ko'rsatsa bo'ladi. Chunki ayolning barligi uning eriga mansubdir. Ya dindosh ayollardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Ya'ni ayollar zinnatlik yerlarini musulmon ayollarning qishida ochsa bo'ladi. Kafir ayollarning musulmon ayollarning chiroyli yerlarini erlariga sifatlab bermaslik uchun musulmon ayollar kafir ayollarning qishida zinnatlik yerlarini ichish bo'lmaydi. Erlariga boshqa ayollarning zinnatlarini sifatlab berish musulmon ayollarda tepilsa-mu, lekin bu ish kafir ayollarda bek ig'irdir. Hamda kafir ayollarning oldida ularni shu ishdan yondiradigan cheklim yo'q.
Ammo musulmon ayol bo'lsa, boshqa ayollarning ziynatli yerlarini erlarga sifatlab berishni haromligini biladi va bu ishni qilmaydi. Şoň ba'zi olimlar musulmon ayol eriga boshqalarning ziynatli yerlarini sifatlab beradigan ayol bo'lsa, ayollarning uning qishida ziynatli yerlarini etish durust bo'lmaydi deydi. İmam Buxoriy va Muslim Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir ayol yana bir ayolga yalang'ochlanib bermasin. Unda qilsa ikkinchi ayol eriga ayolni sifatlab beradi. Shuning bilan u ayolni ko'rgandek bo'ladi. Ya qo'l ostidagi cho'rilardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Ibn Jarir agar u cho'rilar mushriklarning ayollaridan bo'lsa-mu, uningga ziynatli yerlarini ko'rsatsa bo'ladi. U mushrik ayol bo'lsa-mu, cho'ri bo'lganligi uchun uningga ziynatli yerlarini ko'rsatish bo'ladi dedi. Said ibn Musayyab bu qarashga keldi. Ya xotinlarga ehtiyoji yo'q xizmatchilar, ya'ni qiri, daldush bo'lganlikdan jinsiy shahvati yo'qlardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Ya'ni ular jinsiy shahvati yo'q, nimkor va xizmatchilarga o'xshash kishilardir. Ularning ustiga bularning aqlovishi joyida emas kishilardir. Ularda ayollarni o'ylash va ularni seg'inish degan hissiyat yo'qdir. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma ular jinsiy shahvati yo'q daldushlardir dedi. Ikrama bular erlikka kerak kelmaydigan qo'sh jinsli odamlardir dedi. Ko'plagan salaf olimlari bu vaqtda Ikramaga o'xshash dedi. İmam Muslim, Ahmad, Abu Davud va Nasai qatorliqlar Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qo'sh jinslari biri bor bo'lib, u payg'ambar alayhissalomning ayollarini qishiq kiraverdi. Ular uni ayollarga ehtiyoji yo'q deb qaraydi. Bir kuni u bir ayolni sifatlab berib, u ayolga oldi tarafdan qarsang 4 xil, keyin tarafdan qarsang 8 xil chiqarib mang'udo da'vatqanda payg'ambar alayhissalom kirib qilib, "Men buni ayollarni tushundikan deb qarayapman. Boslarning qishonlarga hargiz kirmasin" dedi. U Bayda degan yerda turadi. Har juma kuni tamoq yeyish uchun kiradi. Ya ayollarning uyatliq joylarini uqmaydigan, ya balog'at yetmagan bolalardan boshqa kishilarga ko'rsatmasin. Ya'ni ayollarning avrat yerlarini ko'p tushunib ketmaydigan va ularning gap qilish, o'ltirish, qo'pish, yurish turishlari, erkalashlarini bilib ketmaydigan kichik bolalarning qishida ayollar zinnatlarining yerlarini asib bo'ladi. Va shu bolalar ayollarning qishiga kiris bo'ladi. Ammo bolalar balog'atga yetib qolgani oz qolgan, oqqarni ariyaligidek va ayollarning ko'rimsiz bilan chiroyligini bilaligidek bo'lsa, ularning yot ayollarning qishiga kirishi bo'lmaydi. Imom Buxoriy va Muslim bunda rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sizlar ayollarning qishiga kirishdan saqlaninglar dedi. Sahabeler ey Allah'ın peygamberi er kishi qirindisi yo'q chaqlarda uning ayolning qishiga kirish bo'lamdi. Bularni tushuntirib qo'ygan dedi. Payg'ambar alayhissalom erning qarindoshlarining kirishi yomon oqibatni keltirib chiqardi dedi. Ya'ni u yomon oqibatlarni keltirib chiqardi. Shunga sizlar uningdan xuddi o'limdan saqlangandek saqlaninglar. Ayollar yo'lda manganda rioya qiladigan adablar to'g'risida. Zinnatlarini kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin. Islom kelishdan burungi davrda ayollar putlariga shirqshigan ovoz chiqaradigan zanjirlarni taqab yo'llarda manganda erlarga zanjirlarning ovozini anglatib qo'yish uchun putlarini yerga uradi. Alloh taolo mo'min ayollarni undaq qilishdan to'sib mundaq dedi. Zinnatlarni kishilarga bildirish uchun oyoqlarini yerga urmasin. Shuningdek ayollarning bilezuk va munchoqdek ichkiri zinnatlaridan birarsini erlarga bildirib qo'yish uchun uni midriltib ovozlarini chiqarishmi oyati to'salg'u ishlarning qatoriga kiradi. Hamda ayollar uydan chiqqanda atirlarni chechib chiqishga bo'lmaydi. Abu Isa Timirzi Abu Musa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hamma ko'z zina qilg'uchidir. Ayolmi atir chechib erlarning qishidan o'tsa, u zina qilg'uchi hisoblandi. Bu hadisni Abu Davud va Nasai qatorliqlar rivoyat qilgan. Shuningdek, hamma kishilarning ko'zlariga chiliqib qolganligi uchun ayollarning yo'lining o'ttirisida mengishimi cheklangan. Abu Davud Ansarliq Abu Saidning bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yo'lda ayollar bilan erlar aralashib turayotdi. Men payg'ambar alayhissalomning masjididan chiqqan ayollarga sizlar kechikibroq manglar, yo'lning o'ttirisi mangmay cheti bilan manglar deganligini angladim. Shuningdek ayollar yo'lning chetlarida tomni bo'ylab mangadigan bo'ldi. Hatto ba'zi vaqtlarda ayollar tomga bek choplish manganlikdan kiyimlarini tam ilib oladi.
Ey müminler, baxtga erishinglar uchun hammanglar Allohga tavba qilinglar. Ya'ni sizlar buyurilgan mushu chiroyli sifatlarni va yaxshi axloqlarni o'zinglarga o'zlashtiringlar. Islom kelishdan burungi davrdagi kishilarning nachar axloq va sifatlarini tashlanglar. Chunki barliq nijotlik Alloh taolo va uning payg'ambari buyurgan ishlarni qilish, Alloh taolo va uning payg'ambari to'sgan ishlardan yenish bilan barliq keladi. Alloh hammamizga yordam beruvchi zotdir. Bismillahirrohmanirrohim. Aranglardagi bo'ytaq ayollarning va yaxshi qul va yaxshi cho'rilarning beshini o'nglab qo'yinglar. Agar ular yo'qsiz bo'ladigan bo'lsa, ularning yo'qsizligi sizlarning ularning beshini o'nglab qo'yishinglarga to'siq bo'lmasin. Alloh ularni o'z karimi bilan boy qiladi. Allohning karimi kengdir. Alloh bandalarining manfaatini bilguchidir. O'ynalmaydiganlar Alloh ularni o'z karimi bilan boy qilguncha o'zlarini iffetli tutsin. Qullaranglardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul mol to'lash sharti bilan o'zining ozod qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar, to'xtam tuzinglar. Sizlarga Alloh taolo qilgan mol-mulkning bir qismini o'zlarini ozod qilishga yordam tariqasida ularga beringlar. Agar sizlarning cho'rilaringlar iffetlik bo'lishni xolasa, bu dunyoning ozg'ini melayini deb ularni fohishaga majburlamanglar. Kimki ularni fohishaga majburlaydi ekan, majburlangandan keyin Alloh ularni mag'firat qilguchidir. Ularga rahim qilguchidir. Ya'ni fohishaga majburlanganlik uchun Alloh ularni javobgarlikka tortmaydi. Majburlovchilarni qattiq jazolaydi. Ey mu'minlar, biz sizlarga ro'shan oyatlarni, sizlardan ilgari o'tgan ummatlardan misollarni va taqvodorlar uchun vaz-nasihatlarni shak shubhasiz nozil qildik. Sura Nur 32, 33, 34-oyat to'g'risida. To'y qilishga buyurish, rag'batlantirish to'g'risida. Bu oyatlar keskin va aniq bo'lgan bir necha xil hukmni o'z ichiga oldi. Alloh taolaning oranglardagi bo'ytaq ayollarning va yaxshi qul va yaxshi cho'rilaringlarning beshini o'nglab qo'yinglar degan oyati o'yinlashga berilgan buyruqdir. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey yoshlar guruhi, ishchanlardagi to'y qilishga imkoniyati borlar to'y qilsin. Chunki to'y qilish ko'zni nomahramga qaratmaydi va avratni zina qilishdan saqlaydi. To'y qilishga imkoniyati yo'qlar ro'za tutsin. Chunki ro'za uni tizginlaydi. Payg'ambar alayhissalom yana bir hadisda mundaq dedi: to'y qilinglar, bola yuz ko'ringlar va nasl qoldiringlar. Chunki qiyomat kuni men sizlarning ko'pliginglar bilan boshqa ummatlar oldida faxrlanaman. Agar ular yo'qsiz bo'ladigan bo'lsa, ularning yo'qsizligi sizlarning ularning beshini o'nglab qo'yishinglarga to'siq bo'lmasin. Alloh ularni o'z karimi bilan boy qiladi. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bandalarni o'ylanishga rag'batlantirdi. Alloh taolo mayli hur, mayli qul bo'lsin o'ylanishga buyurdi va ularga ularni boy qilganligi bilan va'da berdi. Ibn Jarir Ibn Mas'udning sizlar boyligini o'ylanishdan izdanglar. Chunki Alloh taolo agar ular yo'qsiz bo'ladigan bo'lsa, ularning yo'qsizligi sizlarning ularning beshini o'nglab qo'yishinglarga to'siq bo'lmasin. Alloh ularni o'z karim bilan boy qiladi dedi. Deganligini rivoyat qildi. Bag'aviymo Umar roziyallohu anhudan shuningdek so'zni rivoyat qildi. Muhammad ibn Alajan Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo yordam qilishni ustiga olgan 3 turli kishi bor. Ular bo'lsa, iffetni ko'zlab to'y qiluvchi, ma'lum miqdorda pul mol bersa, hur bo'lib ketishga, xo'jayini bilan butishgan qul va Alloh taolaning yo'lida urush qiluvchilardir. Bu hadisni Imom Ahmad, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning ishtinidan boshqa narsa yo'q va to'yliq uchun oddiysi to'mirdan so'qilgan uzukni topolmaydigan bir kishini u shundoq piqir tursimi, u kishi bildigan bir necha surlarni o'tib qo'yishni ayoliga berdigan to'yliq qilib o'ylab qo'yganligini rivoyat qildi. Hamma kishi piqir bo'lsa-mu, o'ylanganlarga Alloh taolaning yetarli rizq berganligini biladi. O'ylanolmaydiganlarni iffetli bo'lishga buyurish. O'ylanolmaydiganlar Alloh ularni o'z karimi bilan boy qilguncha o'zlarini iffetli tutsin. Alloh taolo bu oyatda o'ylanolmaydiganlarni o'zlarini haromda saqlashga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqt mundaq dedi: Ey yoshlar guruhi, ishchanlardagi to'y qilishga imkoniyati borlar to'y qilsin.
Chunki to'y qilish ko'zni namahramga qaratmaydi. Avratni zino qilishdan saqlaydi. To'y qilishga imkoniyati yo'qlar roza tutsin. Chunki roza uni tizginlaydi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Alloh taolaning o'yinlanmaydiganlar Alloh ularni o'z karim bilan boy qilguncha o'zlarini iffatli tutsin degan oyatining hukmi umumiydir. Ammo Alloh taolaning sizlardan mu'min ayollardan ilishqa qurbi yetmaydiganlar qo'l ostidagi mu'min cho'rilardan olsin. Alloh iymoninglarni obdan biladi. Ya'ni ularning sirtqi ko'rinishiga qarab ilayveranglar. Ichki ahvolni Allohga topshiringlar. Sizlar bir-biringlar bilan dindaysizlar. Ularning xo'jallarining qo'shilishi bilan ularni xotinlikqa olsanglar bo'ladi. Ularga mahrlarini kemaytmasdan va kechiktirmasdan beringlar. Lekin ular oshkor zina qilmaydigan, yoshirin oshni tutmaydigan afifa bo'lishlari kerak. Agar ular erga tekkandan keyin fahish qilsa, ularga hur ayollarga beriladigan jazoning yerimi berilishi kerak. Bu ya'ni cho'rlarni nikohlab ilish, aranglarda zinoga mubtalo bo'lib qilishdan qo'rqqan kishi uchundir. Sabr qilsanglar sizlar uchun yaxshidir. Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Nisa surasi 25-oyat. degan oyatda yuqoridagi oyatga qaraganda xasroqdir. Sabr qilsanglar sizlar uchun yaxshidir. Nisa surasi 25-oyatning bir qismi. Ya'ni mu'min cho'rilarni olmag'inglar sizlar uchun yaxshidir. Chunki uningdan tug'ilgan bola qul bo'ladi. O'yinlanmaydiganlar Alloh ularni o'z karimi bilan boy qilguncha o'zlarini iffatli tutsin. Ikrama bu oyatning ma'nosi haqida bu ayolni ko'rib o'zida ayolga qarta bir his tuyg'uning qo'zg'alganligini his qilgan kishidir. Agar uning halol ayoli bo'lsa, o'zining hojatini shuning bilan qondirsin. Agar uning ayoli bo'lmasa, toki Alloh taolo uni boy qilguncha u osmonlarning, zaminning ajoyiblariga qarasin dedi. Qullarning ichidan to'xtam tuzishni xohlaydiganlar Qullarning ichidan to'xtam tuzishni xohlaydiganlar bilan to'xtam tuzish to'g'risida. Qullaringlardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul-mol to'lash sharti bilan o'zini ozod qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar, to'xtam tuzinglar. Alloh taolo bu oyatda xo'jayinlarning qullari ulardan to'xtam tuzishni talab qilsa, qullarning to'xtamda kelishgan pul-mollarni ado qilish uchun ularning hunari va yoki kasbi bo'lish sharti ostida qullar bilan to'xtam tuzishga buyurdi. Imom Buxoriy Ravhiddin ibn Jurayjning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Atoiga men qulimning pul meli borligini bilsam, uning bilan to'xtam tuzishsam farz bo'lamdi dedim. U men farz bo'ladi deb qarayman dedi. Amir ibn Dinar mundaq dedi. Men Atoga sen bu hukmni boshqa birisidan rivoyat qilayotamsan dedim. Atoi yo'q, Musa ibn Anas menga ibn Sirinning Anasdan to'xtam tuzishni talab qilganligini. Ibn Sirin pul meli jiq odam bo'lsa-mu, Anasning unimg'anligini. Shuning bilan Ibn Sirinning Umar roziyallohu anhuning qiyshiq borganligini, Umar roziyallohu anhuning Anasni to'xtam qilishga buyurganligini, Anasning yana unimg'anligini, undan Umarning uni qamchilaganligini va Alloh taolaning qullaringlardan to'xtam tuzishni tilaydiganlar, ya'ni xo'jasiga muayyan pul-mol to'lash sharti bilan o'zining ozod qilinishini tilaydiganlar bilan agar ularning sadoqatini bayqasanglar, to'xtam tuzinglar degan oyatini o'qiganligini, undan Anasning Ibn Sirin bilan to'xtam tuzganligini so'zlab bergan edi, dedi. Bu asarni Imom Buxoriy shunday rivoyat qildi. Abdurrahmon ibn Jurayjning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Atoga men qulimning pul meli borligini bilsam, uning bilan to'xtam tuzsam farz bo'lamdi dedim. U men farz bo'ladi deb qarayman dedi. Ibn Jarir Anas ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Sirin Anasdan to'xtam tuzishni talab qildi. Anas uningga unimidi. Shuning bilan Umar Anasga sen Ibn Sirin bilan to'xtamni cho'qim tuzsan dedi. Agar ularning sadoqatini bayqasanglar, ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi agar ularning xiyonatchi emasligini bayqasanglar deganlikdir dedi. Ba'zilar agar ularning sadoqatini bayqasanglar deganlikdir dedi. Ya'ni ba'zilar agar ularning mol-mulk borligini bayqasanglar deganlikdir dedi. Yana ba'zilar agar ularning kasb hunar borligini bayqasanglar deganlikdir dedi.
Sizlarga Allah ato qilgan mol-mulkning bir qismini o'zlarini ozod qilishga yordam tariqasida ularga beringlar. Ya'ni Alloh taolo ularga berishni farz qilib bekitgan zakotdagi nisibasini beringlar. Bu Hasan Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam, uning otasi va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlarning ko'z qarashidir. Bu qarashni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibrohim Naxai mundoq dedi: Alloh taolo mayli qulning xo'jayini bo'lsin, mayli boshqasi bo'lsin, kishilarni qulga yordam qilishga rag'batlantirdi. Burayda ibn Husayb Aslami va Qatada qatorliqlarmi shundoq dedi. Ibn Abbos mundoq dedi: Alloh taolo mu'minlarni qullarga yordam qilishga buyurdi. Cho'rlarni zina qilishga majburlashdan to'sish to'g'risida. Agar sizlarning cho'rlaringlar iffetlik bo'lishini xohlasa, bu dunyoning ozg'in melin deb ularni fohishga majburlamanglar. Islom kelishdan burungi davrda cho'rlar bor kishilar cho'rlarini zina qilib kelgili avatadi. Ularga siliqni har vaqt elib turadi. Islom dini kelgandan keyin Alloh taolo mu'min bandalarni bu ishdan to'sdi. Ko'plagan salaf va xalaf tafsirshunoslar bu oyat Abdullah ibn Ubay ibn Salul to'g'risida tushgan deydi. Chunki uning cho'rlari bor bo'lib, u ulardan kirim undirish, bola ilish va o'zining xo'jayin ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun ularni fohishvozlik qilishga majburlaydi. Tuvandikilar mush to'g'risida kelgan asarlardir. Hafiz Abu Bakr Alloh taolo unga rahmat qilsin. Zuhriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Ubay ibn Salulning Muaza ismli cho'risi bor edi. U cho'risini zina qilishga majburlaydi. Islom dini kelib Alloh taolaning agar sizlarning cho'rilaringlar iffetlik bo'lishini xohlasa, bu dunyoni ozg'in melin deb ularni fohishga majburlamanglar degan oyati tushdi. Aqmash Abu Sufyondan Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Ubay ibn Salulning Musayka ismli cho'risi bor bo'lib, uni fohishvozlik qilishga majburlaydi. U chiroyi va taqturqi yomon emas cho'r edi. U fohishvozlik qilishga unamaydi. Shuning bilan Alloh taolo agar sizlarning cho'rilaringlar iffetlik bo'lishini xohlasa, bu dunyoni ozg'in melin deb ularni fohishlikka majburlamanglar. Kimki ularni